degan temada leksiya so'zlab berdi. Vaqt 30 minut. Aziz İsa efendim, sahnaga marhamat. Ben laptop qarab söyleshim kerak o'zimnikiga. Siz telefoningizni ichib, kompyuterni chiqarib, chatanmaysiz. Chatanmayman, chatmaylam qarayman. Bo'ldi. Ay, jig'i telman. Uchta turib. Musha o'zim aylantirmayman. Assalomu alaykum qarindoshlar. Bugun men o'tgan yili Angliyaniki yana podshohlik yana xanjamatiga tava Every Man's Library, yani her bir kişiniki yançuk kitabı degan bir Angliyaniki Victoria davridan boshlab 1906 yildan boshlab nashr qilinib kelayotgan mushu nashriyatda o'tgan yil noyabrda nashr qilingan Uyg'ur she'rlari nomli kitobni tanishtiraman. Bu kitapni tanıştırışımdaki asas maksat bu kitap milyon tiraj bilan Angliya, Amerika, Kanada, İngiliz davlatlar ve Avrupa'da hem kütüphaneler ve kitapxonalarda tarqatilyotidi. Bunu tanıştırışımdaki asas sebep bizde Uyg'urlarda bu Uyg'ur she'riyati deganda bizning bu yani Uyg'ur she'riyatiniki yani tercüme alsak mı buludu? Yani İngilizce Uyghur Poems Anthology. Yani Anthology. Bu kitap bugünkü günde şundak muhim ki Uygurlar için Uygurlarınki bulma yakınki 10 yıllardan beri Xitay hükümeti Uygurların medeniyet kimlikini yo'qotayotgan, Uygur tarixini burmalayotgan ve Uygurlarning milliy kimligini ojizlashtirayotgan mushta bir paytda bu kitobniki ingliz tilida nashr qilinishi Uygur xalq uchun jumladan insoniyatning madaniyati uchun nihoyat bir ijobiy bir qadam va Uygur xalqininki ingliz tillik dunyoda ingliz asosan dunyoda monopoliyani egallagan bir til mushu tilda nashr qilinishi albatta Uyg'urlarninki o'ziniki kim ekanligini bugungi kunda va tarixini qanday ekanligi bu faqat she'rlar emas. Bu kitap qo'yilgan bu kitap bugun bu leksiyada mening aytadiganim bu Uyg'ur madaniyatining 2000 yillik iznasi deyildi. Sabab bu kitap mushu Uyg'ur xalqiniki mushu ko'k turk davrlaridan tortib Uyg'ur davlati qurilgandan tortib bugungi kunga qadar har 100 asrdagi yak Uyg'ur tarixidagi nihoyat muhim voqealar ve şu şairlarninki, yazarlarning şu vaqtlardagi qoldirgan yozma ve eg'iz edebiyatı ve she'rlari asosida tayyorlangan. Undaqda men kitobni tanishtirib o'tay. Bu yerga dastlab o'tgandek muhim bir sabab bu kitobni bugun Uyg'urcha tanishtirishimiz sabab biz o'zimiz ko'pinchamiz bilamiz, ammo ko'pinchamiz bilmaymiz. Köpünçümüz bilmeyimiz. Belki Uyghur şehriyeti dese, belki bizdeki 200 yıl, belki Navay'ın aldığı ötemesi mümkün. Belki isimizde ağan Uyghur ziyalılarda bildiğinler belki Mehmet Kaşkı'nın Türkler Divanı'ndaki ya ki Yusuf Sacip'ninki Kutat Kubilet'teki bir kança kublet ya ki bir akıl sözlerini bilişimiz mümkün. Ama Uyghur medeniyeti, cümleden Uyghur şehriyeti Uyg'urlar yazıqni rasmiy shaklda qo'llangandan burun eg'iz shaklda va keyingi budizm davrlaridan tortib bugungacha nihoyat jonliq Uyg'ur hayotiniki har bir hujayrasida bu she'riy tafakkur nihoyat muhim rol o'ynab kelgan.
bu kitapmo mush bugungi davrda dunyoga Uyg'ur degan mush millatniki bir obrazni tiklash, ijobiy bir obrazni tiklash maqsadida ko'dinglar bir Uyg'ur ayolniki muzika chalib turayotgan surati buni Germaniyadagi ataqli rassomimiz Marvayat Hafiz xonim sizgan va keyingi bat qattiq muqova raqtin ishlangan muqovasimi bayroqning rangida. Bu kitap yaqinqi vaqtlarni aytgan vaqtda 3 yildan ortiq ishladim bu kitobga va bu kitobniki 60% ko'pragi men tarjima qilgan she'rlar va 35% atrofida boshqa tarjimonlarniki she'rlarni o'z ichiga oladi. Bu rasmnikisi mana shu Everyman's Library'niki direktori David bilan birga Londonda o'tgan yil 7 noyabr kuni London universiteti tarmog'ida san'at havasida bir binafshiyada o'tkazilgan kitobniki tarqatish marosimida tushgan surat. Bu kitobniki yan bir narsa qarasanglar, mana bu kitob bu New York, London, Toronto tarqatildi. Va shundaqla ingliz tilida butun dunyo tarqatildi. Bu kitobniki Everyman's Library nashr qilgan bo'lsa, ama bu kitob Penguin Random House va Penguin dunyodagi dangli Penguin nashriyoti bu kitobni tarqatishga mas'ul. Uyg'ur she'riyati rangarang bo'lib qolmay, har bir millatda Uyg'urlarning shundoq she'r demak u insonning tafakkuri, hayotdan olgan ta'siroti, ondan keyin Uyg'urlarniki yashgan jo'rafiylik muhiti, ijtimoiy va siyosiy hayoti Uyg'ur she'riyatida alohida gavdalangan. Ben xatni o'qiyamizmi, ko'rganman bir kishi o'zim bilachayman. Ko'raman xatlar. Ushbu kitob milodiyadan burungi Uyg'ur O'g'iz afsonalaridan tortib shamanizm, buddizm, islomiyat falsafa davri, o'rta asr sufizm, 20 asrning boshlarida Uyg'ur jaddizm va yangi uyg'onish yillari qatorliq uzoq davrlarni ham milodiy 2015-yildan boshlangan Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini aks ettirgan. Uyg'ur qirg'inchiligi haqidagi she'rlarni o'z ichiga olgan ingliz tilidagi tunji qatim mukammal va mazmuni keng bo'lgan Uyg'ur she'riyat qo'llanmasi bo'lib, bu kitob Uyg'ur madaniyatining 2000 yillik iznasi. Navbatda dunyo miqyosida tarqatilayotgan bu kitob shubhasizki Xitoy hukumati tomonidan yo'qotilayotgan Uyg'ur madaniyat kimligini dunyoga tanitishda, dunyoviy saviyada saqlashda besilgan amaliy bir qadam bo'lib hisoblanadi. Bo'libmi, bu kitobning nashr qilinishining yana bir muhim ahamiyati shuki, 2017-yildan buyon Xitoy hukumati Uyg'ur vatanida yuzlagan shoir yozuvchilarni tutqun qildi va ularni uzun muddatli turm jazolariga mahkum qildi. Minglagan Uyg'urlarning qadrdon farzandlari she'r yozganligi, Uyg'ur tili, adabiyoti va madaniyat mavjudligini qo'g'daganligi uchun Xitoy hukumati tomonidan og'ir jazolashlarga uchrab, lagerlarga solandi va turmalarga qamaldi. Hech bir vaqt bu tabarruk shoirlarimizni mush vaqtning o'zida va har vaqt unutmaymiz va ularning baldiroq erkinlik chiqishini arzu qilamiz. Uyg'ur she'riyati mo'l va rangdir. Uyg'urlarning 2000 yildan buyon yashagan mashhur Ipak yo'lining markazidagi O'rta Osiyoning haybatlik tabiat manzarasini, uning keng sahrolari, haybatlik tog' tizimlari va sehrli qumliqlarini aks ettirdi. Uyg'urlarning asrlar bo'yi boshdan kechirgan rahimsiz imperiyalarning hukmronligi ostida qilishi yoki ichki jadal majrolarga petib qilishi, yuz bergan siyosiy davolg'ush, zulm va urushlarning hammasi Uyg'ur she'riyatida o'z iznalarini qoldirdi. Tipik holda ko'chish va musofirlik, urush va tinchlik va shundaqla universal tema bo'lgan tabiat va muhabbat temalariga markazlashadi.
Uyg'ur shariati ko'p xil va ko'p taraflamlik, chunki u Uyg'ur tarixining murakkab va ularning doim o'zgarib turadigan siyosiy hayotning davolg'ichlaridan ro'shan aksini topadi. Tarixdan buyon she'r insonlarning hayotini har jihatdan aks ettirib kelgan. Insonlar o'z xushalliqi va qayg'usini ifodalash uchun she'r yozgan. Og'zaki yoki yozma yoziq orqali avlodni avlodga tarqalib, bugungi kunimizga nurg'ulg'an o'xshamagan ifodalash tili va uslublar bilan yetib kelgan. Uyg'ur she'riyati tanho o'z oldiga taraqqiy qilmagan. Uyg'urlarning mashhur Ipak yo'lida yashab, asrlardan buyon bu keng zamonlardan kesib o'tadigan savdo karvonlariga hukmronlik qilgan. Oyog'i uzilmay kelib turadigan to'gi karvonlari Tang sulosining Chang'andan yoki Sharqiy Rim imperiyasining poytaxti Konstantinopoldan qumliqlar va tog'larni kesib o'tganda, ularning qo'ng'iroq ovozlari cheksiz ufuqlardan halqagan. Yiroq ellarning madaniyatlarini o'z bilan birga olib kelgan. Ipak yo'li va uningdan qolgan tarixiy iznalar Uyg'ur she'riyatining xarakterini shakllantirgan. Uyg'ur she'riyati qadimki Ipak yo'lida dengiz yo'li ochishdan burungi yangi tafakkur va yangi madaniyatlarni kuzatish va o'zlashtirishdek harakatchan iqtidorni namoyon qilgan. U qiz shundoq go'zal ediki, kulsa Tang'irmi tang kulatdi. U yig'lasa Tang'irmi tang yig'laydi. O'g'uzxon uni ko'rganda bütün bedenini titrek besip hoşdan ketdi. Onunğa köyüp kaldı, onu aldı. Men Uygurlarning haqaniman. So'rayman, kim kimining og'zimga baqsa, men onunğa tartib, uning bilan do'st bo'laman. Bu O'g'uzxon afsonasi Uyg'ur yoziqida bitilgan. Hozir bu asli original nusxa Parijdagi davlatli kutubxonada 11-asrda Uyg'ur yoziqida yozilgan asl original shu saqlanliq. Shunga O'g'uzxon desak, turkmanlardan tortib butkul turk davlatlar, turk ellari O'g'uzxon bizning deydi. Ammo hech bir turk millatlari O'g'uzxon dostonini yozib qoldirib boqmagan. Faqat Uyg'urlar qoldi. Uyg'ur she'riyatiningki yozuvchilik an'anasi 9-asrdan boshlangan. Itqut Uyg'ur xalqining saraylarida diniy va falsafaviy temasidagi she'rlar ijod qilingan bo'lib, bu odat Qashqarni poytaxt qilgan Uyg'ur Qarxoniylar xalqi davrida davomlashgan. Toki 16-asrdagi Yarkentni poytaxt qilgan Saydiya Uyg'ur xalqigacha davom qilgan. Saqlanib qolgan eng burungi misralarda o'xshamagan e'tiqodlarning ro'shan alayliklarini ko'ra olamiz. Uzun davomlashgan tangrizm va shamanizm e'tiqod davrida ko'zga ko'rinarli kinoyalar va simvollar osmon va quyoshning kuchini, sehrlik sohib jamol yoki o'rmonlikda yolg'iz bo'ri bilan uchrashgan qahramonlarni o'z ichiga oladi. Buningga o'xshash qadimki simvollar hozirgi zamon Uyg'ur she'riyatida hozircha aks etadi. Manideni va Budizm davridagi she'riy parchalar insonlarning ma'naviyati, dunyo va oxirat, qaytadan tirilishga bo'lgan e'tiqodi va tafakkur qilishini nirvanaga yetishning vaqti ustida izlanadi. Tashnolik va muhabbat tangli mavjud almisaqdan. Ular giralashgan, orasidan biri bo'ladi dushman hamon. Piyg'on chekkan so'ygisiz yurak, u zaharlik yilonga o'xshash. Agar bir odam dunyoda ochko'zlik qilmay yashay olsa, ixtilofli jamiyatda jidalning ichiga kirib qolmasa, yerda mustahkam tura olsa, kishi vujudi yetar poklikqa, u pok zaminda uning jismi bo'lur axloqqa haqon. Uyg'urlar 10-asrda islom dinini qabul qilishga boshladi va buningdan bu yangi din ularning hayotiga nihoyat zo'r biz xarakterlik o'zgarishlarni elib kelib, ijtimoiy va madaniyat turmushini o'zgartdi. Islom dinining savod chiqarish va o'rganishga ahamiyat berishi natijasida she'r yozish odati texmi keng tarqaldi. Bu davrning she'riyati hamisha didaktik yoki falsafalik she'rlar edi. 11-asrda yashagan olim Mahmud Qashqari asarlaridan buyon og'zaki tarqalib kelgan Uyg'ur she'rlarining tunji yozma xotirasini yozib chiqdi. Vaqtning o'tishiga ergashib Uyg'ur she'riyati Faris va arab she'riy an'analarining ko'rinarli ta'siriga uchradi. Chunki bu tillar arab yoziqi bilan O'rta Osiyoda adabiyot madaniyatiga hukmronlik qildi. An'anaviy uslubdagi erkin va oddiy bo'g'imli qofiyani asos qilgan
she'r yangi va texmo murakkab she'r turlari bilan birga yurg'ilib davomlashdi. Bular andiza va ko'p xillikda o'rta sharq modellariga yaqindan erishib keldi. 13 va 14 asrlarda Uyg'ur she'riyati texnik ko'p o'zgarishlarni boshdan kechirdi. Turk tillariga moslashishdan burun tunji qatim Arab, Faris sohasida gullangan sufi she'riyat an'anasini qabul qildi. Bu burilish O'rta Osiyoning Hirat shahrida tug'ilgan ulug' shoir Alisher Navoiyning tepsida mustahkamlandi. Uning olamshumul she'rlari va boshqa adabiy asarlari muvaffaqiyatli holda turkiy Chag'toy tilining cho'nqur hissiyot va go'zallikini ifoda qila oladigan adabiy til sifati bilan namoyon bo'ldi. Uyg'urlar Alisher Navoiyni Uyg'ur millatidan bo'lgan deb qaraydi va Navoiyning qoldirgan saltanatli adabiyot meroslari Uyg'ur adabiyotiga asos solgan deb tonildi. Uyg'urlar Navoiyning she'rlarini yoziq shaklida emas, balki sufi yig'ilishlarda va musiqa o'rinlashlarida aytish orqali davomli varislik qildi va bugungacha tarqatib keldi. Bir ko'rib hasrat qoldim ol pari ruxsarini, ikki ko'rsam deb tilayman ko'zlari xumarini, uch ko'rishganda salurlar xanjari tayyorini, to'rt ko'rishganda salurlar ay yuziga xalini. Besh ko'rib oldinda jon bersam shahiddu ishqman, olti ko'rsam deb tilayman ko'zlari mastanini. Yet iqlimda yo'q imish sen kabi nozuk badan, seks uçmakka tilermen sen kabi hör yarını. Keyingi asrlarda Uyg'urlar o'z elida yuz bergan ishlarni davomli xabar qilib tarqatish bo'libmi muhim voqealarni, urush fojialarini xotirlash va yaqinqi tarixni xalqning asmisida saqlab qilish uchun davomli she'r yozib keldi. She'rlarning el arsida tarqalishi to'liq muhim bo'lib, ular doim yozgan she'rlarni musiqaga tankash qilib, bozorlarda daston qilib aytadi. Tavanniksi 19-asrda hukmdor Yoqub Begning vafotiga eshinib yozilgan marsiya bo'lib, xalq naqsiga aylanib ketgan bir qism misralar. Yoqub Beg o'zi botur, dushmanga tepik atur. O'lgan Xitoyning beshi, sayning teshidek yotur. Beijing'dan Xitoy keldi, tishlarini hingaytib, Beg hocam qopib qochdi, quyruqini dingaytib. Osmondagi farishta, hurlar to'ni kiyishda, yig'lamanglar oyimlar, Yoqub Begim behishda. Bu 1952-yili Qozog'iston, Sovet Qozog'istonida Qozoq eli nashriyatida 1952-yili nashr qilingan Uyg'ur xalq eg'iz adabiyoti nomli kitob, mush kitobga Yoqub Beg marsiya deb mushu marsiya kirgizilgan. Bu hamiz tanışlıq Melike Ziyadın. Uyg'ur she'riyati albatta bu yerda Jazim davrlari bor, Tavfiq apanning she'rlari bor. Men yetkimapman, kechiringlar, bu yerda yetgan ikki kompyuter oldim bo'g'ashqa qaramabdiman. Bu men Yoqub Beg davridagi Qashqariya. Hozir Melike Ziyodun ko'pinchimiz xabardor nimaniki Navruz bo'ladi, nima keyin Chingsa tarafidan o'ldirilgan 1933-yili G'ojiniyat hojininki Navruz bo'ladi. Melike Ziyodun bu vaqtda Salima apay aslim yozgan, bugun mushaqtimi so'zlar bo'ldi. Bu Melike Ziyodun men bu yerda Jazim davrlari 1930 va 40-50-yillardagi she'rlarga to'xtalmadim. Vaqt munosabati bilan nurg'un so'zsak bir kun so'zsam tugamaydi gaplarimiz. Qisqartib bilan 1960-yilga o'tib ketdim. Melike Ziyodunning bu she'risini bilmaydiganlar yo'q, anlamaganlar yo'q. Bulbullar sayrisa gülşenler ara. Caranlık nakşamda seni eslaymen. Amrıkım işkında köygen gülüngmen. Sevgini pertanda seni eslaymen. Şamallar oynasa sumbul saçını.
Keldimi yarım deb seni so'rayman. Yurkim rishsi sende bo'lg'ashqa har tongda yo'lingga tashna qarayman. Bu 1960 ve 70 yıllardaki Uyghur ziyalılarındaki, yaşlarındaki şu vaktdagi qanchalik darajada baxtiyor, hür, erkin bir hayot qilib. Ama şu yana o'xshash şu hokimiyatniki, şu rejimniki qanchalik darajada bular şu davrniki ziyankash uchraganligini ko'ralaymiz. Melika Ziyoddin shunday yosh va nihoyat qabih vositalar bilan Urumchida Xitoy askarlari tarafidan o'ldirilgan. Ondaqda zamanımız kelayli. 21. asırda Uyghur tilinin işletilişini çeklashni o'z ichiga olgan Xitoy hukumatining turli bastırış siyasetleri könsür kuchaygan. Yaqin yillardan buyon Xitoy hukumati barliq kuchini ishga solib Uyg'urlarni Xitoy madaniyatiga osmasiya qilish suratini chizdi. Nurg'ulg'an yozuvchilar va shoirlarni o'z ichiga olgan 2 milliondan ortiq kishilar Xitoyning jazo lagerlarida tutulib turayotgan. Bu echinchi mezgilda Uyg'ur tili va madaniyatini saqlab qolishda Uyg'ur shariati adolat va erkinlik ko'rish uchun muhim qurolga aylandi. Shoirlar o'z vatanida yuz berayotgan fojia va surgundagi Uyg'urlar beshni kechirayotgan azob uqubatlarini aks ettirib, Uyg'ur qirg'inchiligi adabiyotdan iborat yangi bir janrni yaratdi. Bugungi surgundagi har bir Uyg'ur o'zining yo'qolib ketgan oila tavobatlari va do'stlari haqida o'xshash hikoyalarni so'zlab berdi. Bu davrda biz yana bir avlod munavvar Uyg'ur ayol she'rlarining qad ko'targanligini ko'rdik. Jumladan Gulnisa Imin Gulxonning she'rlari buningga misol bo'la oladi. Ko'zidagi yoshni to'kis kelmaydi. Ko'tarmoqchi bo'ladi beshini, qaramoqchi bo'ladi quyoshsiz osmonga. Seg'inishlarini, ansirashlarini, qo'rqib jo'ylishlarini, kechida uyg'onishlarini. Madad bermoqchi bo'ladi shu tarafdagi bir insonga. Kim o shu tarafdagi bir inson? Biz hammamiz shedol taval. Qancha vaqtim qoldi? Undaqda eng og'risida men o'zimning bir parcha she'rni o'qib beraman. Undan keyin xuloslay. Sen kelmedin. Apam seni keldi degende, örük çiçekligende. Amma sen kelmedin, qarlğaç keldi. Atam seni keldi degende, xazan tökülgende. Amma ecel saqlab turmadı. Ahiri atam özü xazan bolup tökülüp ketdi. Periştem g'ayib bolup ketdi, lekin sen kelmedin. Endi men Arlıqda bir 30 yıldek atlab ötüp ketdik adırıq zaman şeriyetimizde. Elbette Uyghur şeriyeti naiti muhim bir janr Uyghur edebiyatıda. Bu Uyghur tilini rivojlandırışda, saqlab qilishda ve Uyghur evlatlarına vatanperverlikni bildirishda naiti muhim ehemmiyetlerge ega. Keyinki savol javob qismida savol bo'lsa, men shu sizlarga savol javob bersam, sizlarga aytmoqchi bo'lganim bu kitaptan bir yerda 3 tal ep geldim. Bu kitap kelar yil buni Uyg'ursam kelar yil bu kitapniki aynan ko'chirmasi nashriyat muhsat berdi. Uyg'ur tilida Turkiyada nashr qilindi. Aynan shaklda, aynan muqobil bilan men shuni umid qilaman xalqimiz uchun bir qo'llanma bo'lib qog'oz bo'lib yoshlar uchun. Ondan keyin so'zimning oxirida aytadiganim Turkiyada mishada o'ltagan ingliz tili imtihondan IELTS'ni o'tgan bolalar bor imtihon qatnashgan. Qanchalar bor qo'l ko'taringlar yoshlardan? Ingliz tili imtihondan o'tganlar bormi? Turkiyadan. Bu yerda 3 kitob bor. Gapning ochiqi sizlarga yoshlarga taqdim 3 kitobni elib keldim. İngilizce o'qiy olmayman, cho'qimsa irodam va tushunaman deganlar bo'lsa qo'llarni ko'taringlar. Har biringlar bir kitobni hadya qilaman. 1 2 Allah yana 3 bo'lib qoldiganda 1 2 Ammo buni qanday taqsim qilamiz endi? Hozir olti qo'l ko'tar. Eng dastlabki tagin siz chiqing. Uningdagi siz chiqing, singlimni chiqdi. Uningdagi mushal biringlar ko'tardinglar. Qaysini ko'tardinglar? Aql chiqdi. Demek sizler
mush kitobni keyin qatim ko'rishgancha sizdan savol so'rayman. Mush kitobni chuqum nima baka ichida tushunishingiz kerak. Sizlar mening orzuyim shu. Mening orzuyim shu. Bu men keyin imzo qo'yib beraman sizlarga. Rahmat undaqda diqqat bilan anglag'ingiz. Mening bu bayonim tugdi. Rahmat. Aziz İsa Alkun efendimning qimmatli leksiyasi uchun ko'pdan ko'p rahmat. Hamda navbatda bizningki navbatimizda Mehmet Emin Hazret akimiz batdı. Ama kesel sebebi bilan qatnashamadi. Bizga aytgan bir ko'ngil so'zi bor ekan. Men shuni o'qib o'tay, undan keyin navbatdagi so'zlaguvchiga so'zni beraman. Muhterem Erkin Sıdık efendim, siz kurgan ve reislik vazifesini öteyatkan Uygur Project Komitesi'nin teşkillengen İstanbul'da 20 leksiya 24 ilmi muhakeme yığınıga salametlikim jar bermegenlikten qatnaşamadım. Bu ilmi muhakeme yığınıga tolup taşkan vatanperverlik ruhi bilen iştirak kılgıcı barlık akademiklerge ve bu yığının muvaffakiyetlik ötküzülüşü için köp mihneti sındırgen sizge Çin yürekten salam yollaş bilen yığının muvaffakiyetlik buluşunu tileymen. Hürmet bilen Mehmet Emin Hazret 2024 yılı 9. ayının 21. günü. Mehmet Emin Hazret Efendim'nin salametlikinin tezrek asli kilişini tileymiz. Köp rahmet evetken köngül sözü üçün. Hem de Erkin Sıdık Efendim bizge leksiya sözlep berdi. Tarixning kechiringlar, men atlab o'tib ketibdiman bir bosqich. Abi üç ortam. Baştan çıkaramadık mı? Kechiringlar, oldi bilan navbatni orlab o'tibdimi? Navbatda bizga Muhammad Yusuf efendim biz ne deydik, ne kelib qoldik, nima qilishimiz kerak degan temada leksiya so'zlab berdi. Muhammad Yusuf hojim, sahnaga marhamat. Bu PDF ekan, shu ekranga chiqaran bo'liq. O'sha yerda chiqaran ekan, ekran chiqmamdi ekan. Ben qanday yurishtirmam anandaqda. Menda yurishtirmam bor. mayli.
PDF emasmi bu? PDF emas bo'lishi kerakdi. PDF emas birisi bor. Yo'llaganmi? Yo'q, hozir kirgimiz bo'lmaydi-da. Hurmatli jamoat, axirijiq vaqt ketdi, hamda 38 daqiqa o'tganini tatib hisoblayman-da. Endi atidan kelimaning kuchi, dollarning kuchi dedik, endi men dinning kuchi demoqchi endi. Ayna kelib qoldim-da. Endi kishilarning og'zida bu din bizni aqida qoldirgan, din bizni qutqizolmaydi deyotgan bunday bir gaplar bor hamda bu hozirgi musulmonlarning ahvoliga qarasa, hozirgi islom davlatlarining xunuqligiga qarasa, bu rost shundaqdek ko'rinadi. Shundaqdek ko'rinadi. Shu ayda tasavvur qildim ular. Ammo biz tarixlarni varaqlasak, haqiqatning yuziga qarayotgan bo'lsak, ish boshqacha endi.
Mesela biz şu Yusuf Has Hacip düşengen dinni, Yusuf Has Hacip'ninki İslami tasavvurunu aqımızda taşlap qap ketken zamandan beri biz ezip ketken hemde. Eğer bu din hemde Marksizmchilarninki xiyoli jannatiga o'xshash ayndaq amalga oshmagan ama amalga oshidi deb arzu qilib kelayotgan binasi bo'lgan bo'lsa hamda uni shunday desak bo'ladi. Lekin bu Muhammad alayhissalom tarixida buni tajriba qilib 6-asrdagi arablarni millat qatorida ko'mayotgan insonlarcha o chog'da iqtisodiy jihatda, siyosiy jihatda hamma jihatda, ijtimoiy jihatda, hamma jihatda shunday bir qaloq bir millatni vahiyning tarbiyasi bilan chiqib 10 asr dunyoga hokim qildida. Hozir Ispaniyada Andalusda 781 yil islom hokimiyati bo'ldi. Shu chog'da Yevropadagi olimlar, Yevropadagilar aşağıdan ügendi, terakkiyatını aşağıdan aldı. Ama Müslümanlar o'zining orasidagi bilim egelerini öldürüp Ulug'bekni o'ltirayotganga o'xshash, Abduqodir Damallarni qatl qilganga o'xshash ayda qilgan ekan. Shu biz o'zimizning putig'i o'zimiz paldi soldik hamdicha. Endi bu gapninki 5 desak hamda bu din asli yaxshilik qilishni targ'ib qiladigan va butun hammaga yaxshilikni tilaydigan bir din. Bu deganlik hamda Qur'on Karimda va ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin deydi Alloh taolo Muhammad alayhisolamga deydi. Ey Muhammad, ey payg'ambar, biz seni olamlarga rahmat qilib avatdik deydi. Bu olam degan gap insonlar olimi, hayvonotlar olimi, uçar kuşlar alemi, kurt qo'ng'izlar alemi, tabiat alemi, bütün alemlerge rahmet kılıp evettik deydi. Yani bir Müslüman Kur'an hadisinin yolda menep to'g'ri durust bo'lsa, o'zining ishimi yaxshi bo'ldi, boshqalarga zulm qilmaydi, tabiatni asraydi, muhitni asraydi, hatto hayvonlarga rahim shafqat qildi. Shunga rahim shafqat asoyish umum bo'ldi degan. Rahmatal lil olamlarga rahmat qilib evettik degan gap asayish qilib evettik, hammaga asayish qilib evettik deydi. Shuni bir vaqtda sana yomonlik qilgan, sening zeminingga ko'z tikkan, sana yomonlik qilmoqchi bo'lganlarga qattiq tursan deb va katabna alayhim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal-ayna bil-ayni wal-anfa bil-anfi wal-sinna bis-sinni wal-juraha qisas deydi. Shunda bir farz qildikki ularga jonga jon, ko'zga ko'z, quloqqa quloq, tilga til qanday bir yani yaralandırırsa, aşın o'xshash yaralandırırsan, aşını farz qildik deydi. Yani buzak bo'lmag'in deydi, buzak bo'lmag'in deydi. Endi bu yerda bu din zolimlarni jazolaydigan, ojizlarni himoya qiladigan bunda bir din. Alloh taolo kuch-quvvat bilan g'alabani iymonga to'plab, g'alaba Allohga, Allohning payg'ambariga ve müminlerge mensuptur degan. Bizning dinimiz musulmonlarni kuchli bo'lishga, bir qo'lda Qur'on, bir qo'lda Qur'on tutib, kurash qilishga buyurdi. Bu ibodat qilib, o'ltirib, nusrat kutgan din emas. Agar shunday bo'lgan bo'lsa, Muhammad alayhisalom Alloh taolaning eng suyimli payg'ambari. Eng suyimli payg'ambarning beshiga shundaji xaplik qilgan bo'ldi. Eng suyimli payg'ambar o'ltirib duo qilibla, shu toshni, tog'ni oltinga aylantirib olsa bo'ladi. Lekin Muhammed Aleyhisselam sebep kıldı demişka, sebep kıl dedi. Allah Teala sebep kılışkı buyurdu. Endi bu din işleş, terakki kılış dini. Endi Allah Teala'nın iki kanunu varken, biri tabiat kanunu, biri şeriat kanunu. Tabiat kanunu degenimiz sebepler kanunu. Bunu Kur'an-ı Kerim'de ve elleyse lil insani illa ma sa'deydi. İnsan özünün tirişkan narsa yetirdi. Bir yerdeki insan mümin insan olsun, mümin emas olsun, Müslüman olsun, Müslüman olmasın, ne olsun bir insan tirişkan narsa ki erişitdeydi. Biz de bunu işleyen kişileydi deyimiz Uygurca düşündüm de. Muşu kanuniyetki emel kılganlar, muşu dünyada kazanıdı. Meyli o kim olsa bulap gelsin, İngiliz olsun, Xitay olsun, Rus olsun, Arap olsun, Uygur olsun, şu kanuniyetki emel kılganlar kazandı. Bu kanuniyetki emel kılganlar meclisten çıkmayı, Heremde dua kılıp olsun bu kazanmaydı hayatta. Kazanamaydı. Bu kanuniyet şu hemde. Sebepler kanuniyeti. Hem de ikinci şeriat kanuniyeti. Şeriat kanunu bu dünyada Allah'tan kılma diyen iki tane emirge bağlanıtkan. Bu kılma diyenlik cezasını ya mükafatını ahiret kürdü. Yaxşı iş kılgalı cennet kürdü. Yaman iş kılgalı uzak kürdü. Bu şeriat kanunu. Ama meyada biz tabiat kanunu gibi kılattığımız hem Peygamber Aleyhisselam muşu iki kanuniyet boyunca iş kıldı da biri şeriat kanununda
bu bilen Allah'ın emriga itaat kıldı, ibadet kıldı, hayatını ibadetle ötküzdü. Yani biri Allah Teala yaratgan tabiat kanunuga amel kılıp sebep kıldı, işledi, tirişti, terakki kıldı. Ama Peygamber Aleyhisselam'dan ki halifeler ve onun izni baskanlarını toxtumay ilgirləş ve küçülmüş neticesinde Afrika, Asya, Avrupa'nın ibadet 3 yerde 10 əsr hükümranlık kıldı. 10 əsr Müslümanların hükümranlık oldu. Hem de biz barlıq ilimlerine muhtaç. Biz Müslümanlar barlıq ilimlerine muhtaç. İslam'ın altın devirlerde ilimler, dini ilim, fenni ilim, ya ki ahiretlik ilim, ya ki dünyalık ilimler fakat ayrılgan yapmaz. Fakat ayrılmagan bula. Çünkü kandak bir ilim olsun, sana milletinge, sana menfaat, insanlık menfaatlik oldu mu? Bu dini ilim, ahiretlik ilim, Allah yaxşı görtkan ilim. Kaysi bir ilim olsun, sana ve milletinge ve başka ziyallık olsun, mesela neşi yasaş, o'xshash mesela narkotik yasashga o'xshash mesela bunda ilm bo'lsa mesela bunda ilimlar insoniyatga ziyonli bo'lganligi uchun hech qanday ilm emas endi u insoniyat rad qilgan ilm. Endi bu yerda mesela ya şu ulamolarning burunqi olimlarning har biri dinda olim bo'lganning sirtida mesela şu İmam Razi, Farabi, İbn Sina, İbn Rushd, İbn Haysam, Xarezmi deganlar hammasi dinda olim bo'lish bilan bir vaqtda meditsinada, matematika, ximiya, astronomiya, fizika, biologiya qatorli ilm sohalarida eng avval fikr yurgizib, bu fanlarning nazariy asoslarini turg'izgan ekan, ashul turg'izib qo'ygan ekan. Hem de en kadimi üniversitelerimi Müslümanlar şu kuşluk boğa vaxtida dünyada en kadimi üniversite yani Müslümanlar kurgan iken Qaravin Üniversitesi mesela 857 yılı Fatimi El-Fehir degan bir ayol tarafidan qurilgan bo'lib, dunyoninki Guinness rekordi tarafidan e'tirof qilingan eng qadimiy universitet hazm bordi, davom qildilar. Uningdan boshqa birinci Müslümanların birinci doktorxonasi 805 yılı Halife Harun Reşid tarafından bina kılıngan 805 yılı. Bimalarning kesel tarixini hatırlaş tunji doktorxona yani şəhər bo'lgan. Doktorxonada balniz, dorixona, oshxona, darsxona, masjid, hatta Hristiyan bemorlarninki ibodat qilish uchun cherkovlarni bekitib bergan. Shunchalik angliqda chaqdagi musulmonlar endi. Bemorlar balnisiga elingan ve qarashga sestralar uğurlaştırgan. Doktorxonada davalash işlerinden başka ta'lim tarbiya işlerimi elib berilgan, tozalik, dezinfeksiya degan eng yuqori darajada davom qilgan hamdi. Endi ximiyada dunyoning ustozi deb nomi bor olim Jabir ibn Hayyan ximiyadan boshqa falsafa, astronomiya, tibobat qatorliq nurg'un sohalarning tunji nazariy asoslarini qurgan odam. Onun Ebu Bekir Razi, felsefe, mantiq, ximiya, astronomiya, Arap edebiyatı, matematik qatorliq sohalarda nurg'un kitaplarını yazgan. Onun meşhur kitaplarından biri Tarixi Tibabat Tarixi degan kitabi. Onun İbn Sina, dünyada meditsina sahasida tunji qitim kitap yazgan Müslüman alim. Onun El-Qanun fi Tibb nomli asri Yevropada 19. asrning oxiriga qadar meditsina sahasida asosli qo'llanib kelingan hamdi. Onun Farabi, felsefe, edebiyat, matematika, mantiq, muzika, meditsina, metafizika qatorli sohalarda tanilgan Müslüman Uyg'ur alimi. Onun Faziletlik Şehir Ehlining qarashlari degan kitobi muhim siyosiy, falsafiy ve asriy hisoblanadi ekan. Aristotel'dan kimki ikkinchi muallim deb tanildi ekan. İkinci dünyanın ikinci muallimi. Mahmud Qashqari Uyg'urlardan chiqqan büyük alim, meşhur ensiklopedik edip dünya til seliştirme tilşünaslıqının asasçısı Mahmud Qashqari. O bir qancha yillik ömrünü Türkiye xalqlarının tilini tadqiq qilishga atab, axir dunyoga dangliq mashhur asar Divan Lug'ati Turkni yozib chiqqan. Birleşken Devletler Teşkilatı 2008 yılını Dünya Mahmud Qashqari yılı deb bekitgan. Yusuf Hasajib Qarxanalar davridagi Uyg'ur madaniyatining mashhur namoyandasi, büyük mutafakkir, alim, filosof, talantli adib ve şair. Büyük alim Yusuf Hasajib dunyoga danliq mashhur asari Qutatqi bilikni miladiya 1096 yılı Qashqarda tamamlab Qarxanalarning xoni Hasan Bug'roxonga taqdim qilgan. Endi Hasan Bug'roxon Qarxanalar tarixida
40 yıldan artıq hükümranlıq tutgan. Alimli deydi o, Hasan Buğraxanның mushunda davlatni muqimlashtirib, taraqqiy qildirib 40 yil hokimiyat ustida o'tirishi Yusuf Xas Hojibning shu qutatqi bilikdan olgan ta'siroti, qutatqi bilikning ruhi bilan deydi. Shu qutatqi bilik shu chaqda bizning ajdodlarimizni shu taxtda shunda o'ltirg'izganda, keyin Saydiya xalqininki zamoniga kelgan 16-asrga kelganda butun musulmonlar ezib ketgan vaqtda biz shunga o'xshash ezib ketib, mazog'i ibodat qilish, masjidni tark etish, Allah'a ibadet qilish, avliyoga ibadet qilish, dunyoga ishlang desa, taraqqiy qiling desa, biz oxiratni deymiz, bu dunyoni demaymiz, tarki dunyolik, sufizmlik, mushunda nimalar orqali biz Yusuf Xas Hojibning mushu qimmatli asarini oqibasiga tashlatdik. 82-yili, 80-yil 5-ni tortib Turkiyaning buni faksimil nusxasi kirgandan keyin Yusuf Xas nimani qutatqi bilikning hozirgacha 2014-yilda yozilgan bir maqolani o'qigandim men shu vatandagi olimlarning shu deydi shu chaqqicha 82-yildan 2014-yilgacha mushu qutatqi bilik deb hammadan biz faxrlanamiz, qutatqi bilik asrimiz va boyligimiz va deymiz. Ammo o'qib chiqqan Uyg'urlarning statistika qilganda 0.1 ekan. O'qimaymiz, kitob o'qimaymiz, o'qimay faxrlanamiz. Agar o'qisak Yusuf Xas Hojib bu islom Qur'on hadisni shuncha mujassamlaganki 18 ay o'ltirib yozgan mushu o'zininki mushu nimasida qutatqi bilik asrda islomni shunda tasvirlab berganki, oila axloqidan davlat nizomiga qadar davlatning boshqalar bilan munosabatda hammani shunda mukammal shunda ko'rsatgan hamdi. Lekin biz uni og'imizga tashlatib ketgan hamdi. Endi hozir kelib shunga nimishqa biz keyinda qoldik deb o'zimizdan so'rab boqmaymiz ham. O'zimizdan so'rab boqmaymiz. O musulmonchilik shu burungi musulmonchilik, Qur'on shu, Muhammad alayhisolamning taraqqiy qilgan Qur'on shu, 10 yil 10 asr dunyoga hokim qildigan Qur'on shu. Andalusda 781 yil musulmonlarni hokim qilgan Qur'on shu. Lekin biz u emas endi, shu biz u musulmonlar emas. Mas'ala ishadi chiqdimda. Musulmonlar 16-asrda endi na kelib qoldik degan endi 16-asrdan keyin tarki dunyolik targ'ibotga berilib ketib, ilmni diniy ilm, fanniy ilm yoki oxiratlik ilm, dunyolik ilm deb ayirib olgan. Fan texnika o'rganishni butunlay qo'ldan berib qo'ygandan keyin ahvolimiz oyatda talab qilganda qo'rqitishdan qo'rqishga o'tib qoldi. Chunki bizga Alloh taolo Qur'oni Karimda va a'addu lahum mastata'tum min quwwah deb buyurganda, dushmanlarga qarashda sizlarga bir xavf elib keladigan kuchlarga qarata sizlar kuchinglarni yetishcha kuch tayyorlang deydi. Bu yerdagi kuch endi iqtisod kuchi, odam kuchi, askar kuchi, ilm kuchi, texnika kuchi, tashviqot kuchi, bütün kuch hisoblangan narsaning hammasini talab qilgan Alloh taolo bizdancha. Shu kuchni qo'ldan berib qo'yganimiz bizning eng ojizlik nuqtamiz shu bo'lgan. Kuchni qo'ldan berib qo'yganligimiz uchun ishimiz amalga oshmagan. Shu kuch bo'lsa hamma narsa bo'ladi endi. Shu kuchdan ayrilib qolgan, shu bizni kuchlining degan, ammo biz kuchdan ayrilib qolgan. Jaholat pirilari astronomiyada natija qozongan o'zbek olimi Mirzo Ulug'bekni murtad bo'ldi deb tuhmat qilib uni o'z o'g'lining qo'li bilan o'ltirgizgan, hayotini xalqimizni jaholatni qutuldirish yo'liga bag'ishlagan buyuk olim Abduqodir Domollam boshlagan oqartish harakatini jadidizm deb tuhmat qilib Abduqodir Domollamni bir sotqinning qo'li bilan o'ltirgan. Endi biz Uyg'urlarning orqada qolishimiz bütün islom dunyosining orqada qolishiga zich munosabatlik buma. Endi islom dunyosida umumlashgan islom aqidalarini yotlashish, islomning maqsad, g'oyalari va tasavvurlaridan yiroqlashish, xurofotlarni din deb qabul qilish, fan texnika bilan mol dunyoni yomon ko'rish va yomon ko'rsatish kishilarga qatorliq salbiy xohishlar bizni biz Uyg'urlarni mushundoq asrlik mushu holatga keltirib qo'ygan. Ya'ni mol dunyo yomon ko'rayotgan narsa emas. Mol dunyo payg'ambar sollallohu alayhi vasallam degan mol dunyo shunday yaxshi narsaki, yaxshi kishining quldi bo'lsa shunday yaxshi. Ammo yomon kishining qulga chiqib ketsa dunyoni buzlatadanda. Yaxshi kishining quldi shunday yaxshi, mol dunyo yaxshi, fan texnika yaxshi. Endi nima qilish kerak? Endi nima qilish kerakda? Oldi bilan aqidamizni, axloqimizni, islomiy tasavvurimizni isloh qilish. Ko'p o'qish, ko'p kitob o'qish, o'zimizni yetishtirish. Ikkinchi, har qaysi ilm sohalarida, iqtisodda, tashviqotda, davrimiz taqozo qilayotgan har sohada kuchlanishimiz kerak. Kuchlanish shart endi. Chunki beshimizga kelgan kulfatlarning hammasi ojizligimizdan kelgan.
hozirgi paytda musulmonlarning, xususan biz Uyg'urlarning fan texnik egilishimiz, tafsir, hadis, fiqh o'qigan o'xshash zarur. Ashunda zarur, bir qatorda zarur. Shunga farzandlarimizda ham dinda, ham fanda o'qish kerak. Ham dinda, ham fanda o'qish kerak. Onun uchun bolalar diplom beradigan rasmiy maktablarda o'qishi kerak. Buning pushqoqlarda emas, rasmiy maktabda o'qitish kerak bolalarni. Ilm bir qurol, diplomi bir navbatida bir qurol. Hozir dunyoning hamma yerida shu ikki qurol bilan dinimizga, vatanimizga, xalqimizga xizmat qilg'il bo'ldi. Chunki ilm bo'lmasa zodi bo'lmaydi. Ilm bo'lib, diplom bo'lmasa yana ishing oqmaydi. Alloh taolaning ikki kitobi bor. Uning biri Qur'on Karim, yana biri tabiat. Endi Qur'on Karimni o'qish orqali biz aqidamizni, axloqimizni, yo'limizni durustlaymiz. Tabiatni o'qish orqali, bu dunyoda hech qanday narsa bakoga yaratilmaganligini, har narsa mukammal, go'zal san'atning borligini bilib, Allohga bo'lgan iymonini tushunib ketadi. Shunga mushu har qaysi, masalan, fizika bo'lsin, matematika bo'lsin, biologiya bo'lsin, astronomiya bo'lsin, qanday bir ilmda shu ilmning vositasi bilan Allohni tunib iymon etgan odamning iymoni odat madrasada o'qib iymon etgan odamning iymoni nechasi kuchli bo'ldi. Demishqa biz mana nazariyada o'qiymiz, ali amaliyotida ko'rib, Allohning qudratini ko'rib aytmoqda. Masalan, bir dona qor parchasini ko'rgan odatdagi odam nima deydi? Bu muzlagan suv deydi. Ammo bir olim, tabiiy fan olimi bu qorda go'zal san'at bor. Ajoyib go'zal san'at. Mikroskopga shunday qarayotgan bo'lsang, qordagi go'zal san'at birisi bizga o'xshamaydi. Shunday go'zal san'at o'zligini bulab qolmaydi. Alloh yaratgan. Endi masalan, bitanchi suvni odatdagi odam, odatdagi olim nima bo'ldi deb oldiga kelib, bitan suv bu deydi. Ammo bir olimning qishqa tabiiy fan olimning qishqa akasi bu hidrogen bilan oksigendan tarkib topgan bir aralashma suv bu deydi. Mesela şunçilik endi farkı var. Allah'ını tunuştumu ilimpen şunçilik yardım kıldı. Şu ilimpenge yürüyüş kılış, kuşlanış bizni kutkuzudu. Allah Teala hemeylerini yakşı işlerine muvaffak kılsın. Muhammed Yusuf Efendim'ninki kıymetli leksiyası için köp rahmet. Nayt ehemmiyetli temada so'zlab berdi ham vaqtni nayt yaxshi kontrol qildi. Hamda bizga doktor Erkin Sidiq tarixning savoqlari degan temada leksiya so'zlab berdi. Erkin efendim sahnaga marhamat. Geçip boğuşacak sözde geçtiray. Az tanıştırman Amerika'da bir danlık erhutun tarihşunas var. Bular ikisi bir ömrünü insanların ki yazma tarihini okup şunu tadqiq qilishga ajratib, dastlabda 11 kitap yazgan. Medeniyetleşishning hikoyalari deb. Keyin bu 11 kitapni odatga adam o'qib olmaydi deb uni bir kitapga qilib kichik bir kitap qilib yozibdi ekan. Bu kitap nihoyatda donliq, dunyodagi ta'siri nihoyatda cho'ng lider dohilarningki hammasi o'qiydigan kitap ekan bu. Menga bir yerda uchrab qilib, shuning bilan men bu kom deganda 5 qatim o'qiyotdim uni. O'qib o'tib 11 kitapdan bir kitap tushagan 100 betlik. Men uni 25 betlik maqola qildim. U ma davr va biz degan kitobda bor. Degan uni texnik qisqartib endi so'zlab bermoqchi. Ko'zingni taqolay. U tarixchining ismi William James Durant degan odam. Bu sol tarafdagi yuzi, o'ng tarafdagisi ayoli. Kitap mana shu The Lessons of History degan kitap. Albatta men degandek nihoyatda cho'ng ta'sir qo'zg'agan kitap ekan, dunyodagi donliq dohilarning hammasi o'qiydigan. Bu kitapni 1968 yil yozgan. Shunga ma'noga biroz diqqat qilmasak bo'lmaydi, mazmunga diqqat vaqtiga diqqat qilish kerak. Undan keyin bu kishi 1977 yilda deyman,
Amerika'nın prezidentlik erkinlik mükafatı erişken. Yani 1977 yıldaki. Kitap üzki şoğa bilen mezmunu intayın eğir. Ben şuna imkan var, udraq yetkizishga tirishiman, bu xatajab kichik qilgan bu yerda. Bir ekran bo'lsa yaxshi demeydi. Bu bizdagi yesh cho'ng kerakdagi sal. Mancha mani yo'qolsa qiladi, ani. Yo'qolib bo'ladimi? Olmay ekan. Bo'pti, tirish baqay. Naqsa o'tkazib zamonmaydi. Meyada ichki kiram bo'lib, meyada kompyuterda katma kichik qoldi ekan. Qo'lida qotdi ekan. Ana qil. Hozir kichik bo'lib qoldimi? Yo'q, hozir cho'ng bo'lib ketdi. Birisini yo'q qilsak bo'ldi, birisini. Cho'roq chiqsin. Endi bo'ldi, yaxshi. Ichki ekranni oldi qaytib o'tdi. Ichki ekranni oldi qaytmasin deydi. Ikkisi o'xshash ko'ringanda, amin o'xshash chiqdi. Bo'lmasa qilaveradi, kam vaqt o'tib ketdi. Bastım hazır ha. Yeniden bastım ha. Yeniden. Arkadaşlar turda. Bu kitaptaki özü cemi 12 bab. Maqatim ben maqalaga aran 6 babni kirgizdim. Şuna ama özü mazmun bek uzun boğaşqa bu yil endi yaxshi oldu. Menga yaxshi oldu. Obdan bo'ldi, rahmat kam. Şuna bilgen meniki söyleydiğim şununki 6 bab kitaptaki 6 bab oldu. Birincisi tarix ve yer şari. Tarixqa o'tmishdagi ishlar yoki o'tmishning xotirasi deb aniqlama berishga bo'ladi. İnsan tarixi olam bo'shlig'idagi bir kichik joyga o'xshash bo'lib, uning birinchi savig'i uning oddiy bo'lishidan iborat. Har qanday bir paytda bir quyruqliq yulduz yer shariga nihoyatda yaqin kelib, bizning kichik sharimizda eg'ir vahima paydo qilishi yoki uning ustidagi odam va hayvonlarni yalqın ve issiqlik bilan tunjuqtirib o'tishi mumkin. Yoki bo'lmasa, quyoshning bir parchasi bo'linib chiqib, bizning ustimizga tushib, yer yuzidagi barliq g'am va azoblarni oxirlashtirishi mumkin. Ba'zi kishilarniki deyishicha, bir qancha astronomiyalik davrlardan burun yer yuzida ashundaq ishlar yuz berib boqqan. O'tirsa bilan 65 million yil hozirgidan 65 million yildan burun yer sharini bir cho'ng tosh kelib so'qib, shu chog'da dinozor degan hayvonlar o'lib ketgan, butun yer shari o't ketib. Tarix geografiyaga bog'langan bo'ladi. Har kuni dengiz suyi ma'lum joylarda quruqlikqa bisib kiradi yoki quruqlik dengizga bisib kiradi. Geografiya tarixning matrasasi yoki qalipi, tarixning uzuqlandırgıcı anısı hem de tarixning terbiye berdigan uyi, derya, köl, qumluqdagi yeşil bostonliq ve okeanlar özlerinin qirg'oqlariga ko'chman insonlarni jalb qilib ekilalaydi. Texnologiyaning taraqqiyotiga ergishib, geografiyalik omillarning tasislari ojizlaydi. Japoniyada yozilgan tasislar. Yer şeklinin karakteri ve tüzülüşü yezigilik, kançılık yoki savdoga fursat yaratib berishi mumkin. Ama fakat liderlarning tefekkür kabiliyeti ve yeni ideyaları
tuproq emas, odam vujudga keltirdi. Mana shu uqumlar bak muhim. Ikkinchi, tarix va biologiya. Ma bir bab nayt uzunkan ham bak qiziqarliq, men shunga buni ko'proq oldim edi. Tarix biologiyaning bir qismi, ya'ni inson hayoti organizmlarning yoki jonliq mavjudotlarning quruqlikda yoki dengizda o'zgarishining bir qismi. Biologiya qonuniyatlari tarixning tub saboqlaridan iborat bo'ladi. Biz tadrijiy taraqqiyot jarayonlari va sinovlari ichida yashaymiz. Shundaqla mavjudligimizni saqlab qolish uchun to'xtamay kurash qilamiz. Eng oxirida bizning taqdirimizning qanday bo'lishini zaman va makonga eng moslashgan jonliq mavjudotlar hayot qoladi degan qonuniyat belgilaydi. Agar ba'zilarimiz hayotlik to'qinishlardan saq salomat qechib chiqa olgan bo'lsak, u biz tava bo'lgan odam guruhining bizni qo'g'diganligidan bo'ladi. Ammo ashu guruhining o'zini saqlab qilish sinovlaridan o'tishga majbur bo'ladi. Ma gap intayin muhim bu yerda bir insonniki taqdirining o'z qavmi bilan chambarchas bog'langanligini da'vatladim yerda. Tarixning saboqlari. Tarixning bir qancha biologiyalik saboqlari bor. Ular tuvandikidek. Birinchi, hayotlik degan raqobat demakdir. Buni hammamiz bilamiz. Bizniki hozir taqdirimiz raqobatga turib qo'ydik. Oddiy tegdekni aytganchada biz raqobatga turib qo'ydik Xitoyga. Raqobat yolg'iz savdoning hayoti bo'lib qolmasdan, u yana hayotning savdosi. Ikkinchi, hayotlik degan tanlanish demakdir. Tabiatdagi jonivorlar yemaklik uchun, jo'rish uchun yoki akak uchun, shivasi akak uchun degan gap, jo'rish uchun va ustunlik huquqi uchun o'zaro raqobatlashadi. Ashundaq raqobat jarayonida ba'zi jonivorlar muvaffaqiyat qozonadi, ba'zilari bo'lsa mag'lub bo'ladi. Mavjudlikni saqlab qolish kurashida bir qism kishilarning boshqalarga qaraganda o'zini saqlab qolish siniqidan o'tishining shartlarini yaxshiroq hozirlagan bo'ladi. Saqlaganlar. Biz hammamiz erkin emas va barobar emas. Biz hammamiz erkin emas va barobar emas yaratilgan bo'lamiz. Biz tug'ilgandan keyin qandaqroq bir holatga kirib qolganligimizni ma'lum darajada ajdodlarimizdan qolgan jismoniy va psixologiyalik xarakterimiz, bizning qavmimizning o'rib odatlari va an'analari, sog'lomligimiz va jismoniy qudratimiz, ruhiy qobiliyatlarimiz va xarakterimizning sifatlari qatorliqlar belgilaydi. Tabiat insonlar o'tirisidagi farqlarni to'limi yoqlaydi. Sababi ashundaq farqlar hayotlarni tanlash va shallashning hamda tadrijiy taraqqiyotning zarur materiallaridan iborat. O'xshash nasllik narsadagi o'zaro farqlar bir umumiy hodisa. Masalan, bir juft qo'shkizak bolimi bir-biridan 100 dan ortiq taraflarda farq qiladi. Mendagi muhim bir huquq, biz hammamiz erkin emas va barobar emas yaratilgan degan gap. Bu bizniki hozirgi holtimizga qanday muomala qilish masalasida endi biz hammamiz nihoyat chunqur azobchida qoldik. Bu yerdagi insonlar orasida insonlar barobar yaratilmagan, erkin yaratilmagan. Bu bir intayin muhim huquq. Tangsizlik bir xil tabiiy ahvol bo'lib, u madaniyatlashishning murakkablashishiga ergishib ig'lab mangadi. Ajdodlardan qolgan tangsizlik ijtimoiy va sun'iy tangsizliklarni keltirib chiqaradi. Har bir kashfiyot odatdan tashqari kishilar vujudga, har bir kashfiyotni odatdan tashqari kishilar vujudga keltirgan narsa bo'lib, u burunqiga qaraganda kuchliklarni texnik kuchli qiladi, ojizlarni texnik ojizlashtiradi. Iqtisodiy taraqqiyot har xil funksiyalarni texnik kuchli o'ringa ega qiladi. Qobiliyatlarni texnik inchga araydi va kishilarni o'z qavmi uchun barobar bo'lmagan darajada e'tiborli qiladi. Agar biz o'z qavmimizga tava odamlarimizni to'liq tushunsak, ularning ishidan qobiliyatlarini to'plaganda butun qavmning qobiliyatlariga teng keladigan
30% sarxillarni tanlab chiqa olamiz. Hayot va tarix dal shunday qiladi. Bu gap intayin muhim. Bir qavm deydi, masalan bir millat, Uyg'ur o'zimizni olsak, ash millatning ichidagi eng kuchli, eng qobiliyatli 30% odam butun millatning ishini qilib olaydi deydi. Agar topa olsak. Shunga hamma odamni tang yetaklayman demay, bu boshqa nurg'un yerlardami bor, masalan talant nazariyasidami bor. O'zingizga ojizligini to'liqlayman demak, o'zingizning kuchli alayligini ham kuchli qilgin deydigan. Millatning ishidami, agar topa olsak deydi, 30% odam butun millatning ishini qilib olaydi deydi. Qobiliyatli, talantli insonlar. Mushu tarixning yakunlari endi. Mau bek uzun ekan. Ben bana bir şey kıskartıp öteyim. Ahırda düşündürüp ben bu neyim için bunu sizlerken da tavsiyelerim var. Bunu kıskartayım. Bu mesela tükümeydiken bekçik gibi biyoloji kısmı. Üçüncüsü tarih ve millet. Yer şarında terisi her xil renkli kişilerden tahminen 2 milyar adam yaşaydıgan bulup, ak terliklerden bolsa 900 milyon adam var. Yer şarında terisi her xil renkli kişilerden ama tekrar kaptım. Kobiniyo özünün 1853-55 yılları ilan kılgan bir eserde mundaq bir hükümünü oturup koygan. İnsan nesli tüp yıldızının okşumagan irq yoki okşumagan milletlerden terk tapkan bulup, ular cismani tüzülüşü, ruhi kabiliyeti ve karakterdeki sıfatları cihetin bir-biriga okşamaydı. Hem de Aryan milleti tabii halda başka hamma milletlerden üstün orunda durdu. 1899 yılı Ubeni Germaniyada tutkan Angliyalik yazgıcı Houston Chamberlain 19. asırdaki asasları degan eserini ilan kılıp icadkar ırkının dairesini Aryalardan Teutonlarga qarattı dedi. Takım kişilik tuttu o dairesini. Bunun Aryan degan bolsa, onun kişilik tuttu. Başka köp sandaki dağınık erbaplarmı Germanlıklarını hazırki zaman adamları içindeki en uluk millet dep jakarlagan. Yukarıdaki ilgar millet nazariyesinin acizliklerini bayqaş anç tesemez. Millet nazariyesini fakat aktarlıklarga işletken takdirdimi bir kısım kıyınçıklar tuğuludu. Semintler Yahudi Araplar özlerinin Babiloniya ve İslam katarlık köplegen medeniyetlerinin yaratkucusu ikenligini ta'kidlaydi. Yahudiler İncil ve Hristiyan dinini Avrupaga bergen. Hem de men bir gapni arab qo'ydim. İslam to'g'ri degan gapi bor. Bu gap sezgir men şu anladım. Xalqan qarindoshlar asli kitobni ko'rib olsanglar bo'ladi. Bu İncil bilan Hristiyan dinini Avrupaga bergan deydi. Uni islomning bo'lgan degan gapi bor bu yerda. Men bu sezgir tema men deyishni xohlamayman. Mısır, Gretsiya ve Rim'nin qadimki medeniyetlerinin yıltısı şərqdə bulup, ularni coğrafiyalik fursatlar hem de iqtisadi ve siyasi teraqqiyotlar vücudga keltirgan. Ularni hergizmi birer millet barpo qilgan emas. Mingi bilan yüz şeklining yoki mingi bilan odam eg'irligining munosabatini o'lchash orqali madaniyatni millatga bog'lashga urinish quruq ovorchilikdan boshqa narsa emas. Meyadaki gapning asosli neg'izi nima desanglar, burungi nazariyalar Aryan millatini butun millatni ustun turadigan bir millat deb ashtaq aragan, Hitlermi shu nazariyaga asoslanib turib Yahudilarni qirgan ayni vaqtda. Yahudilar eng tuvan millat deb. Lekin bu ma kitobda bayon nurg'un faktlar bor buningda. Dunyoniki hozirgidek madaniyatli saviyasiga yetishi hamma millatlarning to'pisidan bo'lgan. Uni bir ikki millatga ko'tarib qo'yish butunlay xato deydi. Bundaq yangi millat o'ziga xos, bir muhim narsa shuni deb beray. Tarixda o'xshamagan inson to'plari va o'xshamagan yo'nalishlardan bir joyga kelib,
qonlarini, an'anasini va turmush odatlarini bir-biriniki bilan yoki shu yerdagi yerlik xalqniki bilan aralashtirgan. O'xshamagan irqlarning mushundaq alishib ketishi asrlar jarayonida yangi inson nasli va yangi millatni vujudga keltirgan. Bundaq yangi millat o'ziga xos yangi madaniyatni, ya'ni yangi chiroy shakli, yangi xarakter, yangi til, yangi adabiyot, yangi din, yangi axloq va yangi an'analarni barpo qiladi. Millat madaniyatni vujudga keltirmasdan, madaniyat millatni vujudga keltiradi. Ma'nosini Xitoylar bak yaxshi biladi. Shunga Xitoy shu yaqinqi 200 yil mobaynida o'ziniki aslidagi kichkina zaminniki atrofida yashagan barliq millatlarni Xitoy madaniyati bilan yo'q qilyapti. Shunga mayki muhim gap nima desanglar, millat madaniyatni vujudga keltirmasdan, madaniyat millatni vujudga keltirdi deydi. Agar qarab qarasanglar, Amerikada 200 dan ortiq millat bor. Lekin birli madaniyat bor yerda. Amerikaliklar desa, shu hozir yangi madaniyatga buncha yashaydigan bir inson to'pini ko'z tutadilar endi. 200 necha millat bor degan chog'da dastlabda Amerikaga kelishdan burungi millatlar u Amerikaga kelgandan keyin hammasi asl masala bo'lib ketgan. Shunga millat, madaniyat millatni keltirib chiqaradi deydi. Xitoy mashini yaxshi bilgan bo'lg'achqa, hozir Uyg'urlarga Xitoy madaniyatini kuchining biri bilan birichi tengib, shu orqali Uyg'urlarni yo'q qilmoqchi bo'lyapti. Din va tarix. Bu nayte sazgir tema. Shuna xos bir anglab qo'yinglar. Tarixning har bir zamin va har bir davrida din unum bergan va dindan ayrilib yashash mumkin bo'lmagan. Tarixda shunaqa bo'lgan deydi. Baxtsiz, azob oqibatlik, yaqin kishisidan ayrilib qolgan va yashangan kishilarga din har qanday tabiiy yordamdan qimmatlik va millionlagan kishilar tarafidan qadrlangan ilahiy huzurlikni elib keldi. Din ota-ona va o'qituvchilarning bolalarni muvofiq tarbiyalashiga yordam qilib keldi. Din eng tuvan darajalik mavjudotlarga ma'na va g'urur ato qilib keldi. Abatin Muhammad Yusuf ozodlik oldi buni. Bu narsa din yo'q turib, bu narsa ilishkil bo'lmaydi. Hamda kishilar o'tirisidagi ehtinomlarni inson va xudo o'tirisidagi munosabatga aylantirish orqali muqimlikni kapolatga ega qilib keldi. Din kambag'allarning boylarni o'ltirishini to'sdi. Ko'plagan kishilar insonlar o'tirisidagi tabiiy barobarsizlikni nomurodlik va yengilish keltirib chiqargan deb qaraydigan bo'lib, faqat ba'zi ilohiy umidlarla kishilarning yomon yo'l tutishining oldini olib qoldi. Agar undaq umid vayron qilingan, sinfiy kurash kuchaydi. Dastlabida din bilan axloq o'tirisida hech qanday bog'lanish yo'qdek ko'rindi. Haqiqatan xudolarni eng dastlabida vujudga keltirgan narsa vahima bo'ldi deydi. Xudolarni eng dastlabida vujudga keltirgan narsa vahima, qo'rqinchlik. Ya'ni yer yuzidagi daryolardagi, dengiz okeanlardagi, o'rmonliklardagi, shamol bo'ronlardagi va osmondagi yushurun kuchlardan paydo bo'lgan vahimalar xudolarni vujudga keltirdi. Din bu dastlabki dinlar qartilgan, masalan, suv xudosi, o't xudosi, osmon xudosi deydigan hukmlar bor qadimki insonlarda. Shuni qartilgan gaplar. Din kishilar qurbonlik berish, qurbonlik qilish, afsona o'qish va duo qilish shakllari bilan ashu yushurun kuchlarga sajda qilib bundaq jarayon ko'ngliga tasalli topadigan narsaga aylandi. Faqat poplar mushundaq vahimalardan va diniy murosimlardan axloq va qonunni qo'llash yo'lida foydalanishga boshlagandan keyin din davlat uchun ham kam bo'lsa bo'lmaydigan, ham davlat
kuchiga raqib bo'ladigan kuchga aylandi. Shuningdan keyin din kishilarga yerlik axloqiy qoidalar va qonunlarning hammasi Xudoyimdan kelgan deyishga boshladi. Shuningga moslashgan holda har bir davlat o'zining yerlari va kirimlarini poplar bilan teng bo'lishdi. Endi davlat hokimiyatlari poplar bilan birlashib olib, dinni qurol qilib turib, zamin boyliqlarini bo'lishdi deydi. Tarix bundaq bir ishni jazmlashtirdi. İnsanlarning bir mo'jizaga boy, sirg'i boy va rivoyatga boy dinga ehtiyoji bor. İnsanlar yaratilgan. Tarix Xudoga bo'lgan iymonni qo'llamdi. Belki qo'llash degan so'z inglizchada support deb ishlatilgan. Qo'llash deb ishlasak bo'ladi, qabul qilish deb ishlasak bo'ladi. Kitobda buniki javobi bor. Men buni tilg'ilishni xohlamayman. Kitapta özünü kırılığına ben bakarlığa şu kitabın şu yerini resim şekilde kirgizip koydum dep oylayman. Şu İngilizce'nin uzanlı bir bası okup alınlar. Biyologiyanın başka kısımlarına okşaş, biyologiyanın tarih kısmını hayat kılış kürüşüde zaman ve makanga en maslaşkan individular ve gruplarının tanıdığanlığı, yaxşılık bilen cevap kaytırılmaydıganlığı, maga pek mühim. Bu yerdeki bu tarihteki bir talınış mı? Yine şu individual ve şu gruplar makanga ve zamanga en masışka adamlar hayat kalıdı, kağaldırında emas deydi. Yaxşılık bilen cevap kaytırılmaydıganlığı, oңuşsuzluklar keng dairede mevcut ekanligini, en ahırkı sınak yanıla yüzünü saklap kılış kabiliyeti ekanligini qo'llaydi. Bu tarihi yakun. Bu yerdeki kitap dilayotgan narsa tarixiy yakun. Tarix mushtaq narsani isbotlaydi deydi. İnsanlar o'zlarining koinotdagi o'rnining naqadar kichik ekanligiga bo'lgan tushunchasining eshig'iga agishib, ularning diniy e'tiqodimi ojizlashib mangdi. Bundaq bir cho'ng o'zgarishning vujudga chiqishiga ilm-fan va tarixdan boshqa yana nurg'un ishlar sabab bo'ldi. Tarix savoqlarining biri shuki, dinning jeni ko'p hamda uning qayta tirilish odati bor. Ya'ni tarixda Xudoyim va din ko'p qitim o'lib, ko'p qitim qayta tug'ildi deydi. Bizning davrimizdan burungi tarixda dinning yordamiga erishmay turibmi, jamiyatda bir axloqlik, hayotiy, muvaffaqiyatlik axloqlik hayotni muvaffaqiyatlik saqlab muallaqanlığının küçük misali mevcut emas. Demekçi, tarixda axloqlik jamiyatni saqlab mangan narsa din deydi. Dinni ayrılib turib bir axloqlik jamiyatni barpo qilib qo'ygan emas deydi. Bu yerdagi dinniki bir roli axloq jihatdagi roli deb ataladi. Dinning men deb bo'ldim. Agar sosyalizm hakimiyeti xalq ammasının miyada yana bir narsa ama o bir kısım komünizmçi devletler dinni butunlay yo'q qilib turib mavjud bo'lib turibdi, masalan Xitoy. Lekin kishilar bu amaliyotda bundaq davlatlarda komünizm ideyasining o'zimi bir dinning rolini o'ynayotdi deydi. Lekin kishilar buni rasmiy tushunib yetgan chog'da bu o'zining bu rolini yo'qotdi degan xulosaga keldi. Ondan bu Durant Efendi kitapni yozgan Efendi'ninki en ahirki bir yakuni, din to'g'ri chiqqan yakuni, namoratliklar mavjud bo'lib turdi ekan, Xudoyimlarmi mavjud bo'lib turaverdi deydi. Kitapning shu bobning en ahirki yakuni shu. Men buni so'zlamay. 5-incisi inson xarakteri ve tarix. Cemiyet ideallar asasında kurulgan olmasın, insanların mahiyeti asasında kurulgan bulup, insanların asası kanunu, devletlerinin asası kanunlarını kayıtıdın yazıdı. Undaqda insanların asası kanunu degen nemi? Bir insan mahiyeti, insaniyetinin tüp hayatları ve hissiyatlardan ibaret dep aniqlama bereleymiz. Biz en asasi maylıklarını tabii hususiyet
deb ataymiz. Hamda insonlarning tug'ma sifatlari ustida o'xshamagan qarashlarning mavjud ekanligini e'tirof qilamiz. İnsan mohiyatini bir inson xarakteri elementlari jadvali orqali tushuntirgili bo'ladi. Ulug' inson, qahramon va donishmand deb atiladigan ijodkor odam tarixda yangilik yaratgan kishilar qatoridan o'rin oladi. U kishi ba'zilari aytgandek xudo emas. U o'z zamoni va o'z makonidan yetishib chiqadigan bo'lib, u yana har xil tarixiy voqealarning mahsuli va simvoli hamda o'z qavmining vakili va ovozi bo'ladi. Bir jamiyatning o'rib odatlari yoki qurilmalari ko'plagan avlatlarning tarix tajribaxonasidagi sinoqlari natijasida vujudga keladi. O'zgarishlarni qabul qilolmaydigan konservativ kishilar o'zgarishlarni tashabbus qiladigan radikal kishilar bilan o'xshash darajada, hatto ulardan ko'p yuqori darajada qimmatli keladi. Yangi ideyalardan bir qism kishilar foydalanadi. Shunga ularni anglab beqish nihoyatda muhim. Shuning bilan birga yangi ideyalarni to'sish, qarshi turish va manstmaslik algaklaridan o'tishga majburlashmi o'xshashlar muhim. Ya'ni yangi ideyalarning inson hayotida rasmiy rol olishiga yo'l qo'yishdan burun ularni chuqur ashundoq sinoqlardan o'tkazish kerak. Oltinchisi axloq va tarix. Axloq deganimiz bir jamiyat o'zining a'zolari va o'zi bilan aloqador kishilarni o'zining tartibi, bexatarligi va taraqqiyotiga mos keladigan holatda ishlab berishiga undaydigan tuzumlardan iborat. Mushunga o'xshaydigan yana bir narsa qonundan iborat bo'lib, u kishilarni belgilamlarga amal qilishga majburlaydi. Tarix haqidagi bilimlarning nihoyatda oz qismi axloqiy qoidalarda farqlar mavjud bo'lganligini, u farqlar faqat o'xshamagan davr va o'xshamagan zamonlarda mavjud bo'lganligini hamda ba'zida o'zaro ziddiyatlik bo'lganligini ta'kidlaydi. Tarix haqidagi bilimlarning ko'p qismi bo'lsa, axloqiy qoidalarning universal ekanligini hamda shundoq bo'lishi bir xil zurriyat shaklida mavjud bo'lganligini ko'rsatadi. Lekin bu kitobning bu qismida so'zlangan narsa bizniki hozirgi davrimizda ko'rilayotgan har xil axloqiy buzilish. Hozir nurg'ullarimiz bak vaysaymiz, men shu o'zimniki 2 haftada bir qatam chiqadigan videolarni ko'p topib keldim. Ana bu kitobni o'qigandan keyin isqilgan bir narsa, bu narsalar qadimdan tatib ekan. Qadimdan tatib ekan, undan keyin din eng kuchaygan, eng gullangan zamonlardami axloqsizlik, har xil axloqsizlik hodisalari mavjud bo'lgan ekan. Shunda saqlanib kelgan ekan, shunga bak vaysab ketishniki hojati yo'q deydi. Asosliq mazmun shunaqa. Endi uniki birlashmada vaqtim qolib qoldi. Albatta men degandek men bu shu kitobdan bir parcha maqola yozdim, 25 betlik maqola. Bu maqola marifat.com degan tor betida bor. Andiki maqatim kitobim kirgizildi. Bu maqolniki ovozliq videosimi bor, video shaklidagi ovozli qismi. U YouTube kanalimda bor. Bo'lsa shuni bir anglab beqinglar. Degan miyadagi so'zgidan intayin az bir qismi bu maqolaning o'zining. Albatta men degandek maqola 25 bet, kitap 100 bet, asliki kitap 11 tom. Amerikaniki erkinlik prezidentlik mukofotiga erishgan kitap. Shuni bir anglab beqinglar. Men hozir yine yaqinda 3 kitap sotib oldim. Bir necha hafta bo'ldi bu kitoblarni sotib olganimga. Hozir biz ajoyib bir holatga kirib qoldik. Hammamiz o'zgarib ketdik yaqinki 7-8 yilning mobaynida. Men shu millatniki hozirgi holati bilan munosabatlik bo'lmagan ishlarga shafqat qilmayman men. Ashta boshqa aslida men bu kitobniki keyingi 6 betini yozib chiqarib etay deb o'ylagan. Lekin qolgan qismi bizniki hozirgi ahvolimizga ancha mos kelmaydi ekan. Shunga bundan keyin bu kitoblarni o'qib, Xudoyim bo'lsa,
buniki har birisidan birdan maqol yazashi mumkin. Bu kitob qanaqa kitob desanglar, birinchisi huquqsizlarning huquqi yoki huquqi yo'q insonlarning huquqi deydi. Bu kitobni yozgan odam Litviyaga deymi, bir davlatniki prezident bo'lgan odam. Shuni yozgan kitobi donliq. Texnik. Ondan keyin yana birisi hukmronlik va unga qarshi turishning san'atlari deydi. Ondan keyin acizlarning quroli. Bularning hammasi bizga mos keladi. Biz hozir ojiz bo'lib qoldik. Intayin cho'ng xatar ostida. Ashta bo'g'ashqa bizga bir chiqish yo'li bormi? Biz bundan keyin o'zimizningki umrini qanday yashashimiz kerak degan savollarga bir ancha javob chiqib qoladi deb kitoblar to'liq izlanmoqchi. Xudoyim bo'lsa, bularning har birisini bir maqola qilib yozib chiqaraman. Balki bu tarixning saboqlari degan narsa bek muhim. O'xshamagan insonlar o'xshamagan yashash yo'lini tutadi. Bu yerdagi intayin muhim bir narsa o'ziniki qanday yashayotganligini, nimishqa hozirgidek yashash yo'lini tanlaganligini tushunish kerak. Tushunmasa, ko'z qarg'a odamniki yo'l manganga o'xshashsa bo'lib qoladi. Shu kitob bek muhim. Masalan, abadan deganimdek, dunyoga donliq doiyalarning hammasi o'qiydigan kitob ekan. Ana uyg'urcha maqolasi bor. Agar o'qishga vaqtingiz yetmasa, men chiqarib qo'ygan videoni anglab boqinglar. Ammo ko'pdan ko'p rahmat. Erkin Sıdık akımızın qimmatli leksiyasi uchun ko'pdan ko'p rahmat. Endi biz savol javob qismiga o'tamiz. Undan keyin qisqa bir dam olib davomlashtiramiz. Undaq bo'lsa, yuqorida bizga qimmatli leksiyalarni so'zlab bergan Muhammad Yusuf Qaracım, Ezeysel Gün efendim, Erkin Sıdık efendim, sizlarni sahnaga olsam. Sözlengen leksiyani çöğürdigen halda yoki boshqa kallanglarga kelgan o'rtoqlashishni xohlagan temalarda savollarni so'rasanglar, fikrlaringlarni ham biz bilan o'rtoqlashsanglar bo'ladi. Mikrofonni yetkazadigan qizlarimiz botdi. Kile. Hayatımız kapıra. Taharet ilişki ait bir sorun vardı. Bunu başkalarına sorarak kaldım ama enet her yok degende bana cevap erişemey bir sorun var. Şunun cevaplara eriştim. Sırayla sorumluluğum vardı. Mesela şu dini kitaplarda namaz öykülerinde taharet ilişkisi usulüler. Melik kitaplar olsun, ya komsa hadis olsun veya dinle hayat bilen kitaplar olsun. Bu kitaplardaki hepsi taharet anlamakta konuşup oradan bir eğer durumdan çarpıp konuşursan
namazı peygamberden keyin usulda tunuşturuldu. Minişka çok şikayet orunlarını istinca kılgan şu urunni tozlash, yuvish to'g'risida bu kitoblarning hech shifasida bu to'g'risida bir tushuncha yoki mashg'ulot qismi berilmaydi. Men buni so'ragan vaqtda Abdülmehmet bu bizdeki Uygurlardaki örf adetleriga moslashib ketgan deb shunday tushundirdi. Bu endi Arablarga taqilgan bo'lganki, ular tahorat olganda u osti tarafini talg'amaydanmi namozni o'tab ketadi yoki nima sababdan bu bizdagi kitoblarimizda hadislarda u tafsiri boshdan qo'yilgan tushuntirilgan. Masalan, aniq javobga erishsam ya axloq islommi va yoki to'g'ri aytilmaydigan gapmi u nemishli bu to'g'risida tafsiriy namoz o'qishni menlar usullar tunishtirilgan. Endi u deganlar namozni tayyorlashdan oldingi tayyorlik qilmoqda. Iliqi bizning islomda dastlabda iliqi suni bayon qiladi. Qanday suni ishlatishga bo'ldi, qanday sularni ishlatmaslik kerak deb qilib, uning degan tahorat edish uchun badanning, ya'ni namoz o'qishni avval tahorat etish, badanning pokiz bo'lishi deganga o'xshash shu qatorda, shu tayyorlik qilish, shu tayyorlikning qatorida bizning madaniyatimiz, islom madaniyatini shunday yaxshi qabul qilganki, hozir arablar unutib qolgan madaniyat bizda Uyg'urlarda bor. Masalan, bizda istinjo deyotgan narsa, masalan, siz deganlar hozir arablarning kitoblarida uni bayon qilmaydi. Ular tualetga kirib tozalanib chiqadi, o'shan chiqib tahorat oldi. Ammo bizlar inson, masalan, inson shu yeshi bilan cho'ng'andan keyin 40 yoshdan oshgandan keyin bu hamda shu istinjo qilishga tualetdan chiqib tahorat olsa, u nimaniki tahoratdan keyin nimasi qoldiqsi qilib qoladi. Uniga kishilar jiqadam diqqat qilmaydi. Shuning bizning ota-bobolarimiz shunda o'ylaganki, tualetga berib kelib, tualet bilan istinjoxonaning oliqi degan abdan ba'zida 50 qadam, ba'zi 100 qadam. Ayni qoidasi bor bizning Uyg'urlardacha. Shunda mengib etib, unga tahorat oldi. Nimishqa demek qilmasin, haliqi buzilmasin tahorat deb ayda qilgan. Endi buni arabchadan tarjima qilgan kitoblarda tahoratning bayoni deb ketadi, namozning bayoni deb ketadi. Ama onu u yerda demaydi. Ama biz din ve hayat degan kitap mening kitobim. Mening kitobda suning bayonida deylik buni. Masalan, su qanday suni ishlatgildi, qanday su tahorat tag'ildi degan yerda andayda istinjo qilish bor. Nima bilan istinjo qilish kerak? Su bo'lmasa nima bilan istinjo qilish kerak? Qanday qog'ozni ishlatish kerak deb shu hammasi bor. Ammo arablarniki uni demaslikda deganlar durust, hamda ular tualetdan chiqib tahorat oldi. Ammo bizning xalqimiz bizga o'rgatgan madaniyatda anday tahorat olmaydi. Oldirmay şu onun degan istinjo berib, şu tualet ayrım, istinjoxona ayrım. Istinjoxona deyotgan bir madaniyat bor bizda Uyg'urlarda. Chet ellarda yo'q-ku o. Bizda bir ortiqchiligimiz yani endi bu bor şu istinjo. Adamda sal yeshib qolgan odamda kichik oldinda bo'lmagan bilan bu endi o'sha devreylar usulik aqidamdi u. Uni to'xtatib tahorat olmasang, bu tahorat olgandan bitiratni tartilib bitirabdi yani paskino bulab qol degan gapda u 2 soat o'tib ketdi va o'tib ketganda bo'ldi, ish tugadi. Uni istinjo qilish kerak deb tartilib yurdi. Asli istinjo qilish bizning shart emas, faqat shu poklanish uchunla, ehtiyot uchunla bizning ajdodlarimiz shuni qo'llanib ekan. Chet ellarda istinjoxona deyotgan narsa yo'q shu ham. Tamamlaştırın.
Ben ilgili okunan makallarda bu görmeyen, ya olursa bu kayndaşlarımız kaçırılan bir tema. Diplomda okuş gerek diye neziriye nokta koydunuz. Biz ziyarlarına takiplerimiz zamanla Karanlı Bazar mekteplerini tutuş diplomla okuş. Moşunu takiplerimiz. Bırak kandaktır. Karanlı Bazar'ın bireydiğen insanlarımız ve Karanlı Bazar'larda yaxşı ilim alamayotgan səbiy bolalarımız var. Bəzide zidilengen taliplerini anlayımız, bəzide bilemeyiz. Çünkü yoşurun basıcın çıtıra. Hemimiz səbiylerimizden, balalarımızdan muntazam mekteplerde okup yaranmak buluşunu tileyimiz. Bu hemimizin ümidi. Ama cemiyetimizde saklanılan nurgun nesiller var. Bazı devletlerde bekar açık anlayımız. Bunun nispeten bir tedbir, yol, yoki bir ümit beradigan bir narsa yazdınız mı yoki endi yazamsiz? Men o'sha to'g'risida jiq narsa yozdim, jiq narsa so'zladim. Bu bolalarni diplomlik maktab, ya'ni diplom olayotgan rasmiy maktabda o'qitish to'g'risi. Chunki bu maktab yashidagi bolani 1-2-3 yil maktabga bermagandan keyin la, bu yerda o'qitaman deb, keyin maktabga bersa maktab olmayotgan uni. Mening oldimda kelganlar bo'ldi. Men eng yaxshi ko'radigan bir odam bolasini shunday maktabga bermadi. Misrga avaslamasa desam, Misrga avasam men yolg'iz qolgan va men bilib berishim kerak, borolmayman ekan dedi. Shu xafaligandi. Endi bu yerda o'sha ota-onalarni mushularninki kallasini o'zgartirish kerak, buni o'ngshash kerak. Bizning vatandagi maktab hukumu bilen niyadaki mektep hukumu okşamaydı. Bizden vatandan da ben anlasam şu ben 94. yılda vatanga berip bakmadı vatan bilmeyim. Kinki vakti ben anlasam kişiler mektepte beğenmezlik için pul haylab balın mektepte çıkırvağa işler çıkmış otanda. Nemişka bu komünizm atizmlikni ügütüdü, ballarımızın kalbini buzatıdı, imanımızı buzatıdı diyen bizden haksız tarafları var şuna ama öyle. Yani chet el onun okşamaydı ki. Mel chet el Türkiye olsun, Avrupa olsun, kanda bir yer olsun. Atizm üretmeydi ki oluğa. Mesela bular Türkiye'de hep dedi 4 saatlik 2 saatlik dini ders var. Eğer qari olaman dese 1 yıl kichiktirish, lisede 1 yıl kichiktirish hakkı var. 1 yıl kichiktirib to'ng'itib qo'yadi ana darsni. Qur'onni yodlab, ya'ni davomlashtiradi. Shuncha fursatni yaratib berganlik. Bizga maktab degan mushu meni. Bu vatandagi maktab tamam. Uni atizmchi qilyapti bizni deb qo'rqgan bo'lsa, bu yerda nimadan qo'rqamiz? Qo'rqitgan ish yo'q-ku bu yerda. Biz asli yushur maktablardan qo'rqsak bo'ldi. Hükümetin resmi mektebinde korkmaslık kerak, korkutgan iş yok onun da. Balını mektebge biriş periz. Hakikaten ben dep geldim. Balını mektebge biriş periz. Eğer ata-ana mektebge berip diplom alıtgan resmi mektebge okutanmagan bolsa bu adam ziyan tatkan adam o. Şu ata-analarning kalısını özgertish kerak, ata-analarga tushundirish kerak bunacha. Bu diplom alalaydigan bir mektepte okup bizim aramızdan katta çoğun diplomatlı çıksın, milletvekilleri çıksın, bizden katta biznesli çıksın, bizden aşı vatanın davasını kıtkan advokatlı çıksın, aynı çıksın o. Şunda adamlık muhtaç biz. Mesela bana Erkin Akam dedi mesela şu 30% adam resmi terbiyelense bir milletini anda yeteklep ketelerken nayda to'g'ri gapda bu 30 necha. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam zamonidagi yigitlarmi hammasi u 20 yoshdan yuqori emas ekan. 14, 15, 18 yoshlardagi shu u arablarning hammasi emas. Intayin az kishi maxsus tarbiyalanib g'alaba qilganda bolalarimiz bo'yida maxsus hamma odamning bolasi üzgü shunda yetib, shunda amroq bolasi shunda. Anda hamma odam bolani maxsus tarbiyalanmanda bo'yida tarbiyalasa, sarxil millat chiqdi bizning. Bizning aramizdan sarxil bolalar chiqdi. Anda sarxil bolalarga muhtoj biz. Bizning dinimizmi ayda sarxil odamlarni chiqarishni qo'llaydi, quvvatlaydi. Ham dinda, ham fanda. Bir qo'limizda fan, bir qo'limizda din hamda. Buni hech qanday yomon tarafi yo'q aslida. Ota-onalarning kallasini biz shu ata-onalarning kallasini o'zgartib, ashuni belgilandirmaganda, bular ashunda yerlarga ketib qoladi. Ya'ni ata-onalar fursat bermaslik kerak boshqalarga. Ata-onalarni belgilantirish kerak ekan. Uni men o'sha to'g'rida bizniki bir nimamiz ya hokimiyatimiz bo'lgan, ya kuchimiz bo'lmagandan keyin uni faqat shunday chiroyli gap qilish bilan, kishilarga tushuntirishlar bunda hal qilishdan boshqa yo'l yo'q o'xshaydi deb o'yladim men o'sha qishamda buni shu. Rahmat.
Assalomu alaykum. Mening savolim qiziqtirib so'rayman. Ustalarning leksiyada Alloh razı olsun shundan qaytdim. Meniki shu do'stlarim bor, Shimoliy Amerikada Yevropada degandek. Aytganman Mark Saferda dedi, men erkin davlat yashayapman deb. Haqiqatan erkin. Demek bularninki atalmış erkinlik nerede deb ba'zi tushunmayapman. Masalan, Shimoliy Amerikada do'stlarim deydi, biz qurbonlik ro'zayda bo'lsa bizda ish yo'q deb. Hatto qurbonlik qo'yni so'yolmaymiz deydi. Ularni ijodlarimiz yolg'izligim qo'ymaydi deydi. Yevropaliklar deydi. Shundan u yer borgandiki men deydi, erkin deydi, shunga faqat shu davlat yashatib Germaniyadan erkinlikmi yoki shu Shimoliy Amerikada bo'lgan erkinlikmi yoki boshqa ko'chman bo'lib bizdek mana Uyg'urlar erkinlik bormi deb mushtiqda bir adab bir hayır qilib javob olamidim. Shuni tushunib qo'ysangiz. Bo'ladi. Bu jihatdagi ishlar Amerika, Kanada, Yaponiya, Yevropa davlatlarga qarab o'xshamaydi. Biroz Amerikaning ahvoli biroz yaxshiroq. Nimishqa desangiz, Amerika bir ko'chman davlat bo'lg'achqa ko'chmanlar degan gapni ancha ishlatmaydi chet eldan kelganlarga. Chet eldan kelganlarni yerlashgan grajdanlar deb ishlatadi. Amerikada tug'ilgan emas, yerlashgan, boshqa yerdan ko'chib kelib yerlashgan grajdanlar deb. Lekin ko'chmanlar degan gap ishlatmaydi. Va Yevropaga borsam, chet el sirtdan kelganlarni ko'chmanlar deb ataydigan ahvol biroz kuchliroq ekan. Aniki buning kamsitish xarakteri bor ekan. Endi abaki ben so'zlagan mazmunda erkinlik bilan barobarlik tang mavjud bo'lib turolmaydi. Men aslida meni bir necha muhim nuqtalar bor edi, shuni tilga qilishni unutib qolibman. Agar erkinlik insonlarga erkinlik berilsa, barobarlikni vujudga chiqara olmaydi. Nimishqa desangiz, kuchli odamlar ular erkinlikka pek erishib, pek kuchli bo'lib, qolganlarni bozaq qiladi. Tabiiy olamkin, shunga barobarlik mavjud emas. Lekin barobarlikni vujudga chiqarsa, erkinlik ma'lum darajada cheklimga uchraydi. Endi bu ikkisiniki tamponga biroz tampon qilib turib, aytmoq kerak. Shu ma'bur hukum bek muhim. Andan keyin kitobda yana bir yakun bor, shuni abatni deyishni unutib qolibman. Kambag'allar barobarlikni istaydi, boylar erkinlikni degan hukum bor. Shunga boylar o'zi kuch qo'g'anlik uchun texmo erkin bo'lsam, bizning xalqni qilsam deydi, kambag'allar bo'lsa, ojizlar bizga bir barobarlik bo'lsa, bizim boshqada yashasak deydi endi. Shu mana bir hukum bor. Endi abek sizniki savollaringizga kelsak, bu ahvollar davlatga qarab o'xshash emas. Meni o'zimdan tushunishimcha Amerikaniki eng yaxshi. Endi bu eng yaxshi degan taqdirdami prezident qarabmi o'zgardi bu. Masalan, maqatim agar Trump chiqib qolsa, yana qanday o'zgarishlar bo'ladi, uni qo'llamaydi musulmonlarga qarata. Lekin boshqa nurg'iylar qaraganda Amerika yana yaxshi bir davlat. Men bu yil 6-oyda Qurbon hayitini Teksasniki Dallas degan shaharga borib o'tkazib keldim. Dallas degan shahar Amerikaga musulmonlar eng oldida bag'ay ekan. Bu yerniki nüfusniki bir 20-30% musulmon ekan. O mishitmi intayin cho'ng Qurbon hayitiniki namozi 4 qatim o'qildi. Biz 3-inchisiga bordik unga. Yasir qoziniki mishit shu ekan. Yasir qozi shahar imom ekan. Intayin cho'ng ajoyib bir ahvolni ko'rib keldim endi. Ashtagan qarabman, shular ashtaga yo'l qo'yibdi. Masalan, bir shaharga shahar nüfusniki 30% dek nüfusniki musulmon bo'lib ketishga yo'l qo'yibdi. Parlament a'zolari bu shaharning boshlig'ida musulmonlar bor ekan endi. Shu bu jihat Amerika yaxshiroq. Qog'oyalarniki ahvoli sirnachiroq deb o'ylayman. Buni endi keltirib chiqarayotgan bir qism noto'g'ri ishlarni qilib turib, Yevropaliklarni zeriktirib qo'yib turib, bir qism musulmonlarga o'sh bir xil yuzlanishni kuchayishi o'tirib chiqayotgan ahvol bor hozir. Butun Yevropa doirasida. Amerikada ham yaqinqi shu Çerini içiyordan keyin 3,5 yılın mabeyninde. Acayip işler yüz berwatıdı bizimki. Ben turayotgan şehrin özüdüm mü acayip işler yüz berwatıdı. Oğurluk kıldığı işler mesela. Yine mesela maske kayıklı kullanmaydı. Aşağı ahvallar yüz bergen seri şu kişiler, yerli kişiler çetelden kelgenlerge öşüp gitip işin takip kıldığı ahvallar buldu iken. Amerika'dan bunu kelim bir kısım özgürlükler buluşma mümkün. Ben bir şeyde şu
qo'shimcha qilay so'ragan savolga. Biz bir narsani esimizdan chiqarmasimiz kerakda. U narsa nima deganda mayli Amerika bo'lsin, Kanada bo'lsin, Germaniya bo'lsin, Angliya bo'lsin, biz musofir bo'lib boramiz yerga. U davlatniki asos aholining o'zining qimmat qarashi bor. Ularning qimmat qarashi hayvonlarni o'ldirib cheklaydi odatda. Onsi bugungi kunda vegetarianizm deb bir narsa o'tirib chiqadi. Ya'ni ko'ktat xumarlik, ko'ktat yeyish. Şoň bularning qimmat qarashiga biz hamma narsani Uyg'urlik bo'yicha, hamma narsa o'zimizning dunyo qarashi bo'yicha bu qarash bizni xato yo'lab mangadi. Sizning uyingizga birisi mehmon kelsa, siz oyoqni sep uy kiring desa, siz shuni qilasiz mehmon. Ergiz mehmon oyoqlar uy kirsangiz qabul bo'lasiz. Şoň bir narsa biz yoki Angliyani qurishga, Germaniyani qurishga, Amerikani qurishga Uyg'urlar as qo'shgan emas. Ularning shu insonparvarlik bilan bizga yordamlari biz qabul qilamiz. Albatta, u yerda yana demokratiya bor. Yolg'iz hech qanday bir Yevropa davlatlarida bo'libmi, ingliz tilli Yevropa davlatlarida hech qanday cheklanmaydi. Angliyada dunyo bo'yicha masjidning eng chong Angliyada. London shahrining 10 yil bo'ldi, shahar boshlig'i musulmon. Angliya 70 dan ortiq parlament a'zolari bor, hammasi musulmon. Chunki bu narsaga o'zimizning qarshi bo'yicha emas. Biz mesela bu koyun öltegel koymaydı, kurbalık koymaydı, elbette koydu. Ama onların özündeki zavutları var, kuşkalları var. Yani Allahu Ekber de ayetini okuydu, imam turdu, öldürdü maşında tügeydi, şu halal buldu. Bu zamanıylıkta İslam dininin zamanıylık masış gerek. Dünya biz Müslümanlar nazarda bulması gerek. Yani bu noktadan kalsak, muam kılsak biz dünyanın parçası. Bizde İngilizce bir gap var, positive integration. Yani biz icabi cemiyetlik malışış ve şu cemiyetin şu mevcut imkaniyetlerden kandak faydalanış, kandak özümüzü güçlendiriş. Bu noktada biz köpere kızışmamız gerek. Selamünaleyküm. Ben bir iki sual sorayım, yapıyordum. Bunun birisi arkasında efendimden bayılıkta koyulan makalası ki tarih ve yer şairi degende bir mezmun var ki kuyrukluk yıldız yer şairinin naik yakın gidip bazı sokulup geçiş ihtimali var. Biz bunun koyuyoruz. Ama bu işler bunun ne çıktı tekrar kulak olan değil. Hem ben bunun müşla yer şairdeki aylar yıldızlar sistemi birbiriyle sokulup ahire burunlu okşayıp dünya bir partlaş yer veyran buluş buludu, kıyamet buludu da digen gel bu da düşündüm. Bu doğru mu? Bu bir. İkinci sual hem de ayada sahne dolu aldığından içidenimiz bilimiz NASA'da hem de herkes efendim aşında bir yer alan patlaşı dairesinde işlevli muşu sahada mutakassis. Yeni doktor ne? Yüz paracım bu Kur'an-ı Kerim'de tercüme kılıp, tefsir kılıp işçinin teşkilen onda öğretti. Bundan sonra işkini sualım. Bu şimdi ben tefsir tentavıyla gen kitaptı köydüm öz vaxtıda ama uzun buldu. Oynatten de vaxtıda. Ama nereden köy geldi yadımda yok. Bir gap var. Yaşayanın başka bir kalan ettin. Çok bir taş alet ki meden. Altın, gümüş, mis, belki yapıt, yani okşaş cavahiratlar. Biz daha yaşayarak düşüdü. Düşkende her bir planet gelende şu kurulup, sokulup en ahırda kuntal alet, topu alette de bizim yaşayarak düşüdü. Bu düşken nesli bizim vücudumuzdaki uzukluklara yine biz İslam kılıvattan yemek içmek, köktatlarımızı terkirip bunun içine kemiğinin terkibini takım tutup. Eğer bu yaşarın başka falan düşken bu bayılık yani o uzunluk kılında şu nersini düşünürsen yani cahide kabul kılınmasa ya kabul kılınan nersini insanlığa nersini tapsız tepip bedenge kirgizmese kişisel olur. Hem de benim şu köyümün zaten şu Kur'an-ı Kerim ve Hazreti Alam Katnaş İdaresi'nce çok nezariyesine uygun bir tatbikat bulunmamışlar. Bu gap, bal gap mı, yok gap mı, bu şu sorun zaten, bu işki sorun.
Nima bu kainatda uçup yurgan taşlar var. Naydı köp. Hazır NASA'dan bayqagan biraz xatarlik degan taşdan 10 ming taş var. Bu 10 ming taş davamlıq NASA'nınki kuzatishi ostida. 10 ming taş nereden qaysi ketyapti? Ashuni ko'rib o'tiradigan odamlar bor. Tekshirib turadigan, nimishqa desangiz, shu yashar qarab kelib qolsa agarda bir amal qilish. Endi amal to'g'riliqmi necha xil tanlashlar bor. Bu to'g'riliqmi NASA o'ynashayotgan ish, masalan, ba'zi kinolar bor. Bu kinolar ba'zi mashalaqi science fiction deydi, fantaziya kinolari. Fantaziya kinolari reallikni baldur o'tirib chiqara oladi bular. Yulduzlar urushi degan kinoda ehtimol ko'rdinglar, bir planeta bor, 2 kun bor. Miyada bir kun, oyada bir kun, o'sha bir planeta bor. Ash kinoni ishlagan chog'da hech kim undaq 2 kun bor yasharni balini uqmaydi. Keyin qarasa koinotdagi nima 20-30%dak planetalarning 2 kun bor ekan aslanga. Uni yaqin bayqadi uni. Ashuna. Endi 10 ming taş o'zida uçup yurdi. Hozir bir ahvol xatar, eng cho'ng xatari bor narsa nima desa, agar bir taş kun bojada osmonda kunning ishidan mandaq kelsa yer shariga ko'rmaymiz uni. Kunning nuri kuchli bo'lganligi uchun. Ashtaqa bir xatarlik bor. Buni o'tirib chiqib bo'ldi hozir. Ana bu tadbirlar to'g'riliq kinolarda ko'rsatayotgani atom bombasi chiqib etib, masalan bir taş shariga kelayotgan bo'lsa, yana bir olam uchuqini chiqarib yandan etib uni ya parchalab etish kichikroq bo'lib qolsa, cho'nroq bo'lib qolsa, qayta etib yurib, buniki kelayotgan yo'lini qaydirish atrofga. Qaydirib yasharga urilmaydigan qilib o'tkazadigan mushtaq bir kinomi bor. Ondan keyin yo'q xaltini bilan chiqib, kelayotgan tashqi kaydirib uni boshqa olam uchuqini so'rab boshqa ketadigan. Bundaq ehtimolligim bor. Buni NASA o'ylashgan narsalar endi. Shunga bu xatarlik ahvollar bor, lekin keyingi eng cho'ng xatar 2038-yilda bo'ladi yasharga. Lekin uni ehtimolligi bek to'van. Masalan, 1 millionda 1%dak ehtimolligi bor. Lekin darhol bir cho'ng xatarlik asli qolgan ahvol yo'q yer shari. Agar unda ahvol bo'lib qolsa, NASA dunyo bilan birlashib bir tadbir qo'llandi. Endi kishilar hozirgi bo'lgan yer sharining tarixini tashib yurib, her 60-65 milyon yılda yer şarını bir qatam taş urdu ekan degan yakuni chiqargan. Endi bu yerda chiqqan bir ilmiy maqola bor, unda deydi shu hozir 65 milyon yil bo'lib qoldi. Yer şarının yamir urildigan vaqti bo'lib qoldi degan işte faraz o'tirib qo'yildi. Lekin hozir biz qarab ketgan taş yo'q undaqda. Abatman degandek. Agar bo'lsa u allaqachon o'tirib chiqib bo'ladi. Endi nurg'un kishilar har xil narsani dapaqidi NASA ishi to'g'riliq. Agar yer shari xatar ostida qilib undan chiqib qolsa, NASA onu burunlab e'lon qilib aytadi uni. Mana xatar bo'yatida bir oy unda yashayolanglar degandek. Lekin unda ish yo'q. Uni yushirishning foydasi yo'q. Nima qilsa agar yuqori bir tashkil yasharni va raqobatga chiqib qolsa, NASA'dagilar bildigan gapdan. Ularni oldida boshlaydi o'ynashni endi. Ya bana qasam istagi deb qo'yib oldi. Aslında yer şarının başka şartlardan başında size haline geldik. Onun taş değer yürüdü diyen taş birbirine sokulup tankan halette yani topa halette yani çam tuza halette yer şarını düşüktürdü diyen de doğru mu? Yok, nime biz Samanyolu galaksiyada yaşaymiz. Biz yaşatgan galaksiya degan yulduzlar to'pi degan gap endi. Hozir kainotda 400 milyard atrofida galaksiya bor. Biz shuning ichidagi birisida yashaymiz, Samanyolu galaksiya degan yulduzlar to'pida. Bizniki yulduzlar to'pimizda 200 milyard yulduz bor. 200 milyard yulduz bor. Bu Samanyoluning eng o'rtasida bir qora o'nkur bor, aytib cho'ng qora o'nkur. Şu bizning galaksiyada her 50 yılda birer yulduz portlab turdi. Yulduzning ömrü var-ku. O ömrü şu kuyib kichikilab ang oxiri bo'lgan joyda portlab bu yuqul chantuzga aylanib ketadi. Uni kainat chantuzini deymiz endi. Uni nuri rasmlar bor, NASA'ning tatgan rasmlar.
Şu çantızan bağlığı raz. Lekin bu çantızanlar yer şarkı yetip geldi degen aşağı yok. Bir kısım adamlar yok. Yalgan narsanı taqıtıp oynaydiganlar bor. O'shani gapirib bor lekin haqiqatda falan yok. Biz turayotgan shu Samanyeli galaksiyani uzdimi? Her 50 yılda birden yıldız partlayotdi. Uni NASA resim tatgan resimlari bor. Bizniki Quyoshning ömrü 9 milyard yıl. Bizim kunniki. Kunning ömrü 9 milyard yıl. Hozir 4,5 milyard yoshga kirdi. Yine 4,5 milyard yaşı var. Şu hatırlamışsak oldu. Yo'q, bayamqi savolninki yana bir javobi bor. Sizlar degan o tosh to'g'risida hech qanday ma'lumotim yo'q. Chunki qanday endi qiyomat qoyim bo'lgan vaqtida tağlar bir-biriga urib, kukun talqab bular gitib bu haqiqat bilaman. Uningmi ashundoq bir sabablar bilan koinot bir ishlar o'zgarib, bir ishlar bo'lishi muqarrar hamda. Uning nimasini tafsilotlarni o'qimaymiz endi. Shunchalik bilamiz. Lekin bu tosh bunda izilib, tushib turib, ma to'g'risida men faqat o'qimabdi ekanman, faqat o to'g'ri faqat ma'lumotim. Hozir sizni anglayapman uni. Shu bilmagan narsamni bilmayman deyman. Ko'p rahmat. Ben özüm edebiyat okugan hamda tilovatga mazhar qiziqib qolmayman. Anchadan bir yaxshi nuqtani o'tirib qo'ydi. Bu yerda tabiban olimlari javob bersa bo'ladi yoki ijtimoiy fan olimlari javob bersa bo'ladi. Odam badanining tarkibiy tuzilishi shu ximiylik davr jadvalini o'rganish jarayonida nurg'un moddalarning miqdori o'xshash masalan azotning qancha bilsan 74 necha yana bir nomerchi agar shu odam badanidagi tarkib o'zgarib ketsa odam kasal bo'lib qoldi ekan. Men bir necha qatam doktorlar bilan bu to'g'risida paranglashgan pek cho'nqur yerlarga ketamidik chunki hammamiz o'rganganlarimiz az. Javobni endi oldindan anglab boqaylik. Ancha ko'p bo'ldi. Qisqa javob bersangiz. Ha, sizdan so'rayotdi. O nimaniki inson vujudida shu hozir biz o'zliklayotgan nizmatliklarimiz mayli o hayvonotlardan chiqqan ya o'simlikdan chiqqan narsani yeyizganda qaysi bo'lsin 7 tarkibga bo'linadi. Oqsil, may, kanat, vitamin, mineral moddalar, selüloza, suv qator. Bunu bütün dünya halkı bu yetkin narsını uzukluk deb ataydı. Hem de bu uzuklukun terkibine küçük parçalarında elementler var. Hazır şu biz mektep okuyan 107 element var da okuyup hazır ne kersek Türkiye'de 113 kadar üretildi o Türkiye'de ders kitapları şu varken. Meyli bu 250 bulat kessin, ne olsun şu yetin işine. Biz onu Uygur tabağında çok maddenin payda olan da parayımız yine kuyaş, hava, su, topraklar. Bu şunu işte 125 yıl, 113 yıl ilmet var. Bu insan bedeninde hazır pandemik arkalık 60 yıl tepildi. Kavan değil 60 yıl tepilmek ki yani tepil oldu da. Ama biz hemimizi badeyimiz Uygur tabağında 113 yıl hemimiz. Çünkü Allah Teala insanı çıkarttın, yarattın, atlattı, kurtup, takıp, çekkenler, hava çıkanda canlı verdim degendeki Allah bunu hemimizden yaxşı biladi. Anlamagan bu kardeşimizin soğan sualı da tabiat dünyasında 113 yıl ilmiyetin hemisi insanın vücudu şu. Dünya şu. Dünyada biz ölümüz ketimiz ahadın o yani toprakta ayrılırdı. Topraktan yarat özümlük olan hayvanattan bedeni götürüp yine biz geçirdik. Hayat zincirinde dağılmışız o. Ama 113 yıl ilmiyetten kaysi birisi bedeni kambutken insan kısa durdu. Ben onu düşünmem. Yani şunun için, onu toluklaş için Uygur cevabında insanın uzuklanışta birinci sağlamlığı saklaştığım bu sorusu uzuklanış. Uzuklanışta az olsun, türü kök olsun değil. Türü kök oluş ise, ben herkesin efendimiz ona sualınmış olayım. Mesela yıldızı sokulap getirip ya ömür ahırlaşkandı, yıldız kükün tatlan bulap, şunu da anladım kadar anlamam olsam. Yine bu şu yani dinledeki yaşardım bir gelelim de. Alem yine şarların bir hasta şudur.
tuzan degan yakında dendi bu. O kıtada yaşarmış şu mümkün. Hem de anda olan kalan çağda şu yıldızların terkibine biz istimal kılavattan yakin şu iliminde 112'de atavattanımızın bir ne türü yıldızların parçalanıp dünyada tuzanlığı için oluşu mümkün. Onun benzeri bizim bendenimizi oluşu mümkün. O bulap kalğanda yıldızların ömrünü ahırlaştırış arkalı bizim hayat silencerimizde onu koşup bizim bedendeki gözü arkalı bedendeki madde almışını normal halette etkileştik Türklük rol oynayan buluş mümkün. Buna tetkikat edemez. Ben ona tasavvurum bazen. Demek sirtin binası kemise Allah Teala asmanın binası Yahudi perdinde yanboğuna vermesi yerde. Kur'an-ı Kerim'de diyen yaptı ne düşenlerinde yanboğuna düşürpedi mi demektik. Başka nersin bağıya düşürken. Demek o düşken nerse Kapka, denizga, derya, hemiz düşürdü. Biz varamaydık yerde daha yavaş onu yeydi. Anındaki canlıklar yaşadığı yerki yeni bir canlılığın içine uzukluğu yine uzukluğu sınırdı. Onun bedeninden yeni bizim bedeninde sınırdı. Aşağı kılıp oynanıyor. Bu vaya sayılır bunlar neyse. Hem de şunu sebepten soğandan. Aşağı asmanda biz boğmuğan. Biz yaşavatman, biz yaşavatmağan. Şardın bina düşemdi o demekçiydi. Hem de kardeşimiz soğan soğan bu şu ağırlaşık tükenmenin müdahalen bir cevap verdim geldi. Köp rahmet. Vaktimiz kısıtlap kaldı şuna. Mikrofonu başlayalım bırak. Meteorit taş düştü de vatanda taş kısıtlığın köpek etken zamanlar boğan. Muştağırlığımı erken bir tepkisi anlasak. Değil mi? Abette ben de geldik nurgun asmanda bekçik taşlayacak. Biz uçup şögen. Bu meteorit deydi İngilizce. Aşağıda taşlarım çıkıp kaldı bazıda. Emniyette yoğun oturup görünmeyen taşların heki çoğunluğu yaran 5 milimetre ya ki 1 santimetre kilde çoğunluğu. Atmosfera kirgen çağda atmosfera bilen sürükülüp, küyüp bu yoğun şardak görünüp gidiyor da. Lekin yağ düşkende karsan intek uşak taşlar o. Bazıda uçup kep kaldığı var. Hazırki kadar o derse toxtab bakmadı. Arlap bu yerlerde ötken Rusya'dan düştü. Acaba düşüp kaldı andi. Qayerda? Altayda. Ular sanaslar. Şu uçup çıkan taşlarniki bazan parçaları yer şarındaki atmosferasiga kep qilib, atmosferada parchalanib ana yerga tushadi falan. Lekin u halqi abayda men degan NASA hozir qadar bayqagan 10 ming taşni chekirmaydi. 10 ming tashniki sharti bor, cho'ngligi to'g'riliq. Cho'ngligi masalan cho'ngligi 10 metrdan cho'ng degandek. Agar yer shariga tegsa, kam degan chaqda nihoyat eg'ir, nihoyat qattiq yer tavrash paydo qilgan. Bir xil cho'ng ziyon keltirgan taşlarni hisoblaydi, kichiklik kari yo'q. Siz sualınızı sorsunuz buldu. Assalomu alaykum. Yaxshi savol javob bo'ladi. Mening savolim Muhammad Yusuf ustozim bo'ladi. Men boshqa hurmatlarimni bildirib olaman. Tanlar salomat bo'lsin. Ustozimizningki so'zlagan nutqda biz nima edik, nega kelib qoldik, nima qilishimiz kerak degan nihoyatda mazmunli 3 savol to'xtaldi. Buning ichida bu Nasr Farabiyninki muzikan ekanligi to'g'risida so'zlab o'tdi. Men o'zim shu Uyg'ur muzikasi bilan gaplashaman. Shu tarafda Alloh bergan bir qobiliyatim bor ekan deb his qilib, shu ishlarni chekib yurayman-da. Ham savol bo'lsa, bizningki Abdurishxon Amannisoxon davrida yakan xonligi davridan tortib bizning hammamiz qavram bo'lgandek Uyg'ur 12 muqomimiz bor. Bu muqomlarimiz ayni vaqtda bo'lsin yoki hozir bo'lsin yoki o'tirib bizning xalqimiz o'r yashagan vaqtlarda bo'lsin, nihoyat bizning ijobiy rolini o'tab kelgan. Ammo men mana 50 yoshni oshgan bugungi kunimda holatda bu shu muzikninki islomdagi o'rni. Ya'ni ba'zilar muzik harom deb, hatto men biraz dutor chalsam shu yerda chiqib ketganlar bo'ldi. Men chalgan naqshlarning teksti men diqqat qilmay o'zim. Islomga yoki adab axloqqa moslamaydigan shahvoniy mazmundagi undaq naqshlarni men shaxsan o'zim o'qimayman. Ustozlarim menga ashuna o'rgatgan.
Endi savol qaytib kelsak, shu naqshi muzikaninki, ya'ni Uyg'ur muqomlarimizning, Uyg'ur san'atimizningki, islomdagi roli qanday? Biz buni qanday tushunsak bo'ladi? Bu shuni bir ustozimiz yaxshi deb bergan bo'lsa, bundan keyin texmo yaxshiman shuni tushunib olib, xalq uchun texmo yaxshi xizmat qilsam bo'ladimi? Bu her qanday bir millatninki aşina bir medeniyeti buldu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanında ayollar dap çaldı iken, dup deydi Araplar dap çaldı iken. Ayda neçe heyitlarda kızlarının dap çağayada kirip kalgandan keyin kişiler ya Resulullah'ın uyda dap çalıp oturamızlar çıktınlar mı anladı ya koyup bir heyit bu heyit degende çağsın deydi. Yani bir yerde ayalı Ayşe radıyallahu anha toygu verip iken Ensarlarning Madinadagilarniki qanday bo'ldi to'y Ensarlar buni naqsh etib birdi munda ataynakum keldik sizlarga deb naqsh etib birdi dab chepildi cheppadimi deb so'raydi normal bir gap hamdi u endi biz uni bakkaliqi ayramay qilganlik aslicha bu islom asli bir narsani ilqi mahrum qilish uchun emas chek qo'yish uchun kelgan masalan zinoni harom qilgan bo'lsa o'ylanishni halol qilish emas ticaretni halal kıldı, cazanını, üsümünü haram kıldı mesela. Her qanday narsanın bir çıkış yolu var. Hristiyanlık rahiplerine okşaşılıkı öğlenmegen, fakat hayatına tabii Xudayın bergen tabii o Allah Teala bergen tabii o insandaki bir zevkini yok kılışkını kılmaydı. Bu nakşi müzik degan hem millette buldu. Hatta en terakki kılmagan şunda kartelliklerini aşınamasın bir tayak olsun tarang kılıp bir kadar bir avaz çıkartken. Bu Arapların mesela kılıçını oynatıp aynen kılışı deyna. Hem milletlerin bu itiraf kılıngan nese bu. Ama İslam'da belgili çek koygan. Bunu çek koyganda milli mesela biz Uyg'urlarga nisbatan milli adabga zid kelmagan, islom axloqiga zid kelmagan bo'lish, ya'ni ado qilinishda to'g'ri yo'sinda ado qilinish. Masalan bir naqshi deylik, bir naqshi yo vatanni ko'ylaydi, yo bizning ajdodlarimizni ko'ylaydi, yo mardlikni, yo yaxshilikni, ishqa faqat insonlarga yaxshilikni madhiyalayotgan bir naqshi bo'lsa, tamam o halol dedik ama endi ado qilishga kelgan vaqtida ado qilganim nihoyatda chiroyli, mukammal kiyim bilan mudaq bütün kiyim bilen, chiroyli ovoz bilen, adab axloq bilan ado qilsa masala yo'q uningda. Ama ya ado qilinish chataq yoki mazmuni chataq bo'lsa, o harom qatoriga kirib qoladi. Men o'sha 2000 savolga javob degan kitobda buni yozilgan 3 ga ayrildi. Men uni ayrıgıchilik, men bir olim emasman, o'zim mujtahid emas. Men faqat shu olimlarning fikrlarini dalillar bilan elib akib qo'yaqlik. Buni eng yaxshi javob bergan kishi Yusuful Qardavi, o'tgan yil vafot bo'lib ketdi. O kishi 3 ga ayrıldı o kishicha. Biri halol naqshlar. Halal naqsh degan vatanni ko'ylaydigan, ota-onani ko'ylaydigan, yaxshilikni, mardlikni ko'ylaydigan. Unga o'xshash bizning vatanni o'ttanchi naqsh deydi, xalq naqsh deymiz, naqsh var ya. Biz uningda faqatla hech qanday bosh yomon g'araz yo'q uningda. Uni faqat qat'iy halol deydi uningda. Endi harom degani alqa kichik vaqtimiz anglaydi, seriq naqshi deydik, u deydik, bu deydik masalan bundaqilqi kishilarningki hissiyotni qo'zg'aydigan yomon ishlar buyuradigan va nimani yomon narsani jamiyatga yomon narsani ta'riflaydigan. Bundaqni endi harom deydi. Gap yo'q uningda. Aqlmi uni harom deydi, tushunami? Aqlmi harom deydi. Uni bilan mubah deb o'tirdi, yaxshi bo'ldi deydigan naqsh bor. Mustahab deb qo'ydi bu arablar. Mustahab degan gap yaxshi bo'ldi degan gapga savobmi bo'ldi deganlik chiqdi uningda. Uni degan gap desa, u fazilatni ko'ylaydigan kishilarga fazilat o'rgatadigan. Bunda heyit ayamlarda, qurban heyitlarda, ro'za heyitlarda, buni munosabatlarda aytadigan sog'lom naqshin deydi. Shu hamma narsani o'zining chak-chegrasiga kirgizib, haddini eshib ketmay qilsa bo'lgan gap. Endi haq tushunmaganiga hammani bir tayoqdan haydab o'tib, hammani harom deb aylanib qo'yadi. Masala ashaddan chiqildi ham buniki. Ya demak bizniki milliy an'anamiz, milliy san'at, ma'niki adab axloq, islom axloqiga zid kelmagan holda normal bo'g'inni cheklamaydi endi. Shu. Ko'p rahmat. Oxiridan Aziz Aysa kun haqimizda savol so'raydiganlar bo'lsa, savol fursat berman. Bo'lmasa boshqalarning bo'lmasa meningki bir savolim bor. Azizkas Bakir hadi.
Benim sualım siz Uygur şiiri kitabını tanımlamaktadır. Toplamaktadır. Tanılan şiirinizi kayısı içerisinde sakladınız. Şiir türü olsun, şairler olsun. Birincisi başlaması şiir anlaşılma anlayın. Bunun sepilişi, okuluşu anlayın. Okullarda bir kere obzor yaki analizda kanıtlı. Köp rahmet. Rahmat sualingizga. Endi o she'rni tanlash masalasiga kelganda o she'rning ismida ko'rilib turibdi, o Uyg'ur xalqiniki, Uyg'ur millatining she'rlari. Shu 2000 yillik Uyg'ur tarixi aks etgan, ya'ni yozma bo'lsin, ig'zak bo'lsin, ish bo'lmaganda eng az bo'lganda har bir 100 yilga bir asrga vakillik qila oladigan bulum asosiy Uyg'urlarniki siyosiy va ijtimoiy hayotlari, davlat qurgan davrlari, urush davrlari, ko'ch davrlari va hatto shu ikkinchi qatimliq jumhuriyat qurilgan vaqtda Qosimjon Qambirniki bir she'risi bor. Shu jumhuriyat davrida yozilgan. Tanlash masalasiga kelsak, albatta o'lcham yana shu Uyg'ur xalqiniki simovollik obraz aks etgan she'rda Uyg'ur xalqiniki asrlab bo'lgan. Buni asos qilingan bu andan keyin yana bir narsa shuni aytqim keladi. Har qanday she'rlarni bu bir she'rni tarjim qilish boshqa bir tilga bu nihoyat murakkab bir jarayon bo'libmi, klassik asarlarimizni tarjim qilishda nihoyat qiyin bo'ladi, chunki bu yerda madaniyatdagi o'xshamaslik nihoyat zo'r. Ingliz tili bilan Uyg'ur tilidagi madaniyatdagi farqi va ifodalash usuli tamoman o'xshamaydi boshqa bir til sistemasida, boshqa bir madaniyatda. Shunga bu yerda hamma she'rlar masalan muvofiq kelmaydi. Masalan Nurgul mendan so'ragan bo'ldi. Masalan Abduxoliq Uyg'urninki Uyg'on degan she'ri bor. Shundoq yaxshi ko'ramiz biz. Naytdi Uyg'on Uyg'ur deb. G'arbning mantiqasida u bir zo'ravon targ'ib qiladi. Ushqlam deb gapni. Inglizlar mantiqasida qabul qilinmaydi. Zo'ravon targ'ib qiladi. Chap kas degan yerlar bor. Bu she'r degan gap bu tafakkur bilan buni biz siyosiy she'rlar dermiz. Yana jangovar siyosiy she'rlar deymiz. Ammo mesela g'arblar yozgan, ammo bu qadar keskin yozilmagan. Buniki Abduxoliq Uyg'urniki Uyg'on degan she'ri mesela shu vaqtdagi sunib qoldim bir qozoq shoiri 1930 siz dedingizmi Abduxoliqlar so'zlashdingizmi bu shaxta? Bu o'sha uslub yozilibdi. Aniki masalan İlya Baxtiyor deb Qozog'istonda nihoyat atoqli bir shoir bor. Shundoq go'zal she'rlar. Masalan men seni izdegan aqula ko'lga tashna bo'lgandek. Men seni izdegan nima yomg'ir qurg'oq zaminga tashna bo'lgandek. Shundoq oddiy tillari, ammo bu yerda shundoq cho'nqir bir mehr-muhabbat bor. She'r demak, u muhabbat demak, u tafakkur demak, u insonniki ta'siroti demak. Shu bu yilqi o'lchamlari gapni qisqasi ingliz tilida u ma'nini ifodalash kerak. İngilizlar onunki o'qigan vaqtda uni huzur olish kerak, tushunish kerak. Masala shu. O'lcham shu. Rahmat. Ko'p rahmat. Boshqa savollar bormi? Unda qolsa meningki bir savolim bor sizdan. Siz ham she'r yozasiz, ham she'r tarjima qilasiz. Odatda she'r tarjima qilinamdi yoki tarjima she'r bormi deb bir munozara yoki shunday bir qarash bor deyman. Ya'ni she'r tarjima qilingandimi amaliyotda yangidan yoziladi. Chunki aynan tarjima qilib bo'lmaydiganligini boya o'zingizmi dedingiz. Shunga bir tarjima she'r qanchalik tarjimonning asari, qanchalik aslidagi shoirning asari? Siz bu texniklik jihatdan murakkab bir savol so'radingiz. Buningga ha yoki yo'q deb javob beramiz. Masalan, mening o'zimning tajribasini olsak, masalan, hozir misol keltirdim.
Masalan, Navoiyninki g'azallari bor. Tercüm qildik. Masalan, eng bizni qiynalgan nuqtam klassik g'azallar, orzu vazili she'rlarni tarjima qilish bo'ldi. Haqiqatan qiyin bo'ldi. Shu she'rlarni olsak, masalan, balkim 90% yuqori hisoblaymiz, shunga yaqin keladi. Masalan, modernizm, ya'ni Chachma erkin qafiyat yozilgan she'rlar vardır zamandaki. Bu tercüme mesela İngilizlik, sizler şunu dikkat kıldığım, İngilizlik tercümanlar, İngilizler neymi için modernizm, yani modern erkin qafiyat şe'rlarini tercüme qilish amroq. Onu til addi. Naytil addi. Bu bugünkü til o. Onu tercüme qilmak oson. Mesela Eliya Baxtiyornikini ben misal qildim, mesela seni izlegan. 99 chiqqan inglizchaga. İngiliz tercümesi. Aynen. Şu hazır zamanın tili. Navoiyning klassik g'azallar 90% yetmaydi. Çünkü bir yerde qaytadan yazılamdı bir she'rni, bir millatning she'rini, bir millatning she'rini tercümesi qayta yazılamdı degan gapga qo'shilmayman, tercüme qilinadi. Tercüme o sifati şu tercümanga bog'liq, şu tercüme qilingan tildagi madaniyatni tushungan insonning qobiliyatiga bog'liq. Rahmat. Ko'p rahmat. Undaq bo'lsa 15 minut ara verimiz, 15 minutdan keyin davomlashtiramiz. Assalomu alaykum jamoat. Erkin Sidiq akamiz o'zining kasbiy jihatda natija qozongan Uyg'urlarning faxrlik odam bo'lsinsa, ham ijtimoiy sohadim yana jamiyat arbob sifatida keyingi yillarda Uyg'urlar uchun nihoyatda chiqishlarni qildi. Buni biz bilamiz. Erkin akamiz uchun har qanday bir mukofot sovg'a bersak kamlik qildi, ammo bugun u to'g'riliq emas, balki Erkin akamiz bir yil pensiyaga chiqqanligi uchun bizning oilamizning kichik bir sovg'isi bor. Pensiya yashini qutlash uchun. Shunga Erkin akam oldi kelsa, biz shu sovg'imizni bersak demoqchi, shu fursatdan foydalanib. Ko'p rahmat, bu qimmatli. Vay mübarek olsun. Erkin kamni yigit qilib, andan keyin pensiyaga chiqardan doq. Ben bunu pensiyaga chiqqandaki buni taqdim qilish sabab Uyg'urlar uchun texmbek bilin bog'lab chaqaraq chiqsin demoqchi. Oy, men bek bakakanman. Men endi shaxsiy hissiyotimni bir ifodalab olay. Erkin Sidiq aka bizning oilamizga nisbatan, menga nisbatan Erkin Sidiq akamni maktab bitgan vaqtidan tortib taniyman-da. Ruhiy jihatdan. Erkin Sidiq aka doktorlik bo'lgan, qachon doktor bo'lgandan tortib bilamiz. Voy, Erkin Sidiq deb bir sifatdi. Doktor bo'libdi, birinchi doktor, Uyg'urdan chiqqan birinchi doktor deb men akam ajoyib tasvirlaydi bu Erkin Sidiqni. Keyin shunchalik orzu qilib turib, akamda dokumentga erishib, bo'yu safarqirchilik orliqda akam tugab ketib qoldi. Ko'rishish fursatiga erishamay qoldi Erkin aka bilan. Bizningki ailemizde bu Erkin Sidiq'tan ibaret bir bu jumaloq mudu, dumaloq mı, töças mıdu degan bir odamdek emas, bir ilohdek o'ylab ketdik. Bunda desam, bunda chiqib qoldim, hozir xafamoqlar, ilohdek emas. Aştaq bir g'oyibiy istak bo'tdi. Keyin Amerikaga borsam tepib olaman desam, o Amerikani topib qolmaydi ekan. Men boshqa shtatda akamiz boshqa shtatda yashaydi. Ya'ni shu Erkin Sidiq nerede deb judim, lekin ish izlarini texnik ko'p angladim. U chaqda yo'ldashim degildi, aniq qotdi, ma'niq qotdi deb. Bir ko'rish orzuyim botdi. Halqi bir alomat doktor, halqi bilim egisi deb. Keyin biz Facebookda aloqalashdik. Aloqalasak bu alomat bilim egisiyle emas, alomat bir
insoniy axloqqa ega bir inson ekan. Menga shu jihatdan dahshat ta'sir qildi. Dedim, mening akamning shunday ko'rish orzusi bo'pti. Akam ko'ramay tuyab ketib qoldi. Degan bu akamning hasratini deyishim hamanim shu xatimga javob berdiki, mening ko'rish orzum bo'pti, men borman. Tuproqlashib borman dedi. Amerikadan Shvetsiyaga kelib, mening ko'rish orzuyimni, akamning ko'rish orzusini chiqib amalga oshirdi. Bu osonlikcha bir bo'ldigan personality emas. Shunlashqa men kishilik shaxsiy kishilik nima deymiz? Oliyjanobligi, kishilik fazilati uchun men bugun rahmat aytaman. Tabriklayman. Aldı çıkıp alayla. Evet, çıkıp alayla. Erkekler mülakine atıyorlar. Çıkalar ayrılmış. Yaxşı köməkdim. Cip qılmaşmaydıkəndən bunda işlər Yağılqıncaydı dumanlım hep içinde. Gülse bir an.
Allah'ın andan karşı özümüzün gayretini tileyine. Aldı bilen bu programını uğurlaştırgan ustazımızlarga ve ziyen barlık sevdaşlarga köpten köp rahmet, berketler olsun. Şundak yukarı trendin kelgen, yakından jiraktan kelgen, tor tutullarda, kitaplarda bizim takip edip atkan barlık braderler gibi hayırlı günler olsun. Şimdi yukarıda mevcudatlarının ki rahat yaşını talep edeceğim. Bunu izah edeceğim. Düşüncemde mevcudatlarının ki rahat yaşayışında dost düşmanını fark etme yaşatlandığımız ki de düşünüp kalmanlar. Dost düşman var, zalim dizgici var. Sizinki bir iş yardımı yetti. Depre hem de 1947 yılındaki dadam rahmetlik ile akşamın ona aşık oldu. Akşam rahmet bizim bağ müvekkili vardı. Müvekkili vardı. Her çıkıp çıktı. Her çıkıp geçendeki onu ne kıldı da hem de. O herinki biz üzümüne koğulunu acap koydu. Öyle saçkan çırdı, pak çırdı, yekildi orğunu. Aşağı olgandaki bir ulğun tepsiki ot koyuverdi. Ot koyup da dadam kapılap gitti balam. Çatak kıpsa. Onun ot koyuverme baş usulünden bir kartı vay itip çapılıversen anlattı diken. Ot koyuver işte bulmaydı canlılık nesiye. Dedi yok akşam dedi ki bizden bu küçük bir beğimiz var. Bu 5 kilometre tereddüde bu ağaç tereddüde üzüm, şaptulla, encülü var ki onun ki yemeyiz ki bazağa kapırıp satı diken yüzü açtı. Her köyümüzde onunla bir neklisi var balam. Ağzı şaltak her neyat gitmedi o. Dileme neklisi var dedi. Ağzı şaltak her neyat gitmedi o deyip köye yedi vurdu, kovalaydı. Hedef çıkırdı. Bizden bu yurtlar sınırlı hem de. Hem az oğa çıkmak kılmaymış ki. Her işininkine tedbirini çağrısı almak lazım dedi. Şunu dedim bir ders aldım ne. Demek ki o yurt o atış diyeceğim o beşiğim diyeceğim yuvar yok. Şunda bolsun mu hem de edem ağız çaltak her ne açık spor deyip şunda nekles vakinde şu köle yazı gibi kolay diyecek. Şuna benim demek şu oğlum böyle biz hem dava kılıvıtımız her işini kılıvıtımız hem de. Hem birlikte bir niyet kılıp iş kıysak bulut da birlik kendine taleplerimiz var. Ben şu ahırda insanların birlik itibariyle öyle yaşını talep kılına dedim. Buna bir izahat vergen buldum. Hem de ben esilde köygen bilgelerin asas kılıp evlat miras doğrusu da tefekkür teşvikatının küçük doğrusu 2 yıl binas yazaydı. Bir niyet kıldım da yazdım. Onu yazıp endikinde bir ikinci hükümümüz yok. Uygur Türeştürü'nü tapşırıp bilişine ikinci anla Gülşen Abdülkadir hükümümüz yok. Batırcan. Bunun bir hemkarlığı da bir royap çıkıp kaldı. Abdünyaz hükümümüzden müstema kitapını verilipti. Bu münasebetten de rahmetini bildirip olayım. Allah razı olsun. Bunların bir bereket Allah erzim icra kılsın. Köprüge rahmetini bildirme. Hem de benim bu şu okumak diyeme gitmeden daha kaynap içindeki sözlerime hem de yazganlarımla kitaplarına okşaş çıkması mümkün. Ağzımdaki özenmin çalış kâgerlerine bu sözlerime hem de ongallarımla hayat oylagallarım doğrusu da. Şuna bazıları ilgisizler çıkıp varsa hem anlaşılanların Türk okşuna hatta bir tenkit fikirleşine sual soruşuna talep kılına arzu kılına bunun bildiği olay. Hem benim hayat oylagallarım doğrusu sözleşem ama elhamdülillah ben Mahmut Tohtu Amin. Benim ismim Mahmut Tohtu Amin. Yaşlık memleketteki yaş balık aktım Tohtu Akon, Tohtu Cim'de. Kim bazı münasebetlerden özgürtüyorduk. Mahmut Tohtu Amin oldu. Bu isimden nurgun mehanesi oldu ki. Anam rahmetli bu 10 için tevellet kılıp şu top ölüp gidip şundan kılıp mankegen tohtap kalsın diye bir isim koydu. Bunun bir hikayeleri var. Hem de ben bunu müşrik gay hem de
Bunun misalları var, hikayeleri var. Hem de su epkas toksap kıldığın, tokta isimle Türk'ünde başlayan. Manda örpade, hurafi işlemim var. Ama anam dedem onu da korkmadım ki toktap kalsın diye gözümüz görünsün diye şunlarına tokta ismi koygan gepken. Ama yurttuğum Kaşgar Sullu. Kaşgar Sullu kışlak mərisi deyimiz. Hazırlık adresi Kaşgar vilayeti Konuşan naisi. Lengayizya Sullu Konuş'tan 9. ket 1. məhəllədədir. Xitay parçalab bu deyir. Bizim vaxtımızda Kars yok. Kars məhəllə, Kars bek qaraysa tügey. Aç parçalab Xitayın qərize, parçalaşkında dep kaldım içimden de. Tanrı üzerine oylap Kars'la. Aşnağı bazı adresi aşağı. Endiki benimki benim ismimninki hem daha bayık değildik. Kömüsüne gariz aşağı. Bunun memur başkırışı olsun. Tamamen aşağı okşumaydıgan Xitay işgalçılarınki bizim parçalaş namıda her xil güvenlikçi deydik, komsit deydik, jimi deyip daha deydik şöyle nam koyup parçalı verdi. Eslide unda emez benim köyünüm. Ben degende yok. Məhəllə şuna bizi tıxaq birbirine. Yani yapımız Kars bek kayleyse, Kars 105'e, Kars 13'te tübütüste. Şuna ben 1950 yılı bu içtimai hareketler başlayıp gitti. Başlangıç mektep vardım. 48. yılı medresk bağlantım. Medresk bir yıl okuyan deyikirler. Bu Xitay işgal hükümetleri Magonsen'den. Hükümet kepti o, hükümet almıştı o diyen gepini anıldık mesela 49. yılı. O hükümet almış kepti o diyen gep hem de Türkiye hükümetine, Türkiye hükümeti diyen Gomundan hükümet. Türkiye hükümetine Gonsen'den hükümeti ilgilenlikte ötküzü baktı o diyen gep hizmet kaldı. Ben hizmet çoğun başka. Şunun ile Brezilya'da mektep medresk verip bağmay önce buldum ki başlangıç mektep bağdık 50. yıl başlangıç mektep keç kursu diyen gibi peyda oldu. Başlangıç mektep keç kursu diyenler hem de çoğunlar keç kursu sabah çıkıp bir işini kıldı. Küçükler mektep bağdık. Şuna kılıp penli ders, dini ders, Allah okuduk. Uçak okuduğun derslerimiz yani okuş tel, hesap deyimiz, tabiat dersi deyimiz, din, ahlak dersim bağdı uçak başlangıç. Din resmi uçuşta. Mesela sürü savağlığına, kelime temcid, ayaklık sürüne uçuşta mektep, başlangıç mektep. Şunda bir zaman ki bu. Xitay'ın aldığı vaktim ki bilmem hem de. Küçük vaktimiz. Gimnastika, gazel, nakş, usul, dediğim muşna dersini okuyorduk. İnşaat diye bir dersi vardı. Şunu beşimizin köşe aldık hem de. Şunda kılıp içtimai hareket başlanıp gitti. 50. yıl deyin ki la. 1950. İçtimai hareketlerin ben nimisini depreyim ben yazıp koydum. Yer ıslahat deyimiz, icari kemek deyimiz, terkip arış deyimiz. Ama terkip arışkanla bir izahat versem, terkip arış kan dağı olduysan baştan boyak şunu meclisi gelmiş katına. Terkip arış diyen hem de bu izahat versem yalan diyen dedi. Birincisi yalan diyen, ikincisi kendi kal diyen, üçüncüsü tüven otur diyen. Endiki otur diyen, allık ort diyen, yana allık ort diyen, endiki bay diyen, az yerine ila icari kıkışı, pumçek, enen ya zonu gel, burcaca buna 5 yıl olsun kiti vurdu. Bu şimdi hakikaten terkip ağırlı diyen gelmek sıkardı. Terkip ağırlış oldu. Enen dedi bu 65. yıl gelgende Seybid'in dedi ki otur tamını çekevettik dedi. Elke 3 otur var, otur diyen, tüven otur diyen, allık ort diyen. Şunu gücünü ele tuttuk. Otur diyen, allık ort diyen kaldı. Şimdi 1965. yılı bu bir siyaset emleşken oldu. Şunu da kılıp ben hem de içtimai hareketi başlayıp gitti aygın desek hem de onunki. Hem de şuna Çavuşen yardım bir şey oldu. Hem de ki aş setiliş oldu. Laf kutuluş isteyemez. Laf kutuluş gruplaşından başlanışı. Grupluş, hemkarlışı, başlangıç mektep, başlangıç kooperatif, âli kooperatif, Sedirdin'in gün işte ben yolda koydum. Sedirdin'in gün. Sedirdin diyeceğim ama Gulcu'dan çıkan bir emgek kahramanı ki şu zaman oldu. 57. yılı, 56. yılı. Bu adam Sedirdin'i bir yılda 360 işletti ki var Sedirdin'in önümüzdeki bir yolculuk vardı. Ki ansak mı 62. Dolayısıyla mallayacak bir ses kaçıp gelmiş. Onu hep anıldık kapı. Mağdurmuş ne oldu? Şimdi akıl kızılıştaydı, mutkaçlıktaydı, eşilip sayılaştaydı. Hem kılıp baş eşilsindeydi, muşna gebcek buluna gibi. Muşna akıl iş hareket başlanıp gitti. Hem ki töz yandaş yoktunuz dedi. Bu her birisi bir içtimai hareket bir yılda ölüp anlayacak. Endiki töz yandaş yok işte kamunla alış dedi, aşkına oldu dedik. Şunda kılıp çoğun seklep bilgiler. Şu oturada açlık belki
rehber degan bir paydo bo'ldi. 58-yil, 57-yil arasida açlık rehber Nurmuluk. Bunu ben işlemeye sebep koydum. Şurada qilib bizninki 58-yil kelganda Qashqar bilan mavi Sevit o'sha temir yo'l yasadik. Temir yo'l manda ekildi deb manda ma ikki ekildi. Ma nima bilan o'shalar ma dedi. O'chaq ma lenjo bilan manda ekildigan gap yo'q. Manda ekilmiz deb Sevit tizimi bor zaten. Bayatdan ham nima dedim-ku shu o'qish masalalarini çok Sevit nusxasi etdi. Shunda qilib o erkeklar ham delikdek nima qilib Sevit temir yo'l yasadik. Temir yo'l qurilishi ketgan gapimiz yo'q. Hozir bir adam og'ziga olmay shuni. Hozir mening jutumda sulliq degan temirning yo'lning iznalari bor. Sevitlarni kelgan Qashqarga. Bütün Qashqarlarda 12 naise, yeni bu Şinjan boyunca erkeklendirdi. Bütün Gundupaylarga turmada qolganini ishlatdi, ashuna qilib yasab tutgandan keyin Sevitlar ma Xitoyning nemisi buzildi mayliq. İttifoq bino oldi deb shuna yo'q oldi. Istab ketdik. Nurg'un uyimali tog'daryo. Köylük sağan, tağın teşken, nurgu ziraat, nurgu meydanlap ketdi. Hazır kelişi işim yanıdı. Men uyam şunun nemisi to'g'ri keldi, yo'l tepsidan kelib qoldi-ku temir yo'l. Shuni bir adam unutib qoldi da, mutlaq shuni degim keldi men varsaga qasamliga. Shunda qilib siz bilsa, aniqdan ki şu ko'ngizni pipan qilish, mingizini pipan qilish, shu joyni qarashtirish, xususiy qarashtirish, shu joyni pipan qilish degan harakatlar bor. So'sakdan şey hareketi. Mustaqim 66-yil medeniyetni qilib boshlanib ketdi. Shuna 76-yil medeniyetni qilib bo'ldi. 3 yil oraliq, 3 yil aşağıçılık bo'lib ketdi. 59-yildan 63-yilgacha. Naz kabi aşağıçılık. Bunu mu desek jiqib adamning vijdoni daymanmaydi. Men endi qolgan gapni siz bilasiz, 79-yilda o'zgarlik tizimi o'rnatilib ketdi. Ana oldidagi medeniyetni qilib, mavshu o'lgandagilar medeniyetni qilib oxirlashdi oldi. 79 mas'uliyat tizimi o'zgarlik tizimi o'rnatilib ketdi. Buni aqasini bilasizlar, buni so'zlasam. Ma'lum tafsilsiz chiray desam, vaqt masalasi vaqt keldi. Men mavzusini deb qo'ydim bo'lgan harakatni. Endi men Turkiston diyoridan oziq so'zlab beraman. Turkiston diyori hammani bilasizlar. Sharq Turkiston diyori, Turkiston diyori deymiz. Buning jug'rofiyalik qimmati hammalarga ma'lum. Hem nersi bor hamda. Neçe xil metaldan da dünyada neçe xil wolframdan tat, altın, kumush, zumraddan tat chiqadi, sizlar bilasizlar buni. Endi mening to'lg'ay yedim sulluq. Sulluq desem, ma tarixlarda bu sulluq yurtda Qashqar Mahmudning kitobida bog'i, Qashqar Mahmud kitobining 606-betda sulluq degan, ya'ni yayloq, mol sug'urdigan ya bir ko'nishan narsa bir yurtning ismi deb hozirlanib ekan. Qashqar Mahmud kitobining 606-betida bor. Qalasama bor. Demak, bu yurt o'zi sulluq degan bilan ana bütün podshohlarning, hukmdorlarning ko'zishga yutgan. Men bunu desem ta Mısır'dan tatip, İran'dan tatip, hemmisinin hikaye nimeleri var. Men ikini sözlep birinden maddi tevilen aşağı bunu. Hem de Abdülhamid Sultan mı diyen mi şu yakin hükümet kurgan mı derslep şunda Semerkand'da hükümet patparaklıp ketken diken kilip Qashqar'a kelgen Qashqar'ın bizim şu derya var, Tümen deryası. Selkek bizim yukarı kalap menip bizden şu sulluq diye yutup bir. Bırakın turup küçük yutken, peyz yutken deyip ütüp gittik. Endi yağıma kupullar hocam degan manimin var İran'dan kelganidan keyin. Zaten hem medeniyetimiz mazar maşayihni tatip şu nemiga taqalgan. G'arb tarafga. Misr, İran şu Saudiya Arabistonida taqalgan taraf. Men bunu demoqchi. Xitoylar haqida aloqamiz yo'q. Endi bir mazar meselesini desam, ma'lumda chiqadimki şu mazar aziq videosin borkan. Şu mazarga mening ota-onamizning bo'g'inimiz hukmat. Anam dadamning mazari bu Malida muşu. Anam dadamның maziri, o mal mazarda muş mazaga, Buxzimen mazir deymiz. Bu Xotin kişinin maziri. Mısır'dan kelgan mazarga, bu anam Buxzimen dedi. Az şu kentninki esimi bu anam kent. Bunun tarihi nayte uzun. Bu Buxzimen maziri Mısır'dan kelgan mazar. Bu yerga mening bilishimcha 57-yillik kelgan, 1958-yillik kelgan. Bütün Qashqar şəhərininki Qashqar o alt şəhər deyimiz o çağda. Alt şəhərin adamları çıxıb tavap qıldıq deb her ayının nima? Her yili üzüm pişiğida, yani 4-5 şembe çıkıdı ekan, 5 şembe kunlikda. Endi qasi örbadı 5 şembe çıkıp üzümü yapıyor, üzümü seyir qilib chirkitdi. Şunu rahat bilaman. Hatta akam şu bir qozon qo'yib. Endi belki chiqqandan keyin bütün öpügələr Qashqar şəhərinin alt şəhərinin bütün sev sodisizlik
bütün aşı mesul məriflə höpüge deyimiz, hükmeti edilğanlar. Hatta Ömer Dammallam, Kaşkanı soğan Ömer Dammallam diyeninin çıkkını bilmezler, üzüm sayısı kılıp. Meşkacım diyenini, biz arak tukallarımız oldu. Endike ma engen bay deyimiz, ma upaldı, cenk kılıp, ma şulatın kulağını bitarmak olab. Şu acanın aşağı çıkıp bir atını ustuvagallıkını bölüme. Nasrak? Hem şu 40 neçincilerde gep koyamdı. Şunu demek boğum, bu maza şunda uluq. Mazakin hem Kaşkanın tarihi eserlerini okuyayım. Ben hem 2000 yıl deyinken, ben 91. Türkiye'ye geldim, 2001 yıl deyinken, şu memleket beriş nisip oldu. Ben kerdime ölüp görsem atarım kaçatay dedim. Bağdım geldim. Şuna 2017'den berip gelip durdum. 2019 yıl geldim. Ben atanamdaki mazırına məlini ötkep aşağı bir maza kıldım hem de. Gümbez kılıp, hele zor iş kıldım. 300 bin yen haclep kıldım. Bak kıldım, çıkış kıldım. Mecliste töre avtırsanız östen var. Onu toket geldim. Adı bir şey məlini. 3-4 isim yağışlık kıldım. Yani Çeşme'de bizim belki onunla su tatıp atağını İngiltere 20 metre yantıya İngiltere'de geldi. Şu anda bağ yasıdım. O bağ yasıkandı ki o bağ mevkisi de 3 tür bağ. Şapkı, örük, üzüm, ana, şimdi meğerlik, yanak, hem nesi var. Hem nesi mevkide koydum da müneccimle kılıp. Gülünün merkılını kıldım. Mesela kızıl gül deyimiz, ana gül deyimiz. Cihan biz ya, cihanla gülünü ulap baktım bir müneccim. Bir tecrübem var. Ancak bakıyordaki bu ravr üzümlükçide, mesulakçide üzümlüğe pişip ketken aşağı daha tek bir çıkalla. Hotulacık çıktı. Hotullama da üzeri hotin şu olacak her serşembe günde neme kıldı? Başlaraydıgan bir nemelerini ilim köçek, tağak sürüsü eşik boydu şu yerge. Şuna bir adisi var ki. Endi bir toğmaydıgan kalan bir ağaçtı var hotullu çıkıp serşembe günü çıkıyordu. Kağa vaxtıda hem daha şu yıldan 4 hepsi, nime? 4 hepsi şu Kaşkanın bütün edemleri aşağı hayırdıgan baza hem de. Bu gem tersi şu yer bir cay imalat kıldım ben diyor. Gümbez, kök gümbez kılıp tümüyde Simnut'ta maşadi körümüzden çakılga yere. Aşağı kılıp yakında takıp bir yerden arkalık bunu tepelip aldık. Bunun nemisine berdik videosu bağmışlardı. Muşu gümbez, hem şu Mısır'dan gelgen gümbez, Büküzümem diken gümbez. Ama peşten ben kıyıgan maza gümbezlerim var, bağla. Şimdi çekip çıktı. Xitay'ın gelize asarı etekini yoktur. İzini yoktur esle. Yani bu maza esle dedim ki bay uluğla her kadar gözüküyor yok o. Kaç Türk, bütün Türkiye ziminin her yeri boloklar bilirsin de. Şunda olgan diken, ben şunda kıysam, şunu aklıma 2021'de çık veren kılıp. DVD'm, meslek edem çıktı, sürüş kıysam. Nayi konuşurum diyeyim hep, çıkıp çimden falan işte. Bize oğlanın ki, mesela imza edip var, dava dersini yani xatva edip, veren kılıp çıkıp. Nayi işim yandı. O bir bağ, 15 mokil verdi. Nurgun pul kıyılgendim. Hudayım bulgaması alına derdim inşallah. Emin başta 150 moya aldım. Ben bir yer yıkan boğandı ki. Aşına kıldık bu hikayeler yık ustularım. Şuna kılıp dertlap kettik. Türkistan'da. Bununki neymiş bir dakika. Endiki ma ikincisi ne ağırlıkı başka İran'ın Kutlay Khanı yok. Abdurrahman Sultan bir devletin poğaçayların bazı vücutta. O bu hikayeler bu. Ne matiten depersem matite diyen kısproç bu deme. Bu Kaşkanı soğan matite. Benim de 33. yılında bilirse Sağdağlı hükümet soğan çağırdı. Bakın şunu aldı kendine belki közüşüp hükümet o suluk diye yurttan hem de başta su var. Şehirleştiğine söküldüğün. Öztan var şehirleştiğin. Avut Öztan, devlet Öztan, Öztanlar var. Şu an közüşüp ya bolak boğazda şu an da öy imaret kılıp soğuktu gümen. Körüp tuttum. Kendi ağzım var. Madde tulum saçkan yepti olmaz. Halka Allah'ın köpçe açkan. Hükümet, yeni hükümet sağlıklanmalarından korkup lenge öyden marap yatkan. Diye ben neksin bak ki koşaklarıma. Aşına isim de az bir kalışım ki. Aşına kılıp bu Matitiye diye uyanı igelip kıldı onun yak tümesiz canı askerleri igeledi bizim. Azrakından onu kanunde benim köyüm Gomuz'dan askerleri igeledi. Şunda kılıp bunu Gomuz'dan adıma Gomuz'dan askerleri ötküzü oldu. Kaça ötküzü oldu sana 1949 yılı kelgendiler. Elke pensiya çıkan 40'tan Gomuz'dan da esirgi çıkıyor. Kadın aşağı yıkıp aşağı ne kıldı? Ya boğandı ki bir devletten kalan bağ, zemin, yer var. 1962 yılda bizimki şu kentizin hem şu çağdaki 3. kent diye tarzı 9. kent olup kaptı. Şu anda 1000 moyanı 40 milyon seçip aldı.
Ming moyanı şu. Aşağı bir bunu etecekki 49'un tüven diyecekken, kuruluş işlep çıkış bunun tüven diyecekken, nemeye cık gibi varken bunun etecekti. Şunlar hep bir çapanı ki yüreğde aşağıda yani ilerlep, lakin halkının tomuru açma ama kanma, su diyen kanma tiba baktım bak, kanının ki 90%'de 90%'lık su. Şunlar mı acan? Hem de şunda olgan diye suni egellep algan diye o herbi degan chiqsa ochidi ekan. Bizning dehqonlarimiz su har zaman to'liq bo'lmaydi. Boshbaharda yag'vanada bug'doy teriydigan qo'noq terganda vaqt bo'ldi, navbat bo'ldi. Shu chog'da suni rahat ichayotgan dehqonlar mo'l-mo'l aytizini bech qaylab turayotgan shunda oshqon suvini tutib ashlar qildik. Hozir 1000 moyani 62-yil setib olibdi. Hozir 5000 euro qilayotganda men qizimninki bolalarning uyiga yaqin manda yo'lda menib 2000-yillarda 2014-15 yil borganda bolam uyda kasildi bog'diki meni to'g'ach shoplar yo'lda mangadani buni buraydi gap shunda qilibdimda bizning dehqonlardan bor yo'q anda uningda huquq bor dori bor kimyo o'g'it suv bor eski hükümet esker, pagollar bilimleri var. Anda olgan diken onu da gelmez diken diye halbuki çağırdım. Hatta şunda ezdik ki çoşku vakti muhtemelen saran kıtayla. Medyetin kılağı da bizim dihallık vakti oldu. Bunu hemen bilirse. Medyetin kılağı ki maaş ölgen ki jıgı oldu. Bunu kanda oldu bir siyaset oldu mu çoşkunun tapşırıp verdi. Endiki çoş tapşırıp vergen ki ay nerede? Çoşkun semirti düşeceğim kaynaklı. Biz dihallarında buğday xemin deyimiz, konak xemin deyimiz, zıgı xemin deyimiz, şal xemin deyimiz. Şu xemanlık xemineti sorup çakkanda topan depimiz çıkıda. Yani deni meclik şuduğun, şamını eklit ez şuduğun, oturdu bir nasi kal, topan deyimiz bunu. Şuna çoşkuk verip, her daha diye gönşük vezip kılıp, kilosu 3 pon. Kilo makyajın mı? Kilosu 3 pon. Muşunda vezip kılıp, seti bak, çoşkulların semirti dedi. Bizim dihanın koygan kalığa versek mi semreydi? Her bir emez mi? Bir parça elip düşken, gönşükün mandakat verdi falan daha diye versin, tutar şöyle. Aşına könlü köydük. Şoluğa şahit oldum hem de. Hem şunu demek yoğunum hem de sıllık, hem şunda bir jüt hem de, şunda bir jüt. Hem de bunun misalları edecek hem de Kaşgar Mahmut'un ki bizden aşıyor jütne erzağalık doğrusunda gebini bayağı bizim hem de ne bir şiir ne bakayım onun ki nemisi nerede kaldı bir okup verirse gibi bir şey yazıp çıkın közem çelikte. Yurtumuz alnının yurtumuz alnının ecdatının makanıdır. Fakirlen dünyaya Mahmut velçizinidir. Vatan sevgisi için kiminin alnım diyor. Diye bir şey yazıp yapıyor. Hoşap gitmeye yap koydum. Şu yurt şu Kaşgar'ın ağzı uzatkan yurt biz ne yap çoğun oldum büyüdüm. Benim demek ki oğlum şu diyeceğim emdim abi yurt doğrusu da. Emdim ben nüfus doğrusu da pişke sözler. Nüfus doğrusu sözlerdiğini hem de şundaklı 1945 yıldaki evvelini hatırlayalıydık emme. İsim kilbanda oylansam. Pişke sorsa takım cevap verdik emme. Sormuşsa üzerinde oylakalım diyorum. Hem şu çağda hayatını eşlisem hem de. Hem onu bilse. Bu şu 45 yıldaki emme Haman Muştay Mısır'da işgal hükümet çağırış Allah'ta. Hayat ta 60 yıllık desek mi? Hayatını tebliğ gördüm ben. Tebliğ. Hem hayat tebliğ. Ben bunu tecrübe gördüm tabi. Halkının kolu paspor, kimlik diyen gap yok. Koçen'den çıkamdı, Kaşgar'dan çıkamdı, Aksu'dan çıkamdı. Namlılar pınarı çıksa çıkıra diyen bağ yok mu artıksa oturaz yerde. Helen varamdı, bu Karachi varamdı, Dihli varamdı, Afganistan'ın Kabil'i varamdı, bize Encan varamdı. Dedim 8 katın bağdım dep bakayım bana. Ay Encan 8 katın bağdım. Öyle selamcılarını kötü falan mı? Çin'ine, çaynakına, ligenine, kazanına şu an et yegen, yüzüp et yegen depte. 8 günde, 5 günde var bizde. Bu şimdi bir yol. Biz Orta Asya'ya ölen, bu diyorlar bizi yıkılı bir hak. Yani kanda oldu, bu şimdi iki düşman. Orus degen, sergiştiler, Xitay degen karı işten alısı kap kaldık. Bu şimdi bir iş, yani bunun da üzümüzde sebep bakışayman ba. Ben bu şimdi digim geldi, şu rahat yaşayan zimininde oynayıp kaldım. Ecemi tabi yaşayan, hayvanlı yaylak yaşayan, tohlu derek yaşayan, kondak yaşaydı. Dedem akşamları çıkmadan, tohlu derek çıktı mı, kondak çıktı mı, kalap bak deydi. Ağzı hem ne çıkapezde? Şundan mı ya? Hem ne çıkapezde? Ecemi kadar çıkıp kaldı. Kanda bir canlı yaşadın da bunun bazı vakti.
Ece'nin bir kimlik olmasa, pasport olmasa, yolda bir hece olmasa, Allah'a sürünmeydik. Ya Allah. Bu şimdi işimi bulandıgan dep bitim bazı vaxtında. Bu çağda hayat. Hem bir kembeğer, bayanmaz. Ama rahat yaşayacak. İddiyadısan. Mesela beraber oldu, meşrep oldu, kembeğer mi kildi, bay mı kildi? Beraber kıldı, koyunu soyup, yerti meşrep oldu, gep söz oldu, uyacak oldu, bir nakşosunu bağırmış, hem neresi var? Yurttan memleket geplerine kılışı da, mesela yakın zaman Xitay'nın varta, 2. Dünya Uğruşu'nun elip boğandaki dişti xarlar. Stalin degen koy, Uğruş'tan kumandanın bolsa, Xitay'dan plancım bolsa, Xitay'dan nimen bolsa, Xitay'dan plancım bolsa, Uygur'dan eşkin bolsa, dünya olman deptikinde. Bu ne gepçerdi buldu. Şurada. Hem şu bayma aldığı goşlu kembeğel mi alı da. Ama öyle varan ki pul degen gepten yok. Ya konak verdi, ya güruç verdi, ya muciz olsa bir üçekin seçip verdi, ya ham tokup verdi, hoşuna gepler. Hem de vakit meselesi çok şeyde tukalırım. Ama şu andaki hayatını esilsem hem nefs tebiitte. Mesela aynı depersem aynı. Birinci ayını dihallar boyunca ciddi dedik. İkinci ayını delvi dedik. Üçüncü ayını hot dedik. Hot ketmesi bir tut dedik. Dördüncü ayını Ömer. Beşinci ayını Sever. Altıncı ayını Cevaz. Yedinci ayını Sertan. Ben dedem Sertan'da anam Sertan Tufkan da şey etmez. Sertan. 8. ay Esed. 9. ay Sümbül. 10. ay Mizan. 11. ay Ekrep. 12. ay Keves. Bu işten kalsa dihallar dihançılıkın tebi aldı. Şarayet kaylar. Yıkıdığın ses koyacak uğraşatmayımız dedi. Demiş ki kuru kuldu dedi. Çoğun terekine kazanır, bir gez şükürce buğday tutmazsak oldu diye. Muşunda hayatlar tebi hayat. Şunu eslep koymaya demek isteyeyim ben. Man nüfus soğuk söyleyeyim, ben vaktimi kısa söyledim. Nüfus soğuk söylesem nüfus 1958 yılı bizim Meli'de 57-58 yılı. 170 nüfus var ki. 1960 yıl mektebimizde 61 nüfus kaptı. 61 nüfus kaptı. Bizim ailemizde 57 yılı 11 nüfus vardı. 65. yıl dadamla ben kaldım ben. Kalan 5 yere ürep gitti. Açıkçası ürep gitti bakacağım. Açamışım daha oldu. Hem de kağalla hem de özüyle kağalla akşamdan hodne ürep gitkindeki bal veren çıkarttı. Akşamdan keşonlar o tarlalık gitti. Şu vakti nüfusun hemmesi şu bizim evde. Çıkıp koltuğu çıkarttı. Kağına idari cennet uğurlaştırıcılık, uçakçılık, kanuncu diyemiz, kalmaya gitip bağlan, tok idaresi deydiğin tümür yazısından şuna cık bir işçilik telefonu yüzünü alırdı. Şunlar az kaptıkken. Hemmesi öyle tükümgen bu gitti. Lakin 61 nüfus kaptıkken. Ben şunun kaynap ben 57. yıla hem de aşağı Kaşgar 1. oturması okuşçuydum. Okuşçuyup hem de okudum. Okup 60 yılı geldim. Çokum okumayayım dedim. Dadamla cık tartıştık, münazır kıldık. Sen neymiş okumayasın? Sen okumasan can bakamayasın dedim. Ben okumayayım dedim. Senin terliğinle, senin varsın kim buldu? Diyeceğim, Hurayim ben Allah koyduk dedi. Ama şu dadam hele halk ortaya bu kadar işki yazıp kuruluş kılıp bizine çoğun oğlan bir küçük oğlan sen. Ben aşk kuruluş kalığın bilitim de. Kanda sağlıkına şu öyle. Kanda pilallıqına. Aşk kartilekini yağış ne var sıkıllap. Aşk kuş diyenine elke layını segizler kumlayını arlaştırıp ucak kış kocağı açma meclis layılan bizim bağırmasına lepişmeye layıkan deyip koymuş. Layına azgal deyip şurtup kış koyup bana yaptı. Öyle sağlıkta. Şundan müstahkem. Şu hazır gelmiş baktım bizim 2022 yılında 21. yılında gelmiş kanyak çekip çıktı. Şu yan bazı oyunu bağırken ama çekip çıktı. Yan ölçümümüzde. Şundan müstahkem sağa öyle. Şu ölçüm ihtiyacılık kıldı deyip ben dadamla tengi ona münazır kılıştım da dadamla okumaya sevmez. Şunlarımda işe açıp eşitler mektepte bir senden birinci orta. O senden birinci orta diyen mektep şu anda 54. yıl kuruldu. Sevtli sıkıntı boyunca 60. yıl var. Sevtli sıkıntı başkurda. Mesela sınıf başlığı diyen kilas kim deydi. Elakın yemine Joz'un partta iltimas degan isprab gezip bilmez. İstibaklardan komisyon deydik ama gepi Rusça. Yazık mı? Ama Sevit'ten kilgan kitaplar. Algebra, fizika degan kitaplar. Ta 60. yılgacha. Onu demişsem siz bilirsiniz akşamlık. Muşda vakanın beşimizi köçerdik. Ama ben şu 57. yılda Urus'un konuşmasını bizi çıkar. Esed degan balalar biz okugan. 60. yılga kelgisi. Şunaqa bu 63'üne kelganda çokum yeni çıkına çalan takaldı da. Evlat, miras degan mishadni qaynaqında. Ben dadamın varislik qilmasam, dadamning zimni varislik qilmasam,
Kim varis kıldı deb dadamdan tengve çıktım. Dadam okuysan deydi. Annem bu çağda 62. yılım 61. yılımda Sevit bilen ma Hindistan'ın nekma bizimki Uygurlar bir uruş oldu. Hindistan Mikmahın sizi koçu Aksay içinde Aksay kölersler. Mikmahın sizi biz uruş oldu. Şu anda askerlik vallahi oldu. Ben yazılsam üçe bitkemden ki məhəllənin askerlik teşekkür çıkıp bu yalğızlık yağlık dikandan balı çeken dep kaldırıp şu açığım texmi ne kadar okumasam boldu deb yenim çıkıp dadam bilan münazirleşip qaylı kıldım dedim. Kim ta'liq sen şu kadar japatat saldın. Hem tüken ben böyle Qasımxon deganning üçülük kitamda qanday qildi deb dedim. Şu o'tirada öy chaqib ko'nchamni qildi, haqini öy yo'q ekan, namizni chaqib qilib etizlik qo'ydigan gap. Bir adamın öğün çakıp tutken Seyfullah'ın deyimiz yani o iki adam tutken o adamın aylığı öğün çakıca bala beş dikende bir posumdaki bizim çıktı. O ne ama posumanda bal arsa altın 39'dan altın kıpkızıl altın. En köpçük çıkı oğan diye tam çıkı atkanlık nem kılıp atkanlığa usu atkanlığa toplağı atkanlığa şu köy hem köpçük köy geldikken o daha diye haber kılıp şöyle yıkar bankaya tapşırıp ettik. Şu adamın evlat bağlı git yap kaldım şimdi. Dadam şunu dedim de bana mesman asım. Valla ben onda altın kömüşten saklanmagan emmesi mülk kılıç etken ben. Dedi endiki şuna ben çıktım sanmat ahlakma dadamın kaylı kılıp 64. yıl yerim çıktım. Şu çıkançım nopus ideyem takılga yerim şu. Hem de şuna okuşun doktor ne açıklı jutka çaplas yani derdim demişem misiniz? Bana 5 yıl 10 saat muamele kıldım. Mağı dedim, çizdim. Nemişka üzem sebepçe. Çizdim. Niye ben kuş kapırdı, östen kapırdı, çılan işini bölet pırdı. Ağladı, tüzeydi, mağı dedim. Mağı dedim. Ben 65 yıl öğleneceğim ben uçağı. Balırım boğa baktım. Şu dakika mağı dedim yok. Öyle ravajlandı küçük ama bölet derken yalnız oğlan diken. Hem de yani müstakil işleydikken ben pişke rahatlandım. Ağa vakta ne kılma? Ağa vakta oturma başka işleme. Bağış kaplasiyat şu işledi. O kaplasiyat diken mide bu iş neymiş tüymedi. Senin münün dedi koşak katı var akıllı var. Muşina geplendi. Hem de bu gepini desek elhamdülillah ben hazırım 8 balam var inşallah. Evet Allah. 50 torunum var. Memleket 5 balam var. Ben Turhan'da 3 balam var. Muşina kadar devam et oturmaz. Ama xılas kıyganda ama gepmi cıkbulak kütüğün şeyden afkam. Hem de dünyanın düşünüşünü de yapayım. Dünyanın nasıl düşündüğünü dünyanın düşünüp bu tekke yetmek zor iş ki hakikaten. Dünyanın düşünmek. Benim tecrübe salaklı iyi oldum ama ben dihacılık kıp baktım, bağmancılık kıp hayvancılık baktım. Hemini kıp baktım. Hemini. Hatta bu dini cihetteki sorularım bazım ben. Bu dini cihetteki bu tarikat deyimiz, bu partide oturma. Her xil tarikat, ahlik olmay bu İslam dinma parti, İslam nemiz var Türkiye'de. Misallam diye bir cami var. Misallam tebrik cami. Şu camiyi kısmıp Bangladeş çıkarıp şuraya tokturdum. Şuradaki işin hemmesi aşık Kur'an-ı Kerim'deki diye oyak geldim. Hem tarikatında azır götür yok oldum. Mezhepmiş şunda. Kallamda bir oy var hem de. Onu size gidip kullanmayın. Şunun için bak onu bir gibi varken bunu depmek isim gibi yazıp yaptım. Bu dünya öter bağ bostan galet. Bağırsın taşıp gidiyorsan kuş gibi galet diyecekken. Çoğunlar bu dünya gamxanıdır, gam yegenler dervanıdır. İşki bilen salga imarat veyranıdır, ahire veyranıdır. Hem bu dünyanın vapası yok, güveriz hem sapası yok. Ahire kiyersen yeni yok, yakası yok. Muşiler değil hem de, bu kablamını karıştırdı hem de. Kablamını karıştırdı diye hem de, ben mi şürenle dünyanın için işte. Ama Abdülkadir Celalettin'in bir sözü var ki şunu bir kusura koyayım. Yani bunun da dünya düşünüşte seneler tutsunun ki nakşi bilse adarsız deydi. Dada dünyanın kandan düşündüğü heyran kaçı dünyanın eskiyen deydi. Bizim mehelde Yasin Ekem ennağımda bir adam battı. 1957 yıl bütün Cenab-ı Şuncan boyunca sazın diline yık diye bu Çin'i vakka. Yık diye o adam sazın çeleğe, mukamı çeleğe sata yoğan sata Yasin Ekem'inde. Akşamında dışarıdan payanı yok malem de tüyüp dikemle nakşının aygıda. Aslında bombayla kaçırım çıkıverdi. Defne deydiğinde. Payanı yok alem. Hem de Muşan kaylap memnun düşünüp yettim mi ki tecrübe salak iyi olamadım. Abdülkadir Celalettin'in bir sözünü nakıl getirip merdimanda depti adam. Telikme, zorukma, kayma. Telikme, zorukma, kayma. Bir adamlar üzerindeki tabiatine ve dini layık nerslerini düşünüdü.
huzurluğunda, onundan alkıp gitmelmeydi. Özgü layık, özgü yarışa gıçırlaydı. Depti Abdülkadir Jalay, Müslüm Kögerslem gibi geldi, boş kaçtırdım. Xulası kılganda, menin sözlerim xulası kılganda. Bizi bir gep var, suda şakırap, aksa tügmeninin nuru derler, beşimi det elem kelse, üzeminin şuraya derler deyilgen bir gep var. Bizim dikallar işte. Her gep gelse üzümüzün şuradan geldi. Bunu fark etemezimiz biz. Fark etemezimiz. Bunu söylesem hem de cık bu diye ma. Çünkü vaktimiz kısa kaldıydı. Vaqt tügüdü. Kısa kalmadı fakat tügüdü. Ma aygın diyeceğim ya dedim ben üzem köz karşıma. Fırsat kısa değil. Ay xulasılığı aslınız buldu. Anda olsa xulas şu. Dünyanın işke hakikaten zor işke. Ekili bilen tefekkür kılganda, işlegende bir baş çıkın oldu ki. Anlap durumlar. Tecrübelik, ünlülük benim hayatım ötken tecrübelerim bunu ispatlaydı. Dikhançılık olsun bayık degende hem nasıl o tecrübe kıldım. Lekin bayık degende tecrübelik hem de cemaatlikin dinini bir düşünüp baktım. Asla şuna Kur'an-ı Kerim düşendisi. Kur'an-ı Kerim. Hayat kitabı Kur'an-ı Kerim. Takdir başka, takdir Allah'ın ölçümü. Ölçem takdir. Lekin biz araştırıyoruz. Allah'ın takdiri başka, insanın takdiri başka bulduk. İnsanın takdiri yüzünden koldu bulduk. Allah'ın takdiri bizi soğumaydı. Bu yapıcılandığında, ya çevirtendiğinde, buran çıkıp soğumaydı. Allah'ın takdiri, Allah'ın işi var. Bizden takdir kolumuzda. Şunun için kolumuzda dünya madde. Devamlı hareket kılıp durdu. Başlayacağım bu, her nesle madde mevcudat dedim. Benim şüküre hem nes geni var. Hem de şeyinin canı var. Öz layıkı atom olsun, madde olsun, hareket olup durdu. Şunun kartta biz bilim alsak her nesinin genini tep çıkarlayamız. Yalnız edemin canı yok, hayvanın canı yok. Hayvanın bir akıl var, işletemeydi. Tefekkür kılamaz. Eden bir akıl var, tefekkür kılamaz. Şuna benim düşüneceğim takdirim bu. Takdirini bilip yaşasak, insancılığın bekip yaşasak, akıl tefekkürle yaşasak, edep ahlakla yaşasak, halal yine işleyen işinden halal diyemiz. İşleyen işlep de hak taraf tutsak zorluk haksızlıkka karşı tutsak şundan doğru bir ders aldık emez dep düşündüm hem de. Bommuş ya sen hakkını başlayalım iyi olursa izilirse har olursa hakkını tutamırsa Allah bergen nimet tutamadın derse bu izilirse aklının işletinden tefekkür kılmadan şuna bizi Allah yüzümüzden hayatını sorarlayız Allah'ın deptirdi. Ona Mehmet oturup Allah'ın deptirdin. Allah bize kıyışımızı soraydı. Hiç vakit başkasına işi ya Kur'an Allah neymiş kılıyor. Bizden öteki adetimiz Allah'a alsan. Ya Allah'a alsan kim ters dedi ona? Allah yağmur yağdı, kıtayını yoktu da mandak kıldı. Ya yoktu da sen neymiş kıl sen yok atmazsa senin küçük kaçlık civarı kağıt olsun bir dükkan kal teşvikal takatmazsa. Boşuna gelme işimde. Ama buralı öteki gibi işçiler teşvikat etmeden nar hoşam gitti. Benim ailem nerede? Ailemle neymiş yapışamam söyleyeceğim. Muşu bizim davanın birinci şartı taşı. Edemezsin sen kılmayı durup sen dava ziminini kanda hal kılsa. Zimin diye Allah'ın zimini Kur'an-ı Kerim'deydi. Şu muşu süzemden evlat meselesi muşlukun kaynaklığında evlat miras. Mesela vaktini aldım. Süzemden Allah'a rahmet. Ben süzemden rahmet Allah razı olsun. Yaşım 1900 Hicriye 1360 yıl doğulup dikenme 1360 yılda. Sertar yılda. Azık mağazılık kasık 1941 yıl yakın 2. yıl doğru yılda. Şu Sertar ayeti doğulduğun derste. Şu azıram 80 1360 yıl Hicriye'nin olsa 1941 yıl olsa 83-84 verip kaldı yanımda. Allah razı olsun sizden. Mahmut Toxta Emin hakimizdeki sözlerpe geldik için köp rahmet. Naiti hem qiziqarli hem ta'sirli qilib o'zining hayotini so'zlab berdi va shu jarayonda bir asrni yuritib bergandek bo'ldi. Aslida bizning vaqtimiz bo'lgan bo'lsa, anglagan bo'lsak bo'ladi. Afsus, bugungi programmaningki vaqt o'rinlashtirishi qistab qolg'achqa mudaxala qilishga majbur bo'ldim. Kechiringlar. Endi bizga Muhammed Abdumecid raqamlik aktivizmda raqamlik so'pilardan unumli foydalanish degan temada leksiya so'zlab berdi. Qani sahnaga marhamat. O'sha turib so'zlaysizlar.
Arslan. Ben sizden köp gelgen. Ekran çıkmadı lekin. Mesele şu. Normal bassam. Ekrana çıkmadı. Mesele şu. Derece var. PPT yapıyoruz. İyi çıkardım sen. Bu toplamış üzüldüklerim bu. Projekte O şeyi koy. Güzel. O şeyi yapmana gerek yok. Mikrofonu. Oraya gitti. Ben sana göstereyim. Şuraya geleyim. Tamam. Direkt yaptım zaten kendi ekranı. Ha, okey, tamam. Bonus. Bu değil. Bu değil. Başkası. Tamam, kapatıyorum. Hangisi? Son. Assalamu alaikum. Hammalarning mush vaqt xayrli bo'lsin. Men normalda yig'inga konferensiyaga qatnashsam, shu yig'inning oxiriga kelgan vaqtda tezroq bir tugab ketgan degan psixologik intilishim bo'ldi endi. Shuni sizlar boshidamiki deb o'ylayman, shuni tez tugatishga tegishime qisqa ixcham qilib. Timimiz raqamlik aktivizmda raqamlik subladimlik foydalanish. Leksiyaning iqishi bu shaklda bo'ldi. Biz aktivizm timisiga kirishdan burun bu aktivizmninki kelib chiqish manbasi bo'lgan ijtimoiy harakat tuxumi. Ijtimoiy harakat tuxumininki davrning sharoiti va shu vaqtdagi siyosiy tuzumlarninki yo'l qo'ygan doirasida kona ijtimoiy harakatlar va yangi ijtimoiy harakatlar deb bo'lib turib mulohaza qilamiz. Undan keyin bu ijtimoiy harakatlarning davomi bo'lgan aktivizm va internet barliq kelgandan keyin bu aktivizmninki internet va media texnologiyasi bilan ilib berilishini, belirlish jarayonini, taraqqiyot jarayonini qisqacha tanishtirib chiqamiz. Raqamlik ijtimoiy aloqa to'g'ri hukmi tilimizda texnologiyalik atalg'ular qiliblashib kirib o'zlashib bo'lmagan bo'lg'achqa men shu qiladigan uyg'urlashtirishga erishib baxtim. Buni inglizcesi digital social networks deb shuna deyiladi. Bu hukm degan vaqtimizda hamda normalda aloqashunoslik ilmida aloqani bir manba bo'ladi, ya'ni uchurni xabarni tarqatuvchi. Bu manbani tarqatish vositasi bo'ladi. Undan keyin bir qarshi taraf bo'ladi bu xabarni qabul qiluvchi va qaytarma inkas. Bu 4 elementdan bir aloqa jarayoni shakllanadi. Hamda raqamli ijtimoiy aloqa to'g'ri bizning tilimizga umumlashgan ijtimoiy taratqular shu bir aloqa jarayonininki ro'yobga chiqishini kapolatga ega qilgan vositalar bo'lib hisoblanadi. Bularning funksiyalar degan vaqtda buningki qo'llanish sohasiga asosan, masalan, siyosiy sohada, iqtisodiy sohada, undan keyin tijoriy sohalarga asosan ularning o'xshamagan ta'siri va funksiyalari bor. Lekin bugun buningki raqamlik aktivizmdagi funksiyalar bilan tanishib chiqamiz. Masalan, raqamlik aktivizmda bu ijtimoiy taratqular, uchur o'rtoqlashish, uchur manbalarini o'rtoqlashish, sonliq manba o'rtoqlashish, fikr, jamoat fikri shakllantirish,
siyasi besim paydo qilish qatorliq funksiyalari bor. Buning tafsiloti kitobda tonishtirilgan. İctimai hərəkət hukumi degan vaqtimizda ictimai hərəkət hukumi bir grup kişilərninki siyasi, ictimai və iqtisadi özgürüş paydo qilish maqsadida uzun müddət elib bağlan fəaliyyətlərinki yığındısını ictimai hərəkət deb atayımız. İctimai hərəkətin məqsədi ictimai və siyasi özgürüş paydo qilish. Bu hərəkətin kelib chiqish səbəbləri hər xil. İnsanlar yaşaş İnsaniyet tarixida insanlar her devirde farklı adaletsizlik, tempunsuzluk, zulüm bisimlarga uçurgan. Bular eriyallar hukukunun beraber olmaslığı, onun için irqchilik, iqtisod taqsimotidagi adolatsizlik degandek bu masalaga qarshi kishilar tashkillanib, shu siyosiy kuchga, siyosiy kuchlarga qarshi chiqqan, shu siyosiy kuchlarga qarshi chiqib tashkillangan harakatlarni ijtimoiy harakatlarning chiqish sabablari deb qarashga bo'ladi. Hem ictimai hareketler elip beriş şekli ve devir şaraitiga asasen konu ictimai hareket ve yeni ictimai hareketler deb ikkiga ayrıldı. Konu ictimai hareketler şu 1800 yılınki 2020'den keyin o'ttirga chiqqan ishlar tilan billa başlandı. Minglarga ma'lum shu vaqtlarda sanoat inqilobi barliqqa kelgan. Sanoat inqilobidan burun kishilar yizlarda, tog'larda, o'rmonliqlarda yakka holatda o'zining hayotini davomlashtirgan bo'lsa, sanoat inqilobi bilan birga shaharlarga ko'chib kelib, shaharlashish, korxonalash qatorliq taraqqiyotlarga yuzlangan. Bu jarayonda ish fursatidagi adolatsizlik, iqtisod taqsimotidagi adolatsizlik, sinf farq qatorliqlar kelib chiqib, bu adolatsizliklarga qarshi ishchilar bu harakatni boshlagan. Yeni ictimai hareketler degan vaqtda, yeni ictimai hareketler 1968 yildagi o'quvchilar namoyishini asos qildi. Bu hareket Fransiya poytaxti Parisda Notre-Dame universitetida bosh ko'targan. Universitetda ayni vaqtdagi ma'rif sistemasidagi bekinmichilik, o'quvchilarningki qattiq insonchilligi, imtihondagi adolatsizlik qatorlarga qarshi o'quvchilar maktab mudiriyatiga qarshi namoyish qildi. Maktab mudiriyati bilan o'quvchilar orasida murassab bo'lmagandan keyin maktabni taqaydi, maktabga soqchilar besib kirib o'quvchilarni bostirishga urinadi. Gerçi bu harakat dastlabida o'quvchilar tarafidan boshlangan bo'lsa-mu, keyin shu davrdagi Kommunistik partiya bu harakatni qo'llab-quvvatlaydi. Şunun bilan bu hareketning ta'sirida bir yil keyin Fransiyada o'zgarish bo'ldi. Bu hareketning tarmoqlari qatorida Vyetnam urushiga qarshi chiqish, Amerikaning Vyetnam urushiga qarshi Fransiyaning aktiv pozitsiyada bo'lmaganligini tanqid qilish degandek taraflari bor. Endi konu va yangi ijtimoiy harakatlar orasida ro'shan farqlar bor. Mahalla kichik o'g'achiq men kitob qarab o'qay buni. Endi konu ve yeni ictimai hareketlerin aktör, kıymet qarash, tema ve hareket şekli cihetten o'xshmasliklar var. Konu ictimai hareketlerde sınıf ve iqtisadi amillar oldin o'rinda turdi. Yeni hareketlerde yosh, o'rin ve ictimai jins qatorliq yakka aloqalar hal qiluvchi rol o'ynaydi. Yani konu ictimai hareketlerde aktörler teşkillik hareket qiladi. Yeni ictimai hareketlerde muayyen baş bo'lmaydi, yetakchi bo'lmaydi. Kıymet qarash jihatini aytganda, konu hareketlerde maddi istimal ve şahsi istimal erkinligi ta'kidlanadi. Yeni hareketlerde kimlik ve şahsi erkinlik qatorliq ma'naviy taraflar alayda gavlandiriladi. Tema jihatini aytganda, konu ijtimoiy hareketler iqtisodiy masalalarga bakrak ahamiyat beradi. Yeni hareketler bo'lsa umuman tinchlik, kishilik huquq, muhit qatorliq masalalarga markazlashadi. Hareket jihatini aytganda, konu hareketler biraz xiyali bo'lsa-mu, cemiyetin ideviy o'zgarish bo'lishini kutadi. Lekin yeni ijtimoiy hareketler bo'lsa, tuzilmaga gumon bilan qaraydi, masalalarni tixmi konkretlashtirdi. Endi konu ijtimoiy hareketler degan maqsad degan vaqtda, konu ijtimoiy hareketlerde maqsad bir masala paydo bo'lgan vaqtda xalq o masalaning o'zini hal qilish emas, bu masalani hal qilishni hokimiyatni o'rib etish deb tushunadi. Şu işler hareketi muş sebepten o'ttirib chiqqan. Lekin yeni ijtimoiy hareketlerde mesele tixmi konkretlaştırılgan. Mesela ma'rif sistemisidagi
adolatsizlik yoki iqtisodiy taqsimot adolatsizlik yoki kishilik huquq dafsanchiligi, bolalar qaratilgan xo'rliq degandek muayyan masalalarni cho'rlab turib harakat qiladi. Hamda bugun ijtimoiy harakatlar aktivizm deb ataladi hamda aktivizm Uyg'ur tiliga bek kirib bo'lmagan bo'lsa, shunday qilishni to'g'ri ko'rdim. Aktivizm hukmi siyosiy va ijtimoiy o'zgarish paydo qilish uchun kuchli kampanyalardan foydalanib turib davomlashtirilgan harakat. Buning sohalari intayin ko'p. Bizning aramizda ko'pincha ko'rilib chiqdi. Eng gavlik o'g'allari feminizm harakati. Onundan qilib qolsa bolalarni qo'llash harakatlari yoki umumlashtirib kishilik huquq faoliyatları, undan keyin bu LGBT harakatları mush aktivizmninki eng gavlik bo'layotganlari. Bularning maqsadi boya degandek o'zlari uchirgan ma'lum bir masalani hal qilish. Masalan bizning aramizda oilam nada degan bo'lsa, bu aktivizmning maqsadi ana siyak dalasining qo'yib o'tish uchun harakat qilish. Abstrakt holatda vat nazar qilish deb buni g'aybilashtirib olmaydi. Aktivizm shunday konkret bo'lishini shart qiladi. Endi aktivizmni mana nimadan tortib, shu yangi sosyal harakatlar, yangi ijtimoiy harakatlardan, internet barliq kelgach bo'lgan arliqlarda yakkalat ilib borgan harakatlarga nisbatan aktivizm, ya'ni kon aktivizm, raqamlik taratqular, raqamlik texnologiyalar o'tirib chiqqandan keyin raqamlik aktivizm deb ikkiga ayirib nazariyashunoslar. An'anaviy aktivizmning ba'zi turlari bilan tanishib chiqishga to'g'ri kelsa, buning eng dastlabkisi fuqaroviy itoatsizlik. Buni civil disobedience deb ataydi bu harakat. Amerikada 1846'larda balkim to'g'ri ismini qolgan bo'lsa, Amerikaning Meksika urushiga qarshi, zo'ravonlikqa qarshi, imperializmga qarshi bir kishi tarafidan elib berilgan Henry David Thoreau deb. Shu kishi Amerikaningki boshqa davlat insonlarining qul qilishiga qarshi turmay, mening bergan bojlarim davlatning askarlarini qo'llab-quvvatlaydi. Shuningdek men boj berishni qarshi turmay, boj o'tmayman, o'tashni rad qilmay deb turib, o'ltirish bilan qarshi ko'rsatdi, tutildi. Buning o'rniga uning urug'-tuqqanlari to'lagandan keyin bojni qo'yib berildi. Ani bu fuqaroviy itoatsizlik hisobda aniq holatda bir qonun xiloflik qilish faoliyati hamda. Lekin qonun xiloflik qilish degan vaqtda butun sistemaga emas, o'zining huquqiga yoki manfaatiga yetilgan muayyan bir qonunning muayyan bir moddasiga qarshi chiqish. Undan keyin siyosiy iste'molchilik, to'g'ri tarjima bilmagan political consumption deb atab qo'ydi bu narsani. Bu normalda bayqutlar o'xshib ketadi. Bayqut degan vaqtda mahsulotninki tan sog'lomligiga bo'lgan ziyonli taraflari, ziyonli tarkiblarga nisbatan o bayqut qilingan bo'lsa, biz to'lib qilayotgan bayqutlar, lekin uningki ideologiyalik yoki qiymat qarash nuqtasidan bayqut qilingan bo'lsa, masalan Volkswagenning mashinalari intayin maysarpiyat to'van, bexatar, chidamchan bo'lishi mumkin, lekin Uyg'ur amgiki bilan chelishib qolgan bo'lg'achqa biz uni siyosiy jihatdan iste'molni rad qilishga tashabbus qilyapmiz. Bular shunga kirdi. Undan keyin ish tashlash. Raqamlik aktivizm ismidan chiqib turgandek, raqamlik muhitlarda elib berilgan aktivizm faoliyatlari hamda. Bu 20 turi bor edi. Uning kitobda maqolada bir nechasini bizga yaqinroq kelgan bir nechasini tanishtirib chiqdim. Birincisi selektivizm hamda selektilik, o'rin bo'shan degan kelima bilan aktivizmning birlashishidan tuzilgan. Bu selektivistlar nima qilmaydi? Aktiv holatda mazmun ishlab chiqarmaydi. Video bir narsalar tahrirlab chiqarmaydi, faqat boshqalar yo'llagan mazmunlarni ham bahrlab qo'yish, yoqtirib qo'yish yoki inkas yozish bilan uning ko'rinish nisbatini yuqori ko'tarishga yordam qilgan kishilarni selektivistlar deb ataymiz. Bu raqamli aktivizmningki tarmoqida. Undan keyin aktivizm, o'z bilgan hakkerlikning o'zi shu. Aktivizmni shu hakkerlikni shu oq yoqli hakkerliklar, qora yoqli hakkerliklar deb ikkiga bo'ladimizga ma'lumlik deb o'ylayman. Qora yoqli hakkerlar hamda davlat aslahalarini cho'kirib tashlash maqsadida shu mavhum muhitda harakat qiladi. Oq yoqli harakatlar shuning oldini olish uchun
Hazır dünyadan dağınlık aktivistler şu gruplardan Wikileaks dep bir hakırlık grubu var. Muş devletlerninki çiriklik, adaletsizlik, parxurluq, pastkeşlik degandek cinayetlerini oturga chiqarishni maqsad qilgan. Masalan, Amerikaning 2010da Afg'onistondagi urush jinoyatiga aloqador 90 ming parcha hujjatni oshkorlab etgan. Onki Iroq urushi qartama o'shadagi asrlar qilingan xo'rliqlarni oshkorlagan hujjatlar bor. Ammo Guantanamo turmasidagi mahbuslarga aloqador 391 mingdan hujjat e'lon qilinganligini yozibdi. İşte devletlerin çiriklikini aşkarlaş maqsadida bu Amerika izni bergan nima? Amerikaning erkinligidan foydalanib qilayotgan ishlar. Hamda aktivizmning bizga ko'rsatayotgan tarafiga qisqacha diqqat qilish to'g'ri kelsa, aktivizm orqali bizning yo'llagan programmalarimizni, videolarimizni ko'rish nisbatini tushirga bo'ladi. Algoritmada uni to'sib qo'yadi, uning qistirmalarni qistirish orqali yoki ko'rinmas iziz chiqmaydigan qilib qo'yadi. Masalan, ba'zi televiziya kanallari bir program hujjatlik film ishlagan vaqtda bu rejissyorlar bilan to'xtamlashdi, masalan 100 mingdan 200 mingdan oshgan vaqtda sizga buncha pul to'layman deb shu ko'rinib shuning chiqmagan vaqtda buni olamaydi. Agar hakkerlarning shunday niyati bo'lib qolsa, shu ma'lum bir videoning ko'rilish nisbatini gerçi köp körlügen bostumu şu rakamını tutup durup her zaman çıkan vakti mesela 30 bin körünüp duruyordu kanalette kıp koyalaydı bu hakkerlarının koldan kildiğen işler. Hem de robot aktivizmi bunu botizm dep ataydı. Robot aktivizmde bizim Twitter'larda robot hesaplar var. Ya Twitter'lar X'te ya başka varlık içtimai taratqusu bularda. Muşu bot hesapları var. Bot hesaplarga aldın üyütülgen kodlar arkalı qarallik halatda yollab turadigan derecege yetdi hazır. Onun için eğer ma'lum bir siyasi kuchning manfaatiga to'g'ri kelmay qolsa, egach kuchlarni tushirib etish yoki oshirish shunaqa alaylik va botlar orqali bo'lib X'da buni ham yaxshi qilib bo'ldi-ki, ondan keyin agar turk tilida linch deb qo'ydi, bir yollanmani etkisizleştirme testlerini azaltish nima bo'lib qolsa, shuning to'xtamay bir kod orqali yoki programmalar orqali nurg'un inkaslarni yo'llab qarshi bizga foydali, bizni qarshi taraflarga ziyonli bo'lgan xatar yapsaldım. Bizning mahsulotlarimiz, bizning yo'llanmalarımızın tam aksini turadigan yo'llanmalarni qayt yo'llash orqali bizning ta'sirimizni azaltmoqchi bo'ladi. Onun kimi de online petition, torda imza faaliyetlari orqali, torda imza faaliyetlari biz eng qolaydigan ishlardan birisi. Ma'lum bir masalani tutib turib, o'zimiz turayotgan davlatlardagi siyosiy organlarga yo'lab diqqat orqali jamoat fikri orqali bo'lishi mumkin. Endi aktivistlarning nishon va strategiyalariga kelsak, aktivistlar shu bir qancha nishonni bo'ylab turib, har xil strategiya, taktikalar bilan harakat qildi ekan. Birinchisi tonish paydo qilish hamda. Tonish paydo qilish degan vaqtda ma'lum bir masalani to'rdoshlar bilmaslik mumkin. Shu masalani tonish paydo qilish zot biz biladigan. Undan keyin tashkillanish va safarbarlik hosil qilish, imzo yig'ish faoliyatlariga masalan taraqqilik chaqiriq chiqarish bo'ldi. Uchur o'rtaqlashish. Uchur o'rtaqlash degan vaqtda qisqa yozmalarni yo'llash emas, shu cho'ng hajmlik dokladlarninki soliq ma'lumotlarini ulanmasini yo'llash qatorliqlarni shuningki nishonlar qatoridan. Undan keyin siyosiy va qonuniy bisim paydo qilish. Bu hozir eng ko'rinarli masalalarning birisi, chunki demokratik davlatlarda bir siyosiy qurilma Türkçe yasama yürütme yargı denetim deb atab qo'ydi. Qonun chiqarish, ya'ni bu parlament yoki mecliste qonun chiqqandan keyin hukumatga ijro qilish topshirdi. Undan keyin bu yargı sistemi yoki adliya sistemisi buning tatbiqlanish jarayonini nazorat qiladi. Bu jarayon bo'lmagan vaqtda hamda g'ayriresmiy mediani bunga denetimga oladi. Hozir media rolini joriy qildiramagan bo'lg'achqa sivil jurnalizm deb qo'ydim. Xalq jurnalistlari hozir bizda taratqularda
taratqularni shaxslarni tanqid qilayotgan, ijobiy yo'ldan tanqid qilayotganlarni shu doiraga kirishga bo'ladi hamda. Endi qonuniy siyosiy bilim paydo qilish doirasida aktivistlar ma'lum masala to'g'risida millat vakillariga yoki o'z tayyorlagan tashkilotlarga talablarini o'ttirg'i sunib, parlamentda millat majlisining shu qonun taklif holatida yoki tavsiya shaklida o'ttirib qo'yishga turtki bo'ladi agar unumli ilib berilsa. Bunun biroz kengaytirilgan qismi. Ba'zi misollarga kelsak, hamda 2011 yil Arab bahori barliqqa kelgan. Buni hammamizga ma'lum, Arab bahori shu Muhammad Burzayi ismli bir universitet o'quvchisiniki yaymisini o'rib yetdi bu shahar boshqarish xodimlari, bizning tilimizga chingvallar. Shundan keyin bu ishsizlik, yemek bahasının yo'q bo'lish qatorliqlarni turib, mushuning saboqlashtiri va boshqalar namoyishni boshlaydi. Buning bilan Misrda, Liviyada, Tunisda, Yamanda degandek keng ko'lamlik qarshilik harakatlarininki peltisini yoqadimdi. Undan keyin Gezi bag'ishchisi va Turkiyaliklarning ko'pchiliklar bilsa, Gezi bag'ishchisi to'g'risida 12 soat ichida 50 ming dona tweet etilgan ekan. Gezi bag'ishchisi voqealarini televizorga qo'ymagandan keyin bugun televizorni o'chiring, ya'ni bugun televizyonni kapat degandek nimalar bilan nurg'un tweetlar atilgan, hozir nimasi unutib qoldim. Onun keyin mushu aktivizm nimasida to'rlar ayni vaqtda shuar to'g'lab qilsak biz bayqilib qolamiz deb nima vaqasida ishlar Wi-Fi ning nimasiga, o'zining Wi-Fi ismiga Gezi bag'chisini doğru degan xatni yozib qo'ygan ekan, boshqalar Wi-Fi izlagan vaqtda aşağıdan shu signal elib shu yerga basin deb turib hamda shularni yuzlantirish uchun. Undan keyin Rossiya Ukraina vaqasidagi bu aktivist faoliyat haqida to'xtalgan. Undan keyin eng oxirida Isroil Falastin masalasi vaqt munosabati bilan tafsilotga kirmayman. Endi Uyg'ur aktivistlarning raqamlik tashabbusi degan vaqtda men yaqinqi zamondagini ep qildim hamda. Tuncusu şu en muvaffakiyetli doğalları benim tekşürüşümde hata oluş mümkün elbette. Meti Uygur halmaratına başlatkan faaliyeti en köp tesir kuzgan ücret film olsun, haberli iştihattin olsun. Onun ki Arslan'ın ki Here Uygur degen faaliyeti. Bir kanç faaliyetler onun ki şu hashtag aktivizmi de bataydı bunu. Şunun boş ilip bilgan faaliyetlerden. Onun ki Angliya'da Change.org deb berdim ben bunu tanıştırışını kaptım ama online petition platformlardan. Bu platformlar şu Change.org 166 devlette tarmaqları var. 70 milyondan artıq muqim abuntu var. Uyg'urlar to'g'risida Uyg'urlarni qo'llang degan nomda bir imzo boshlab ekandik. Bu taxminan 1 milliondan ortiq imzoga erishib ekan, bu eng ko'p erishganki. 2 milyon 125 ming imzoga erishgan faoliyat ekan shu. Onun keyin Angliya parlamentida sunulgan bir nimba 146 ming imzoga erishibdi. Yangi Zelandiyadagi bir shu imzo to'plash faoliyati va uning uchun 1000 dan ortiq imzoga erishibdi. Endi Uyg'urlar raqamli aktivizmda qanday foydalanish mumkin degan vaqtda hamda yuqori so'zlab o'tgan men qisqa to'xtaldim. Maqolada texnik tafsiliy konkretlashtirilgan bir qancha tavsiyalar bor hamda qisqachalam deb o'tib ketdim. Birinciden kararlılık alda rakamlık alah kampanyalarını teşkilleş mümkün. Bu alah kampanyaları diyen vaktimden hashtag faaliyetleri normalde nezriye emes de tavsiyelerde bir hashtag faaliyetinden başlaştım burun. Muşunun tesirini aşırış yerden buluş mümkün diyen kişilerge resmi davet şekilde biz mundak vakitte malum maksette malum bir şuar bilen bir hashtag faaliyet yapmakçı sizin qetlişinizni ümit qilamiz degandek email yak başqa yollardan yollash tavsiya qilinadi. Buning önemi texmi yaxshi bo'ladi. Buni qilish mumkin, qilib bo'lish mumkin. Lekin bu qarorlik bo'lish kerak. İkinciden mukofotlik rasm sizish, karikatur sizish degandek faoliyatlar. Chunki masalaga qiziqmaydigan kishilarmi mukofotning turtkisida buningga qatnashishi mumkin. Bular ilib berilayotgan faoliyatlarda onun için bu surat ve sınırlar arkalık
bu fəaliyyətlərini təşkilligilə buluşu mümkün. Qanaq degəndə nurgun kişilər sıyrılma kültürüge könüm atıdı. Tiz tükütüldüğün, tiz istimal kılındığın. Normalde hazır 9 sekunddan artık kişilerin dikkatini tartıp olmaymış şu videolarda. Şuna şu mezmunni, müziklerini, ritmni kişinin hissiyatı hitap olgan şekilde kılıp tahrirlegen vaqtda bunun da önümdük paylanğılı buluşu mümkün. Ahırda karşı teşviqat faaliyetlerini ilip bağlı buluşu mümkün. Bu diyen vaqtda bizge yak Uygurlarning zihniga bir makale yoki video bir narsa qilgan vaqtda onun astiga nurgun inkaslarını yezip yoki onun xato ekanligini isbotlaydigan xabar bo'lsin, o'zining shaxsiy yozimlari bo'lsin, ko'rinishlar bo'lsin qilish orqali uni qo'llaydigan to'rdoshlarninki ko'z qarashini o'zgartkili bo'lishi mumkin. Ahırda bu botlar, social bots deb şu sun'iy aql ve botlar orqali bu fəaliyyətlərini yaxşı ilib bağlı buldum şu. Bayağı deb ötkəndək məxsus əgər proqramıga usta kişilər bolsa, şu Uygurlarga münasibətlik məxsus bot hesablarını içib, əgər kişilərini köpəytib bu məsələni gün tərəf turğul buldu. Əlbəttə bunun əxlaqi tərəfləri var mı bizning timimiz emas. Köngül qoyub anlab bəyanlarga rəhmət. Muhammed Abdülmecit'e köpten köp rahmet. Kıymetlik leksiyası için. Vaktimiz az kaldı. Hem en ahırkı leksiya sözlükçü sübütüde sahnege Muhtar Abdülkerim Canbaz efendimle teklif kılımen. Merhamet. Muhtar Hanım'ın nemesi. Hayatın çıkandı. Almış gitti bayağı. Çıkaramayız. Doktor bayağı. Bir olay üstündeki şu var. Şu hastadaki. Şu hastadaki. Hastadaki aşı. Yaşamaydı. Ha. Çıkkın. Şu muhtar. Şu. Çıkmayı sapıcı. Kesildi. Sürekli özgersem kanımasına. Ha, tamam. Tamam. Özgelmedi. Üstteki çıkışım gerekmiyor. Atılır. Yemin ekilip merge görüp çeksem. Evet, bunu yazıyorum. Neden bozuluyor ya? Hiçbir şey yapmadık ama.
Değişiyorsa. Çünkü bu kadar çok açmışsınız ki. Şunları temizleyelim. Şu hangisi? Şu. Yok o değil başka. Tamam göster hangisi. Ben bu değil. Bu değil. Tamam. Tamam, şuraya tıkla. Mana bas. Assalomu alaykum qarindoshlarimiz. Burun 70'lik adam to'q, hozir 37'lik adamda qoldik. Sabr qilib anglab berganinglar rahmat. Bayatın meni oldimdagi inimiz dedi, odamlarningki diqqatini 9 sekund aran saqlab diqqatini tortqin bo'ldi ekan deb. YouTube'da mana short qisqa film deydigan bir yeri var. Onun da 49 minutlik bir video çıkarsa adamı bek gördük yani. 49 sekundluk. Ama ben 3 minutlik video çıkarsam ben dutta çelip. Onu cık adamı kömeydiğen avu 49 sekundninki sahne 500 adam görse 3 minutliknikini 100 adam gördük ama da aletke hazır. Adamların vaktine ait kısa hikaye. Şunu mu gepni kısa atay. Muhtar Abdülkerim Canbaz ismim. Bayatın ustazlar nəhayət isil əhmiyetlik məzmunlarda sözlədi. Sen nemiş qıldın, mən nemiş qıldım, biz nemiş qılımız deydiğən toğırda gep qılay mən. Əmdi mən hazırғы kəlgicə xalqımızınki naxşı muzika, xalq naxşıları, klasik naxşılarımız, hatta şu yakınlığı 5-4 yıl mezgilde Uyghur muqamlarga üzem qiziqib, mush muqamlarni o'rlab keldim endi. Shu to'g'risida sizlarga qisqatib bir so'zlab beraman, balki 2-3 minut ketadi. Undan keyin praktik jihatdan naq maydonda qo'limdan kelishicha muqamlarimizni, andan keyin har qaysi yurtlarimizning naqshlarini o'rlab berishni planlab keldim. Vaqtimiz qanchalik yor bersa, ham sabr taqatini qanchalik bilmayman. Ahir o'qiganligi uchun odamning kayfiyatim degandek boshdagidek jo'shqin bo'lmaydi ekan. Shuna olsinmi sizlarningki diqqatingni o'sha sahnaga jalb qilib, eng oxirgi vaqtni yaxshi o'tkazishga, yaxshi qilishga qo'limdan kelishicha harakat qilaman. Rahmat. Men vatanda Abdurahmet ustozninki shogirdi bo'lish salohiyatim bilan vatan sirtida 2002-yili Shvetsiyaga kelgandiki 7-8 yil hammalar o'xshash mushu balavoqimiz, yegilik tiklaymiz, mashinalimiz degandekcha mushlar bilan yurib ketdim endi. Ondan keyin 2009-yilga kelganda to'xtabdi. Men endi bir qandaylik shu ustozlarning o'rgangan naqsh muziklarni o'rgangan bir havaskor deylar endi. Men maxsus muzikani o'qimagan, lekin Alloh bergan shu qobiliyat bilan o'zimni his qilsam hali bir yomon naqsh o'qiydi ekanman deb o'zim maqtab mushuni qilayotgancha mush atrofdagi Yevropadagi menga yaqin bo'lgan do'stlarni atrofimga yig'ib xalqimizning mush egisiz qolgan chet elda naqsh muzikalarni bir xalqimizni yangritish uchun bir ansambl quray degan niyat bilan 2019-yili 4-oyning 9-i biz Osloga mushu Yevropadagi mush rasmni sizlar ko'rib turgandek qarindoshlarimiz yig'ib Uyg'ur Yevropa ansambli degan nomda bu ansamblni qurib chiqdim. Buningda menden başka yani nurg'un qarindoshlarimiz buning ajrisinde bu asosiy emas ekan. Yevropachilikda bir shahardan yana bir shaharga uchib berib, shu yerda 7-8 kun bir joyda qo'nab, shuning ijorasini to'lab, shu bir ishni vujud chiqarish haqiqatan ta'sir etgan bu. Endi ko'rganinglardek shu yuqorida rasmdagi qarindoshlarimizning ayrim buni ajri bor endi. Men faqat bir sababchimdi. Shu ansamblimizni qurib chiqdik. Mana mavi oyunni qo'yib bo'lib sahnada biz o'zimizning milliy qiyofatlarimizdan chiqqan bir rasm endi. Ansambl qurilgandan keyin
Belgiyada birinchi qatim konsert qo'ydik, undan keyin Germaniyada qo'ydik, Norvegiyada qo'ydik. Demak, har qaysi o'xshamagan davlatlar qo'limizdan kelishicha Uyg'urimizning muqomlari, naqshlarini aytib keldik. Xalqimizdan nihoyat yaxshi inkoslar keldi. Buningga bir odam ega chiqish kerak ekanda hamda. Bu bir ruhi uzuq xalqimizning boyligi vo'g'ligi uchun buningga hamda ega chiqishimiz kerak ekan. Ba'zi vaqt pandemiya vaqtlarida, virus vaqtlarida amal yo'q, uyda o'tirib qolg'achqa hammamiz tor orqali o'yin qo'ydik. Tor orqali o'yin qo'yib, tordimi iqtisodiy unum yaratdik, ham bekor qo'ymadik. Ammo u iqtisodiy kelgan pullarimizni shu Turkiyadagi yüzümüzden qarindoshlarimizga yordam qildik. Alloh rizosi uchun qo'limizdan kelgan shu ishga, shu ishlarni qilgan rasmlardagi shu ilonlarimiz, shu chog'dagi tor taqatgan shu reklamlarimiz. Ansambldagi a'zolar mana bir-birlab Kamil akamiz, men shu andikin Parat og'inimiz, Mirkamil Abdukim Turkal, Mo'minjon, Yashar, Fransiyada yashayotgan ayol naqshchilarimiz Azmat Nasima degan og'ulchilik qarindishimiz Javdat Yodikor, mushu bizning ansamblimizninki qo'lliq san'atkorlar bu yoqda turgan mana inillarimiz, singillarimiz hammasi Yevropaning hamma davlatlarida yashaydi endi bular. Bular mushu o'zimizning milliy chalg'i asboblaridan chaqandan boshqa Malik inimiz qarindishimiz Shvetsiyada yashaydi, ataliq gitarist Tahirjon Gollandiyada yashaydi. Muşular hammasi o'z oldiga o'zining talantlari bor insonlarimiz endi. Xo'sh, eng oxir qatimda Germaniyada konsert qo'ygan vaqtlarimizda Germaniyadagi 100 dan ortiq Uyg'ur o'quvchini tarqatgan maktabga berib, Uyg'ur farzandlarimizga dutta tambirlarni qo'liga tutqizib turib, hayotida ko'rib boqmagan farzandlarimiz shularga dutta tambir deb buning qisqacha endi ularga nisbatan bir ma'lumotlarni berdik. Ustozlar angladi, o'zimizning farzandlarimiz bularni ko'rib, xush bo'ldi endi. Shu chaqda shu maktabda bizningki qoldigan xotira surtimiz. Demak, shu rasm turgan qarindoshlarning bayatdan deganimdek ayrim bularningki ajri va buningga. Endi buni qisqacharak mudaq tushundiray, chet elda bir ishni qilmoq nihoyat tez. Bugun mana Erkin akamiz hammamiz mushaga yig'ib, nihoyat ahamiyatli bir so'rin hozirladi. Alloh rozi bo'lsin deymiz. Undan boshqa san'at ishlarini qilayotgan chet elda Ezzi Esa qarindishimizninki ayoli Richard xonimmi yana Angliyada turib Uyg'ur naqsh musiqalarini yangiritib atrofida 5-4 yaxshi sozandalar, naqshchilar bor. Undan boshqa Turkiyada Gollandiya bo'lsin, o'zini oshkorlamagan modaq ba'zi san'at o'maklari yana atrofda bo'lish mumkin. Vatan sirtida Qozog'istondagi Uyg'ur teatri ham bizning nihoyatda o'lga olingan cho'ng teatrimiz, cho'ng naqshchi guruhimiz. Undan boshqa shu biz qilayotgan Uyg'ur Yevropa ansambliga o'xshash yana shu Uyg'ur xalqimizninki shu naqsh musiqalarini, muqomlarimizni qilayotgan insonlarimiz bor. Buni igisi yo'q ekan deb qolmanglar. Alloh ulug' ekanki, yana ko'zdan og'rigan Xudoyim hassidan armadi deb, yani millatimizning hamma ishlarini qiladigan insonlar chiqadi ekan endi. Men ham shu qo'limda kelishicha shuni bir tashkillab qilgan odamlarning birisi. Shu gapim mishada men nazariy gap mishada oyoqlasin. Endi praktik, ya'ni amaliyot jarayoniga kelsak, men sizlarga shu muqomlarimizdan bir ariya urlab beray. Bakchiq urilib etsam, 22 muqom 24 soat ketadi endi. Onun taqtimiz bo'lmaydi. Shu qisqasi amaliyotda men o'zimning planida 12 shu Xutandan boshlab tak bizning ili rayonigacha bo'lgan xalqlarimizning hamma yurtning tipik naqshlardan o'rlab beradigan plan bilan kelgan. Qani qarab boqaylik, qanchalik vaqtimiz yetadi. Qaraganda bakchiqmi vaqtimiz bo'lmagandek turdi. Chunki har bir yurtimizning naqshisi anglaganda odam shu yerga ketib qolgandek. Shu yerdagi burunqi bizning turmushimiz eski og'izidi. Hatto o'zim o'qsammi, ajna tuyg'u kelimi.
İli xalq naqs alsaq, G'uljidagi Sodir Palvonning ot chepib, Manjulal kurash qilayotgan jangvar ro'yi yodimizga yetsa, Kucha xalq naqshlarini alsaq, Murojxonninki o'zining qiziga bo'lgan muhabbatini eslaymiz endi. Demak, bu naqshlarimiz xalq tarafdan uzun yillar mobaynida o'ttirib kelgan. Shu men faqat buni o'rganib o'quvchi, sizlarga o'qib bergacha, shunga agar toz yaxshi chiqmay qolsa, kechirib o'tinglar, texmi yaxshi qilish tirishiman. Endi hozir gapni qisqartib, qo'limda kelishcha sizlarga mana shuni o'rlab bersam. Rasma bir gapni deydi. Endi bu ansamblimiz konsertlarni qo'ygandan boshqa bir CD plastinka nashr qildik. Mush bir xotira bo'lib qolsin debchi, endi butun mush ansambldagi qarindoshlarimizning ajri singan buningga bugun mushu 20 leksiyachiga 20 dan CD plastinka og'ash keldim. Shuni Erkin akimizga topshirib bersam, araliqda o'zi qanday shaklda hal qilish shularga sovg'a qilamdi yo satamdi, o'zining ishi. Mening ishim hozir so'q berib o'tish endi. Xo'sh. Endi men maqolni qo'ydiganlar yurtirib o'qiyur ekan, men yurtirib chaqnamaydi ekan tanimda. Mayda o'tsangiz bo'ladimi? Ma mikrofon ishlaydi. Naqshig bo'lsa mikrofonga ketmaydi, shunday bo'lsinmi? Raqib qo'yay. Xo'sh. Birinchi nomerimiz albatta bizningki 12 muqomimizdan bo'lsin deb hamda muqom butun xalq naqshininki ijodiy naqshlarning kelish manbasi. Shunga 12 muqomning ichidagi Chabbiyat muqomidan sizlarga bir ariya qisqa o'rlab beray. Kelay mahbubum senin yaşın, senin yaşın hazır olsun. Nikah açkın köre yüzü, yüzüm cemalın aşkar olsun. Yetibdaki izarım ki çekindi, senin yadım. Gidenler hırmır dayım, kışında şarmısar olsun. Arabi gündem erer, bir Farsi gündem kadder, bir Türk'ü sağlasam karşı buyum çemende. Çümende sebzezar olsun. Arabi gündem ebru,
بفارسي جبتم أبرو بتركي لسان قاسم kemani halkadar olsun. Benden kutulmağan ey bişnetlik başım. Günde 100.000 hicranlar buldun eylin. Kararı yok şümphelek Feleknin gerdişi tüklemez sevdage saldın eylin. Yaxşılıqni izlep yürüdüm her yana. Tümmen sevda işlerim oldu ziyade. Her kıyame bakışım Ruzi caneye etmeniz anedip geldim eylim. Her zamana başımca düştü sevdalar. Yetiştirdim canım gel yüzmün dağlara. Gözlerimden aktılar baykan o deryalara. Her iki cahan ne edip geldin eylim. Şereflikte bu araya oğallık için vakit münasebeti bilen kıskat ettim. Bu Çebiyet mukamınınki dastan ve merguldun kısık araya oldu. Hoş. İkinci nakşımızda ben hem de bayatında ettim. Ben Abdurrahmet ustazınınki şagird şunu ügengen dep. Şunu her kandak bir sorunu basam şu ustazını yad etiş. Şununki hazırkı hayat için Allah'tan rahmet dileş. Tekrar uzun ömür kürüşü şunu unutulup kalmalığımız için Atıla degan naqshni o'qib bermayapti. Buningki shoiri Abdullah degan shoirimiz Alloh tinni salomat qilsin. Hozir qanday holatda yashaydi bilmaymiz. Shuning uchun Abdullah she'ri Abdurrahmet muzikasi bilan Atıla degan naqshni qulamda kelish o'rlab beray. O chapani silib o'tmasam toza.
Hem şair anamla dedi, atları yok miken este. Hem şair anamla dedi, atları yok miken este. Ular şundak atlar idi, yolgasını koygan heveste. Ular şundak atlar idi, ne güzeller bolgan şeyda. Hancar bulup kadılar idi, olsun melun her caydı peyda. Neyzisinin uçuda çolpan, kılıcı da tonun yalkını. Vatan işki oklak kalkan, ayıgıda kanın dolkını. Yıllarca rahmet okuldu, mıltık bilen unutuldu oklar. Küseylege destal bitildi, kılıç bilen yaraldı dünya. Men ataldım bezmedejgi, Akcan atılacağınla da şehit. Biz atıldık bezmedejgi, Akcan atılacağınla da şehit. Tokaç berse anam tunurdin, erik bergen atam cemlede. Köynek berse anam matadin, bayrak bergen atam zeperde. Men yıkılsam anam jığlıdi, atam silkip mindirdi atka. Cepalarda rasa tarlıdı, harkılmaydak yavladı yatta. Mevzigitnin himmetler zıbar, kuludaki her bir kabakta. Her külkenin tutmaz karzı var, o işletken hancer sadakta. Her külkenin tutmaz karzı var, o işletken hancer sadakta. Men ataldım bezmedejgi, Akcan atılacağınla da şehit. Biz atıldık bezmedejgi, Akcan atılacağınla da şehit.
Şu şiirler yazılgan vaqtlarda hakikaten erlerimiz restoranlarda oh jigit men ikki ichaladim men manda qildim deb meydisi ko'rib so'rinlarni jigit olib ketdik. Atlarımız, erkeklerimiz şehit oldu. Şairi endi şu xalqimizningki hakikaten şu vaqtki turmushdagi bo'lgan ishlarni aks ettirgan. Alloh rozi bo'lsin deymiz. Xo'sh, endi keldik. Vaqtimiz qanchalik bor erkin aka? Bana yani 10 minut var mı ya 15 minut? Şunun karta ben bir neyim kılayım da. Ha? Hem de bana bayaten nurgun ilmi ahmiyeti var nadir yukarı derecedeki madak makallarını anladınlar hem de. Mavu hem de sen yüzümüzün halk maksıdır belki sizlik sen de uygutuş mümkün sen de canlıqarak kılış mümkün çoğu hazır. Bayaten bazılar flap kaldı hemen kardım. Hazır kılmasın mümkün hem de. Hoş. Ondan sonra uqib bakayım hem de. Men fakat men yüzüm Qashqar çoğun Pezvat'ta. Men bu her qaz yurtlarımız naqşı yaxşı görmem. Az Xutanning naqşını uqib bakayım. Xutan xalq. Xutan xalq naqşlarından Yakshan bozor degan uqib bakayım. O'xshamdi qana anglab. Yaşım bazanın, çaşım bazanın, azlı bazanın, ne akı bulsa, peşim bazanın, yokun dikine, ras, çok. Azlı bazanın, yaşım bazanın, peşim bazanın, ne akı bulsa, yaşım bazanın, yokun dikine, ras, çok. Tutaçının ne kabulsa, kapçakamının yok ümidine. Sulçının ne kabulsa, atan bütünün yok ümidine. Ekim boş, yikirin, negi çamgu, daha açam, kaç küçünü, şumlap stilet, şunda kapedige çağında, çoklap gidip oynabısıra, acan. Ucun, soklap gidip oynabısı var, ras, çok. İstanbul'a kepler, çaydanı geç kemette günah varsa. İstanbul'a kepler, çaydanı geç kemette. Usapның öçisi gafkam, göçten ağaç kemetla. Hemmisi var, sulçusu var, tüttürü var, tapçısı var. Şunda kapedige çağında, çoklap gidip oynabısı var. Acan, ucan, çoklap gidip oynabısı var. Ras. İstanbul'da yatıp hamçamak için taç çatak. İstanbul'da yatıp mekitnin kitin tatıp. Biz bamayımız yalvat tükam ya kemeydu maytatıp. Hadi kalk tam bulak döngü çıkıp kahava çıkaka payda kıldı gülü bilen kalk. Acan, çıkaka payda kıldı gülü bilen kalk. Yemisi ayak, çıkaka payda kıldı gülü bilen kalk. Acan, çıkaka payda kıldı gülü bilen kalk. Ras. Manakşan bu şu Xuten diyarımızdaki halk anlagmetisi. Mettoq dedim de oq. Şu ustazninki naqsi ekan, men de qo'lamda kelishchi urildim endi. Qarg'anda yaxshi kelgandek turibsizlar. Kayfiyatinglar yaxshi bo'ldi-da. Endi suvdan bir ichib olaymi? Aperida suv kelib turibmi? Vaqt ketmasin. Ochmoq tasman. Okey, unda olsa
Atış xalq naqşlardan Halidem degan naqşni tayyorlab keldim. Bu to'g'ri, Qashqardan deb bitdimi? To'g'ri. Undan sonra Xotandan Qashqar to'g'ri. Mizangul. Orguyum uçup gitti Qashqayolga qaylab yodimiz yarim Kuzumning guri aqdi Yoning yo'lga qaylab Mizan gülüm, mizan gülüm Yanın gülü reyhan gül Kıskan güllerim sabda gül Azad khan yarim Künde kör bu dünyanı Künni de küremen de Yadız yarım Ay yatsın bu dünyanı Ektadas yemen de Mizan gülüm, mizan gül Yanın gülü reyhan gül Kıskan güllerim sabda gül Azad khan yarim Hoş Endi aytın deganimizdek atışıp keldik. Bizning xalqimizning ichida shu odam ismiga shu atalgan nurg'un naqshlarimiz bor. Masalan, Mirojxon deymiz, Xolidem deymiz, Ayşemgul deymiz. İsmini hemen atab bo'lamadim. Shunga o'xshash nurg'un xalq naqshlari. Bu naqshlar shu davrdagi bir mazmunlarni ifodalaydi. Men Xolidem degan naqshida hamda bu da dadımız bayatında bitti. 70. yıllarda Mehmet tug'ilmagan 60 yıllardaki vakalar ettirildi demdi. Anlagandan rastken de bilisizler. Şunu bir o'qib bakayım. Allah Halidem Dostan siklek Bana layıktım Halidem Gönlüm dikdek
Oldumdan qarab Halidem qaşınğa köydüm. Arqamdan qarab Halidem çaçınğa köydüm. Yigman degan Halidem sözünge köydüm. Acayip hımali sözünge köydüm. Acayip hımali sözünge köydüm. Elinizdeki tevassal Halidem nakşa sadası. Nim battı dep sorsam köyünün navası. Nim battı dep sorsam ben köyünün navası. Köyganime attı desem gülren kök sarca. Köyganime attı desem gülren kök sarca. Ben mu'alatim Halidem'ge duhavı koşlap kıpıran kök sarca. Kıpıran kök sarca. Kadir bulmuşsam Halidem dihan buladım. Kadir bulmuşsam Halidem dihan buladım. Bir oğlumuz bolsa Halidem şoför kıladı. Bir kızımız bolsa Halidem doktor kıladı. Sen tuka bolsan Halidem haman bakadın. Men çolak bolsam Halidem orman bakadım. Cerenkiye oynaydıken Tagbağrı'daki sayda. Halidem kız tugulup ösken çokçu degen kayda. Çokçu degen izdan ibnimi dişken. Alımız tigimiz dişpiz katlimişken. Güzel kışkege babanda gül bakçığa çirişken. İçimiz kızı bulalmay marujna içişken. Dünya tırhanı aldı da nimnimi dişken. Dünya tırhanı aldı da nimnimi dişken. 30 punga gazırcık 80 punga biletlenip öğretmenimle kürüşken. Öğretmenimle kürüşken. Huldulcu kaçırışken. Yıkındı basam dikalla şahsi yerge bullay pakta cüzey palek çambuz edip emmini tervattı. Marek bulsun Halidem köyünü kılıbattı. Marek bulsun Halidem köyünü kılıbattı. Marek bulsun Halidem köyünü kılıbattı. Mana bu şunaqçılarımız mana şu davrlardagi cho'ng dadimiz yaxshi biladi. Xalq turmushini aks ettirdi. Okey, unda olsa shunaqa qilamdi. Men eslima bizning naqshimiz degan naqshini hammaylar bir mat tekstni evatib bergan o'qiylar deb o'ylagan qaraganda buni keyin qoldiraylik. Unda olsam men
usulluq bir naqshga chep beraymiz, ha? Usulluq naqshdan bir chiraytib, bir harakat qilib etsanglar qo'pab. Shunlar men tashlab chiqitlamamsa, ashloqillar. Ashloqillar vaqtim jag badi. Ma plan amalga oshmadi endi. Inshaalloh. Tinimiz salomat bo'lsa, yana bir ko'risham, nim qilamiz. Ham atish xalq atish balsiga chep beray, atish xalq naqshlarni hamsa. Usul keladi ma'noga hamsa. İnanamның hoylısıda akbaş paklan mereydi, karbaş paklan mereydi. İnanam ottan xotan, karbaş paklan yandaydı, paklan güneşli yandaydı. Atışның yolu yaman, koşidu avtun saman, koşidu avtun saman. Adam balla bilmeydi, hemmedin kuyek yaman, hemmedin kuyek yaman. Ağalar kopamsın deme. Atışınğı barğunca çekmenim sayettim, çekmenim sayettim. Sayıska güzem yatip, seyyarım niyad ettim, seyyarım niyad ettim. Yarım sen, yarım sen, boynumda atmarım sen. Akşimek çelede yandırgan çırağım sen. Üzümge çıkıp apsan, içtiğan kızıl güldek, içtiğan kızıl güldek. Kimin yarım oynaylı, soğusu kuş olgan dek balıgan. Vayda değdircan, oynaylı çıkıcan. Vay senin ışkında dünyada bu can. Vay senin ışkında dünyada bu can. Ama kudenge bağanda Allah'ım zorgan. Kuşkuylığım zorgan. Bilgimda gül pakidi dik dikkan zorgan. Bilgimda gül pakidi dik dikkan zorgan. Yarımını sevgende Allah'ım zorgan. Kuşkuylığım zorgan. Sakal burtum tepi yok idi dik dikkan zorgan. Sakal burtum tepi yok idi dik dikkan zorgan. Sıkat ettim hem de. Hem bu vaqt nelişpek yamayış köpçülüknің vaqt. Rahmet. Sabır bilan anglab berganingizga ko'p rahmat. Endi mana keyingi nimalar endi mana deganimdek mana hozir 3 naqsh o'rinlarda tiqtiyotma. Qolganini inshaalloh deganimdek endi restoranda davomli Alloh tanni salomat qilsin-da boshda. Hani ko'rishimiz. Qurullab bergan mahoratlar uchun rahmat. Bugungi leksiyamizga kelgan leksiyachilar, anglag'uvchilar hammalarga ko'pdan ko'p rahmat. Oxirida Erkin Sidiq apandimni bugungi faoliyatimizga bir yepilish so'zi qilish taklif qilman. Ikkingiz Nima bugünkisi yepilish nutqi emas. Nima qilsang atini bir kun bor. Ashta boshqa yepilish nutqi ati bo'ladi. Men degan narsada 25 minut so'zlab bizga birliga vaqt 30 minut. Oxirgi 5 minut mana pensiyaga chiqqan shu to'g'ri qozoq so'zlab beray degandim men. Uni cho'qim sizlar anglaysizlarki keyincha endi boshqalarniki og'zidan anglagandan o'zimni bevosita anglasin deb. Ashta o'ylagan ki o'ylab baxsam
bu leksiyani vaqti 30 minut ben başlasam aralashtirib olsam sal qamlashmaydi ekan deb o'rtaga yaqinmagandim. Münevver sonumuz o işini başlap qo'ydi. Shunga men oxirini tushirib qo'yay deb o'yladim. NASA'dan pensiyaga chiqdim rost, pensiyaga chiqdim. Ammo ishdan pensiyaga chiqmadim. U yerdan chiqib, yana bir ishga kirib bo'ldim. Ozroq ishlashdan boshlab bo'ldim. Qildigan ish NASA'dagi ishga o'xshaydi, davom etsak bo'ladi. Bir o'xshamaydigan yeri uni vatanni azotib qolsimi qildigan ish. Ashtaraq bir ishga kirdim. Bu nemish desanlar, mayada qarasanglar, nayt chiroq tizib turgan yulduzdek narsalarni ko'rsizlar. Bular sun'iy amra, sun'iy amra biz osmonga 50, 100, 200 degandek sun'iy amrani chiqarib, yer shari jumlaq cho'lib turdi. Yarimi kunduz, yarimi kecha. Mush kechalar kunduzniki tutishadigan sizig'ida 50 tek sun'iy amra aylandi undaq. Aylanib odatda kun nuridan to'shqilgan taxtaylarni bilasizlar. Hozir intayin jihyaga qurilyotdi bu. Bek cho'ng kelimi. Necha 100 kilometr degandek. Bu taxtaylar kun o'ltirgandan keyin ishlamaydi. Atkinsi kun chiqishdan burun ishlamaydi. Aslidagi ideya nima desanglar, ashtaq 50, 100dak sun'iy amrani chiqarib, u shu yer sharini to'xtamay aylanib turdi. U sun'iy amraning har birisida cho'ng aynak bor. Nur qaytarg'ich bor, aynak emas, nur qaytarg'ich. Nipis yenik o. Cho'ngligi 10 metr, 50 metr, 100 metr degandek. Kunning nurini kun o'ltirib bo'lgandan keyin to'shqirgan cho'ng maydonga tushirish. Kun chiqishdan burun tushirish yana. Ashtaq orqali kun taqdidan to'shqirish vaqtini kun o'tirgandan keyin 1 soat, kun chiqishdan burun 1 soat uzatish. Buniki chiqarilgan to'kning miqdori intayin ko'p. Ondan keyin kun o'tirgandan keyin to'qqa bo'lgan ehtiyoj bak yuqori. Ashtaq bo'lg'achqa buniki iqtisodiy qiymati bak cho'ng ekan. Aslida mushtaq ideyalarni o'tirg'i chiqibdi ekan. Men 5-chi xizmatchisi bo'lib kirdim shirkatga. Qolgan 4talar hammasi yosh. 30 yoshga kirmagan bolalar. Ashtaq kirmagan bolalar lekin Stanfordga o'qish kirib ikkisi. Ikkinchidak o'qib, u yer o'qishdan chiqib, SpaceX-ga berib, u yerda ishlab, u yerdan shirkat qurib, ashna qilib maoshni boshladi ekan. Ashnalar mandek optikal qadamdan birisi lozim bo'lib qilib, shu men qanday qilsam bo'lar deb desam, bo'lar uchirish qilib men. Bu uchirish qiliblar, ular ko'riblar, yaxshi ko'rib qoldi, shunga aykirib qoldim. Shu bizning aradan tezak chiqib. Endi aslida men burun videolarimda bergan bir va'da bordi. Men NASA'ga bir Uyg'ur kirib bo'lgandan keyin uni pensiyaga chiqaman degan. Men 67 ga qarab ketyapman hozir. 66 yerimga kirib bo'ldim. Bizning idora matrisa tashkilot organi, u organda bizniki ma'muriy guruhlarimiz bor. Undan boshqa bir proyektni boshlasa, shu proyektga lozim odamlarni o'xshamagan guruhlardan tanlaydi bular. Madam menga manch birsam lozim deb. Ashta qilib men 3-4 yil bo'ldi, 4 proyekt qilyapqali. Her birisi 25%. 25% bo'lgandan keyin har kun bir ishni qilaman, ertasi kallamni yangi bir ishga cho'rayman. O'gunisi yangi bir ishga cho'rayman. Mushtaq aylanib mangadi bu. Ashta bo'lgandan keyin yosh cho'ng bo'lgan sari bu ishniki aqliy kuchni talab qilish darajasi bak yuqori endi. Undaq kuni ketaversa, yosh cho'ng bo'lgan sari biroz tashkildagi odamga. Ashta o'ylab shurgan maosh chiqib qoldi. Bu biz burun qotqashqimga davomga o'xshab qoldi. Ashta boshqa maoshga kirdim. Hozirgi planda Kilercilik'i bir sun'iy amran chiqarmoqchi. Kun o'tirib bo'lgandan keyin bunda bir yulduz ketib qolsa, hayron qilib menga telefon manglar. U yulduz emas, sun'iy amra. Ashta ayniga bor sun'iy amra, yerga tushiralaydi, kun nurini tushiralaydi. Undan boshqa buniki boshqa ishlatish o'rinlari bor. Masalan, o'tganda Turkiyada yer davrida, ashta yer davrida bir shaharniki to'ki butlab ketib qolsa, biz aynakni ashliga qartib tushirib qo'yamiz kunduzda qilib oldu. Ayning nuridan kuchliroq bo'ladi bu. Ashta boshqa o'sha haftaning oldida bizniki shirkat bir e'lon chiqarib qo'yibdi ekan. Biz kun nurini sotamiz, iltimos qilinglar deb. Desa, o'sha haftaning ichida 180 mingdan jiq iltimos keldi hozir. 180 ming. 280 davlatdan. Buni ehtiyoji bek cho'ng ekan. Men aslida bir asarak ish kirib, oldirma ishlab, bunda qalay deb ular shart qo'yib uyimda ishlayman deb. Uni ma'qul degizib kirgandim. Kirsam erkin arabda bir kun kapasan deb bir kun beryapman hozir.
Keyin 2 kunga berib qolmay qo'ymayman. Ishqa hozir biroqlam qizib ketdi bu ish. Ashta YouTube'lar qarasanglar bu yerdagi texnologiya chiqil xil bo'ldi. 1929-yillari Rossiya videoni o'tirib qo'yibdi ekan. O'tirib qo'yib osmonga aynakni chiqarib qo'yibdi ekan. Xil cho'ng aynak, cho'ng 10 metrdek aynak. Chiqarib u kim buzib ketib mangmayishda qilibdi ekan. Ondan keyin 1970-yillari Germaniyami yana maxsus tajribaxona qurib 3 tak aynakni chiqarib qo'yibdi ekan. Mangmabdi ekan. Hozir endi bu ehtiyojning kuchayishi, texnologiyaning yuksalishi bilan bu ish mumkin bo'lib qoldi. Ashunlar mashirkat qurilib, bunaqa qilib turibdi. Bu to'g'riliq tadqiqot qilayotganlar ko'p, lekin rasmiy ishni boshlaganlar bizning shirkat birinchisi endi. Abadan deganim, mashina bizning vatanda nima qilib bo'ldi? Bizning vatanda hozir Xitoylar dunyodagi eng cho'ng kun nuridan tok chiqaradigan medallarni quryapti bola. Mashlarni uyg'urlar qalaymiz, agar mustaqil bo'lib qolsak. Shuni tushuntirib qo'ydim. Rahmat. Vaqtingizni oldim. Ko'p rahmat. Unda qolsa bugungi faoliyatimiz mush yerda oxirlashdi. Atdigan soat 9da boshlaymiz. Bugun vaqt boshqarishdan mag'lub bo'ldim. Yumshoq qo'lliq qilib. Vaqtida tugatishga tirishiman. Rahmat hammalariniki. Allah bayramlar uchun.